Bismillahirrahmanirrahim. Cimi hamdu sana Allah'a xastur. Onun peygamberligiga tanlagan bendileriga amallik tilayman degin. Allah yaxshimi yoki ularning sherik keltirgan butlari yaxshimi? Osmonlarni va zaminni yaratgan, sizlarga bulutdan yomg'ir yog'dirib bergan, uning bilan go'zal bog'larni yetishtirib bergan kim? U bog'larning daraxtlarini o'stirib, sizlarning qo'linglardan o'stirish sizlarning qo'linglardan kelmaydi. Allohdan boshqa iloh bormi? Boshqa iloh yo'qdir. Ular haqiqatdan burilib ketgan qavmdir. Sura Naml 59-60-oyat to'g'risida. Allohga hamd sana aytishqa va uning payg'ambarlariga durud aytishqa buyurish to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni Allohning bandalariga son-sanoqsiz ne'mat berganligi, yuksak sifat va go'zal ismlar bilan sifatlaganligi uchun jami hamd sana Allohga xosdir deyishga va Alloh taolo tanlagan hurmatli payg'ambarlar va elchilardan iborat bandalariga durud salom yo'llashga buyurdi. Allohning rahmati va salimi payg'ambarlarga bo'lsin. Abdurrahman ibn Zayd va boshqalar Alloh taolo tanlagan bandalar degan so'zdan payg'ambarlar ko'zda tutiladi dedi. Alloh taolo bu vaqtda qudrat egisi bo'lgan Parvardigoring ularning sifatlaganlaridan pokdir. Payg'ambarlarga salom bo'lsin. Jami hamdu sana olamlarning Parvardigori Allohga xosdir. Saffat surasi 180-181 oyatlar. Degan Savri va Sudi yuqorqi oyatda deyilgan tanlangan kishilar bo'lsa payg'ambar alayhissalomning sahobalaridir dedi. Alloh ulardan rozi bo'lsin. Ibn Abbosdan shunga o'xshash rivoyat qilindi. Yuqorqi ikki xil tafsirning orasida o'zaro zidlik yo'qdir. Chunki sahobalar Allohning tanlagan bandalari bo'lgan yerda payg'ambarlarning Allohning tanlagan bandalari bo'lishida shak yo'qdir. Alloh taolo mundaq deydi: Allah yaxshimi yoki ularning sherik keltirgan butlari yaxshimi? Bu oyatdagi savol mushriklarning Allohga boshqa ilohlarni qo'shib ibodat qilganligini rad qilishdir. Alloh taolaning bor va birligini ko'rsatadigan ba'zi dalillar to'g'risida. Alloh taolo o'zining yaratish, rizq berish va o'rinlashtirishida hech shirki yo'q va yagona ekanligini bayon qilishga boshlab mundaq dedi: Osmonlarni va zaminni yaratgan kim? Ya'ni Alloh osmonlarni egiz va so'zi qilib yaratdi. Osmonlardan nurli yulduzlar, oshkora ko'ringuchi yulduzlar to'pi va orbitlarni oynalab turuvchi yulduzlarni qildi. Zaminni osti tarafda va zich qilib yaratdi. Zaminda egiz tog'lar, tuzlanliklar, qattiq yerlar, sahrolar, cho'llar, ziroatlar, dal daraxtlar, meva-chevalar, dengiz okeanlar, turlari, shakllari va ranglari har xil bo'lgan hayvonotlar va ulardan boshqa narsalarni yaratdi. Sizlarga bulutdan yomg'ir yog'dirib bergan, ya'ni yomg'irni sizlarga rizq manbasi qilib bergan, uning bilan go'zal bog'larni yetishtirib bergan, chiroyli manzaralik va ko'rkam. U bog'larning daraxtlarini o'stirish sizlarning qo'linglardan kelmaydi. Shak shubsizki, mushriklarmo e'tirof qilgandek, dal daraxtlarni o'stirishga butlar va sheriklar emas, balki o'z oldiga yolg'iz yaratquchi, rizq berguchi Alloh qodir bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Agar sen ularni kim xalq etganligini so'rasang, ular cho'qim Alloh deydi. Zuhruf surasi 87-oyatning bir qismi. Agar sen ulardan bulutdan yomg'ir suyini tushirib, uning bilan o'lgan zaminni tirildirgan kim deb so'rasang, ular cho'qim Alloh deb javob berdi. Aytqinki, sizlarga qarshi paktlar bor bo'lganlikdan. Jami hamdu sana Allohga xosdir. Balki ularning to'lisi bu so'zlardagi ziddiyatni tushunmaydi. Ankabut surasi 63-oyat. Ya'ni mushriklar haqiqatan shu narsalarning hammasini hech shirki yo'q, yolg'iz Allohning qilganligini e'tirof qiladi. Ondan ular
o'zlari e'tirof qilgan hech narsani yaratolmaydigan va rizq berolmaydigan narsalarni Allohga qo'shib ibodat qiladi. Faqat yolg'iz yaratgan va rizq bergan Allohla yolg'izga ibodat qilinishga haqli bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: Allohdan boshqa iloh bormi? Ya'ni Allohga qo'shib ibodat qiladigan boshqa ilohlar bormi? Sizlarga va har bir aql egasiga mushriklarning e'tirof qilgan narsalaridan Allohning yaratquchi va rizq berguchi oshkor bo'ldi. Ular haqiqatdan burilib ketgan qavmdir. Ya'ni ular butlarni Alloh taologa o'xshatdi va sherik keltirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Zaminni insonlarga va hayvonlarga turli qilgan, uning turli taraflarida daryolarni oqizgan, uning ustida tavrab ketmaslik uchun tog'larni o'rnatgan, ikki dengiz orasida, ya'ni tatliq suv bilan sho'rliq suv orasida aralashib ketmaslik uchun to'saqlarni qilgan kim? Allohdan boshqa iloh bormi? Boshqa iloh yo'q. Ular, ya'ni mushriklarning to'lisi bilmaydi. Sura Naml 61-oyat to'g'risida. Zaminni insonlarga va hayvonlarga turli qilgan kim? Ya'ni zamin ahliga harakatlanib tavrab ketmaydigan mustahkam turli joy qilib bergan kim? Agar zamin tavrab ketadigan bo'lsa, uning ustida hayot kechirish va yashash mumkin bo'lmagan bo'ladi. Balki Alloh o'z fazli va rahmati bilan zaminni yilgan va tavrab ketmaydigan mustahkam to'shak qilib berdi. Alloh bu vaqtda mundaq deydi: Alloh sizlarga zaminni turalg'u, osmonni bino qildi. Sizlarni suratga kirgizdi, surtonlarni chiroyli qildi. Sizlarga turli pok narsalarni rizq qilib berdi. Ana shu Alloh sizlarning parvardigoringlardir. Olamlarning parvardigori Allohning barakati buyukdir. G'ofir surasi 64-oyat. Uning turli taraflarida daryolarni oqizgan, ya'ni Alloh taolo zaminni yerib oqadigan tatliq suvliq cho'ng kichik daryolarni va iriq o'stanglarni qildi. Suni g'arb, janub va shimolga, bandalarning turayotgan iqlimlariga va rayonlariga ular zaminning qayrida bo'lsa, shu yerga ularning ehtiyoji qarata oqtirib berdi. Uning ustida tavrab ketmaslik uchun tog'larni o'rnatgan, ya'ni zamin ahli bilan tavrab ketmaslik uchun uning ustida uni ching va mustahkam tutib turadigan egiz tog'larni qildi. Ikki dengiz orasida, ya'ni tatliq suv bilan sho'rliq suv orasida aralashib ketmasligi uchun to'saqlarni qilgan. Ya'ni Alloh tatliq suv bilan tuzliq suv orasida tatliq suvning tuzliq suvning tatliq suvga aralashib bir-birining sifatini buzib etmasligi uchun ularni bir-biridan ayirib turadigan to'saqni barpo qildi. Demak, Allohning hikmati har ikki suvning maqsad qilgan sifati bo'yicha o'z piti qilishni talab qiladi. Shu tatliq dengiz deganimiz insonlar yashaydigan zamin orasidan eqib o'tadigan daryo o'stanglardan iboratdir. Daryo o'stanglarning suyi tatliq qilishdagi maqsad butun jonliqlarni, o'simliklarni va bog'u bo'stonlarni sug'urish uchundir. Tuzliq dengiz o'zining atrofidagi rayonlarni har tarafdan qurshab turadi. Dengiz suyini tuzliq qilishdagi maqsad uning purqi bilan havoning bulg'anib ketmasligi uchundir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Alloh qudrati bilan biri tatliq bo'lgan daryoni, biri tuzliq bo'lgan dengizni ular bir-biriga tutishang'i bo'lgan holda qo'yib etdi. Aralashib ketmaslik uchun ularning orasida parda, to'sma barpo qildi. Furqon surasi 53-oyat. Allohdan boshqa iloh bormi? Ya'ni buni kim qildi? Yoki Allohdan boshqa ibodat qilinadigan iloh bormi? Boshqa iloh yo'q. Ular, ya'ni mushriklarning to'lisi bilmaydi. Ya'ni ularning ko'p qismi Allohdan boshqaga qilgan ibodatlarida bilimsizdir. Bismillahirrohmanirrohim. İnsonni dastlabda xalq etgan, ondan uni tirildiradigan kim? Sizlarga osmondan va zamindan rizq beradigan kim? Allohdan boshqa iloh bormi?
hech iloh yo'qdir. Aytqinki, agar da'voyinglarda rostchil bo'lgan bo'lsanglar, dalillaringlarni keltiringlar. Sura Naml 64-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'z qudrati va hukmronligi bilan insonni dastlabda yo'qdan borliqqa keltiradiganligidan, ondan uni tirildiradiganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Parvardigoringning jazosi shak shubisiz qattiqdir. Alloh xaloyiqni haqiqatan yo'qdan bor qiladi, ya'ni o'lgandan keyin ularni tirildirdi. Buruj surasi 12-13-oyatlar. Maxluqotni dastlabda yo'qdan bor qilgan, ondan uni o'lgandan keyin tirildiradigan Alloh ana shudir. U ya'ni maxluqotni tirildirish Allohga uni dastlabda yo'qdan bor qilganga qaraganda o'ng'aydir. Rum surasi 27-oyatning bir qismi. Sizlarga osmondan va zamindan rizq beradigan kim? Ya'ni osmondan tushirib bergan yomg'ir bilan zamin barakatlaridan undirib bergan o'simliklar bilan Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Yomg'irliq bulut bilan qasamki, yerilib giyohlarni undirib beradigan zamin bilan qasamki. Tarix surasi 11-12-oyat. Allah zaminning qo'yniga kirib ketadigan, ya'ni yomg'ir, kon va o'liklarga o'xshash narsalarni zamindan chiqadigan o'simlik, buloq va quduqlarning suvlari qatorliq narsalarni osmondan tushadigan farishta, yomg'ir, ajal, rizq qatorliq narsalarni osmonga o'rlaydigan yaxshi amallar, maqbul duolar qatorliq narsalarni bilib turdi. Saba surasi 2-oyatning bir qismi. Demak, Alloh taolo osmondan barakatli suvni yog'dirib, zamindagi suv manbalariga oqtirdi. Ondan u suv bilan zamindan ziroatlar, mevalik daraxtlar, go'zal chechaklar va uningdan boshqa har xil rangdagi narsalarni o'stirdi. Ulardan yanglar va mol chorvalaringlarni beqinglar. Uningda aql egalari uchun Allohning borligi va birligini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Taha surasi 54-oyat. Shuning uchun Alloh taolo mundoq deydi: Allohdan boshqa iloh bormi? Hech iloh yo'qdir. Aytqinki, agar da'voyinglarda rostchil bo'lgan bo'lsanglar, dalillaringlarni keltiringlar. Boshqa ilohlarga ibodat qilishdan iborat da'voyinglarning to'g'riligiga. Agar da'voyinglarda rostchil bo'lgan bo'lsanglar, haqiqatan ularning hujjat va pokitining yo'qligi oshkor bo'ldi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Kimki hech qanday dalili bo'lmagan holda Allohga qo'shib, yana bir ma'budga ibodat qiladigan Parvardigoringning dargohida hisob berdi. Kofirlar haqiqatan nijot topmaydi. Mu'minun surasi 117-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allohdan bo'lak osmonlardagi va zamindagilar g'aybni bilmaydi. Ular ya'ni xaloyiq qachon tirilganligini bilmaydi. Ularning oxirat to'g'risidagi ilmi pishib yetildimi? Undaq emas. Ular oxirat to'g'riliq gumondadir. Ular oxirat to'g'riliq ko'rdir. Sura Naml 65-66-oyat to'g'risida. G'aybni faqat Allohningla bildiganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhisalomni jami insonga osmonlar va zamin ahlidan hech bir kishining g'aybni bilmaydiganligini, faqat Allohningla bildiganligini o'rgatishga buyurib mundoq dedi: Allohdan bo'lak osmonlardagi va zamindagilar g'aybni bilmaydi. Ya'ni g'aybni Allohdan bo'lak hech kim bilmaydi. Haqiqatan hech sheriki yo'q, yolg'iz Alloh g'aybni faqat o'zi bilguchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: G'aybning xazinalari Allohning dargohidadir. Uni faqatla Alloh biladi. Quruqlikdagi, dengizdagi narsalarning hammasini Alloh biladi. Daraxtdan to'kilgan yaproqdan Alloh bilmaydigan biror sim yo'q. Mayli qorong'u yer ostidagi bir dona urug' bo'lsin, mayli ho'l yoki quruq narsa bo'lsin, hammasi Allohga ma'lum bo'lib, Lavhul Mahfuzda yoziqlidir. An'am surasi 59-oyat. Qiyomatning bo'ldigan vaqti to'g'risidagi bilim haqiqatan Allohning dargohidadir. Allah yomg'irni o'zi belgilagan vaqtda va o'zi belgilagan joyga yog'dirdi. Bechidandagilarning nima ekanligini, ya'ni o'g'ilmi, qizmi, bejirimmi, kamtukmi, baxtlikmi, baxtsizmi Alloh biladi. Hech odam ata nimalarni qilganligini, ya'ni uningga nemish bo'lganligini, yaxshi yomon ishlardan nimalarni qilganligini bilmaydi.
Hech odam o'zining qayerda o'ldiganligini bilmaydi. Alloh haqiqatan butun ishlarni bilib turg'uchidir. Shaylarning ichki va tashqi taraflarini to'liq xabardordir. Luqman surasi 34-oyat. Bu to'g'riliq kelgan oyatlar ko'pdir. Ular, ya'ni xaloyiq qachon tirildiganliklarini bilmaydi. Ya'ni osmon va zimindagi mahluqotlar qiyomatning bo'ldigan vaqtini bilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, ular sendan qiyomatning qachon bo'ldiganligini so'raydi. Aytqinki, uning qachon bo'ldiganligini faqat Parvardigorim Alloh biladi. Uni faqat o'zi belgilagan vaqtda maydonga chiqardi. Qiyomat osmonlarning va zaminning ahliga ig'ir vaqadir. U sizlarga tuyuqsiz keladi." A'rof surasi 187-oyatning bir qismi. Ya'ni qiyomatning vaqtini bilish osmonlar va zamin ahliga ig'ir keladi. Alloh taolo mundaq deydi: "Ularning oxirat to'g'risidagi ilmi pishib yetildimi? Undaq emas. Ya'ni ularning ilmi qiyomatning vaqtini bilishdan ojiz keldi, yoki ularning ilmi uning vaqtini bilishdan ojiz kelishda tanglashib qoldi." Imom Muslim bu vaqtda mundaq rivoyat qiladi: Jibril alayhissalom payg'ambar alayhissalomdan qiyomatning vaqti to'g'risida so'raganda, payg'ambar alayhissalom uningga qiyomatning vaqtidan so'rag'uchidan bilimi kerak emas dedi. Ya'ni so'ralg'uchi bilan so'rag'uchining bilimi qiyomatning vaqtini bilishdan ojiz kelishda teng kelib qoldi. Ular oxirat to'g'riliq gumondadir, ya'ni kofirlik holatidadir. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq degan: ular, ya'ni jimi xaloyiq sab-sab bo'lishib Parvardigoringga to'g'rilandi. Kofirlarga: sizlar bizning oldimizga sizlarni dastlabda qandoq yaratgan bo'lsak, shu holatda molsiz, bolasiz, yalang'och keldinglar. Balki sizlarga va'da qilingan chog'ni bekitmaydi deb o'ylagansizlar. Ya'ni o'lgandan keyin tirilish, hisob berish, jazoga tortilish yo'q deb o'ylagansizlar deymiz. Kaf surasi 48-oyat. Ya'ni sizlardan bo'lgan kofirlar. Shuningdek, Alloh taolo bu yerda mundaq dedi: ular oxirat to'g'riliq gumondadir, ya'ni qiyomatning bo'lishi va yuz berishida shak qilg'uvchilardir. Ular oxirat to'g'riliq ko'rdir, ya'ni ular qiyomat haqida nihoyatda bilimsiz va nodondir. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlar, ya'ni qayta tirilishni inkor qiluvchi Makka mushriklari aytdi: biz va bizning ota-bobolarimiz to'pa bo'lib ketgandan keyin qabrimizdan tirilib cho'qim chiqarilamdi. Haqiqatan bizga va ota-bobolarimizga ilgari qayta tirilish va'da qilingan edi. Bu faqat burunqilarning qissallaridir. Sen bu kuffarlarga aytqinki, zaminda sayr qilinglar. Gunohkorlar, ya'ni payg'ambarlarni inkor qiluvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qaranglar. Ularni Alloh halok qilmadimi? Ilgirki kuffarlarning beshiga kelgan kun keyingi kuffarlarning beshiga keladi. Ey Muhammad, sen ularning iymon etmaganligidan qayg'urmagin. Ularning hiyla-makridan hiching pushmasin. Alloh seni ularning sharridan saqlaydi. Sura Naml 67, 68, 69, 70-oyatlar to'g'risida. Qayta tirilishni yiroq sanash va uning berilgan raddiya to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda qayta tirilishni inkor qilgan mushriklardan xabar berib, ularning jasadlar chirib ketgan, so'ngaklar tuproqqa aylanib ketgandan keyin ularni qayta tirildirishni yiroq sanaganligini bayon qilib mundaq deydi: haqiqatan bizga va ota-bobolarimizga ilgari qayta tirilish va'da qilingan edi. Ya'ni biz ota-bobolarimizdan buni hamisha anglab kelyapmiz, biroq uning amalga oshganligini ko'rmadik. Bu faqat burunqilarning qissallaridir. Ya'ni jasadlarni qayta tirildirishdan iborat bu va'da burunqilarning qissallaridir. Bu qissani keyingilar burunqilardan va ularning kitoblaridan o'rganib olgan bo'lib, ularning hech qanday asosi yo'q. Alloh taolo ularning kufrlik qilish va qayta tirilishga ishonmasligidan iborat ular gumon qilgan narsaga javob berib mundaq dedi: sen bu kuffarlarga aytqinki, zaminda sayr qilinglar. Gunohkorlar, ya'ni payg'ambarlarni inkor qiluvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qaranglar. Ya'ni ey Muhammad, ana shularga aytqinki, zaminda sayr qilinglar. Payg'ambarlarni, qiyomat va boshqa ishlar to'g'riliq payg'ambarlar elib kelgan dalil paketlarni yolg'on deguvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga
Ularga Allohning halok qilg'uchi azobining qandoq tushganligiga, ularning ichidan hurmatga sazovor payg'ambarlarni va ularga ergashgan mo'minlarni qandoq qutqizganligiga qaranglar. Ana shular payg'ambar elib kelgan narsaning rost va to'g'ri bo'lganligiga pokitdir. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga tasalli berib mundaq dedi: Ey Muhammad, sen ularning iymon etmaganligidan qayg'urmagin. Ya'ni sen elib kelgan narsani yolg'on deguvchilarga qayg'urmagin va hasrat chekmagin. Ko'ngling yerim bo'lmasin. Ularning hiyla-mikridan iching pushmasin. Alloh seni ularning sharridan saqlaydi. Ya'ni ularning sana hiyla-mikr ishlatishiga sen elib kelgan haqni inkor qilganligiga iching pushmasin. Allah haqiqatan sana kuch-quvvat ato qilg'uchidir, yordam berguchidir. Sening diningni sharq va g'arbdagi dinga xiloflik qilgan va uningga bo'ysunmagan kishilar ustidan g'olib qilg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Beshiga kun tushgan odam duo qilsa, uning duosini ijobat qiladigan, uning beshiga kelgan ig'irchilikni ko'tarib o'tadigan va sizlarni zaminning o'rin bosari qilgan kim? Allohdan boshqa iloh bormi? Sizlar ozg'ina vaz nasihat olasizlar. Sura Naml 62-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandalarning ig'irchiliklarda o'ziga duo qildiganligidan, balay musibat yetganda uni ko'tarib o'tishdan umid qildiganligini xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Sizlar bahramon bo'layotgan ne'matlarning hammasini Alloh bergan. Sizlarga biror ig'irchilik yetsa, Allohga yolvorib duo qilasizlar. Nahl surasi 53-oyat. Sizlar dengizda biror ofatga yo'liqqan chig'inglarda esinglarga sizlar cho'qinayotgan ma'budlar kelmay, faqat Alloh taolo keladi. Ya'ni inson mundaq chaqda Allohdan boshqaga iltijo qilmaydi. Alloh sizlarni g'arq bo'lishdan qutqizib, aman eson quruqlikqa chiqarganda yuz o'risizlar. Ya'ni ixlosinglar tugab, avvalgi oltinlarga qaytib olasizlar. İnsan kufrlik qilg'uchidir. Ya'ni Allohning ne'matlarini inkor qilish insonning tabiatidir. Isro surasi 67-oyat. Shuningdek Alloh bu yerda mundaq dedi: Beshiga kun tushgan odam duo qilsa, uning duosini ijobat qildigan. Ya'ni boshqa kelgan baloyi musibatni Alloh taolodan boshqa hech kim ko'tarib o'tolmaydigan tursa. Beshiga kun tushgan chaqda Alloh taologa iltijo qilmaydigan kim bor? Imom Ahmad Balhamidjamlik bir odamdan mundaq rivoyat qiladi: Men ey Allohning payg'ambari, kimdan so'rab duo qilasan dedim. Payg'ambar alayhissalom: Men agar sana musibat yetsa, sen uningga duo qilsang, u musibatni sendan ko'tarib o'tadigan. Agar sen cho'lda minadigan bir ulug'ini yutirib qo'yib, ondan uningga duo qilsang, uni sen qaytarib beradigan. Agar sana qahatchilik yetsa, uningga duo qilsang, o'simlik o'stirib beradigan bir Allohdan tilayman dedi. Men undaqda nasihat qilgan dedim. Payg'ambar alayhissalom hech bir odamni tillamagin. Qarindishingga ochiqchiray kulimsirgan holda uchrashib bo'lsa-mo, sendan suv so'ragan kishining qachisiga chilikingdan suv to'kib berib bo'lsa-mo, yaxshilik qilishni tashlab qo'ymagin. İştinanın uzunluğunu paçqından aşırıb etmegin. Əgər onunla bulmasa, hoşqondan aşırıb etmegin. Şək şübhəsiz ki, iştanı uzun kiyiş təkəbbürlükdür. Allah həqiqətən təkəbbürlükni yaxtırmaydı, dedi. Allah yolunda cihad qılğıcının qıssası doğrusudur. Hafiz İbni Əsakir Fatimə binti Həsən Ummu Əhməd İlciye'nin tərcümə halında mundaq bayan qılıdı. Fatimə mundaq dedi: Bir kuni jangda kafirlar musulmonlar ustidan g'alaba qildi. Yaxshi va yuguruk ot chopmay to'xtab turib oldi. Otning egisi boy va yaxshi odam edi. U odam otga "Sanim bo'ldi, o'lgur. Seni men mushundaq kunga tayyorlamadimmi?" dedi. Ot uningga "Men nimish undaq qilmay, sen menga yem-xashak berishni ot boqquchilaringga topshirsan. Ular menga zulm qilib, ozg'ini bo'g'iz berdi" dedi. U odam Allohning nomi bilan va'da qilamanki, bugundan boshlab yem-xashakni sana o'zim beraman dedi. Shuning bilan ot uchqandek chopdi. U odam qutuldi. Shu kundan boshlab etiga yem-xashakni o'zi beradigan bo'ldi. U odamning ishi
kishilarning orasida mashhur bo'lib ketdi. Kishilar bu ahvolni u odamdan anglash uchun uning qishig'iga kelishga boshladi. U odamning ishining xabari Rum podshohiga yetib bordi. Rum podshohi bu odam bor shaharni ishg'ol qilg'ili bo'lmaydi dedi. Podshoh u odamni o'zining shahriga elib kelishga ilm-fikr ishlatib, qishidagi murtadlardan islomdan yinib olg'uchi birini uning qishig'iga avatdi. U murtad yiliq odamning qishig'iga yetib berib, haqiqatan o'zining va qavmining islomga nisbatan niyatining yaxshiligini bayon qilib, u odamni ishontirdi. Ondan bir kuni u ikkisi piyoda minib dengiz qirg'oqiga qarab yo'lga chiqdi. Bu murtad Rum podshohi tarafidan kelgan bir odam bilan u odamni asir elishga, hamkorlashishga kelishdi. Bu ikkisi yiliq ot egisini tutish uchun qo'l silivdi. Ot egisi beshini osmon tarafga ko'tarib, "Ey Alloh, bu murtad meni sening noming bilan oldida. Sen xohlagan narsa bilan u ikkisining mekirdan meni qutqizgan" dedi. Shuning bilan ikki yirtqich hayvon chiqib, u ikkisini yeb ketdi. Ot egisi sog'-salomat uyiga qaytdi. Zaminga o'rinbosar bo'lishning bayoni to'g'risida. Va sizlarni zaminning o'rinbosarlari qilgan, ya'ni keyingilarni ilgirkilarga, bir asrning odamlarini yana bir asrning odamlariga o'rinbosar qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: agar u xohlasa, sizlarni halok qilib, sizlarni boshqa bir qavmning avlodidan paydo qilgandek, sizlarning o'rninglarga o'zi xohlagan itoatman boshqa bir qavmni qo'ydi. An'am surasi 133-oyatning bir qismi. Allah sizlarni o'tgangi ummatlarning o'rinbosarlari qildi. Allah sizlarni bergan ne'matiga shukr qilsin deb, ba'zanlarni ba'zanlardan bir qancha daraja yuqori qildi. An'am surasi 165-oyatning bir qismi. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga men yer yuzidan xalifa, ya'ni o'rinbosar yarataman dedi. Baqara surasi 30-oyatning bir qismi. Qavmning ba'zisini ba'zisiga o'rinbosar qiladi va sizlarni zaminning o'rinbosari qilgan, ya'ni Alloh taolo ummatni ummatga, avlodni avlodga, qavmni qavmga o'rinbosar qiladi. Agar Alloh xolasa, ularni ba'zisini ba'zisining avlodidan qilmay, ularning hammasini albatta birla vaqtda yaratdi. Yoki Alloh xolasa, ularning hammasini Adam alayhissalomni tuproqdan yaratganidek birla vaqtda yaratgan bo'ladi. Agar Alloh xolasa, ularning ba'zisini ba'zisining avlodidan yaratib, hech bir odam o'lmay toki hamma odam birla vaqtda o'ldigan qilgan bo'ladi. Bundoq bo'lganda zamin ularga tor keladi da ularning tirikchilik va kasb yo'llari torlashib, o'zaro ziyon silishgan bo'ladi. Lekin Alloh o'zining hikmati va qudrati bilan ularni bir jondan yaratib, ondan ularni g'oyat zo'r sonda ko'paytirib, yer yuzida avutib, Alloh taolo taqdir qilgan ajli tugab, zamin bekor bo'lguncha bir asrdan keyin yana bir asrni, bir ummatdan keyin yana bir ummatni chiqarishni iroda qildi. Alloh taolo ondan qiyomatni barpo qildi. Nam amal daftari ichilgan har bir amal qiluvchining amaliga qarta to'liq javob berdi. Shuning uchun Alloh taolo mundoq deydi: beshiga kun tushgan odam duo qilsa, uning duosini ijobat qildigan, uning beshiga kelgan eg'irchilikni ko'tarib o'tadigan va sizlarni zaminning o'rinbosarlari qilgan kim? Allohdan boshqa iloh bormi? Sizlar ozg'ina vaznasat olasizlar. Ya'ni shundoq qilishga kim qodir bo'ladi? Yoki shundoq turuqliq Alloh taologa qo'shib ibodat qilinadigan ilohlar bormi? Haqiqatan Allohning shu ishlarni o'zi yolg'iz qilganligi, hech bir sheriki yo'qligi oshkordir. Ularning haqqa yetaklaydigan va to'g'ri yo'lga hidoyat qiladigan dalillardan vaznasihat oldiganlari nihoyat ozdir. Bismillahirrohmanirrohim. Quruqlikning va dengizning qorong'uliklarida sizlarga yo'l ko'rsatib beradigan rahmatidan, ya'ni yomg'ir yog'dirib berishdan ilgari shamollarni bishorat qilib avatadigan kim? Allohdan boshqa iloh bormi? Hech iloh yo'qdir. Alloh ularning shirik keltirgan narsalaridan pokdir. Sur Naml 63-oyat to'g'risida. Alloh yaratgan osmon va zaminda sizlarga yo'l ko'rsatib beradigan kim?
yo'llarga belgilarni qildi. Ular kechasi quruqlikda va dengizlarda yulduzlar bilan yo'l topadi. Nahl surasi 16-oyat. Quruqlik va dengizning qorong'uliklarida, ya'ni kechilik yo'l yurganlarda yo'l tepishinglar uchun Alloh sizlarga yulduzlarni yaratib berdi. Allohning ulug'ligini bildigan qavm uchun Allohning qudratining dalillarini haqiqatan ochiq bayon qildik. An'am surasi 97-oyat. Rahmatidin, ya'ni yomg'ir yog'dirib berishdan ilgari shamollarni bisharat qilib avatadigan, ya'ni yomg'irdan umid uzgan, qurg'oqchilik va qiyinchilikqa qilgan bandalariga Alloh taolo yomg'ir yog'dirib berish uchun yomg'ir to'ldirilgan bulutning oldida shamollarni bisharat qilib avatadi. Allohdan boshqa iloh bormi? Hech iloh yo'qdir. Alloh ularning sherik keltirgan narsalaridan pokdir. Bismillahirrohmanirrohim. O kunda har ummatning ichidan bizning oyatlarimizni inkor qilganlardan bir to'p odamni hisob elish va jazolash uchun yig'imiz. Oldi keyni yig'ilguncha ular to'xtatilib turiladi. Ular Allohning dargohiga kelgan chog'larida Alloh ularga sizlar to'liq bilmay turib mening oyatlarimni inkor qildinglarmi? Sizlar amr qilingan narsalardan zodi nimalarni qildinglar? deydi. Ular o'zlariga zulm qilinganliklari uchun ularga azob haqliq bo'ldi. Ular o'zlari bo'lmaganlik uchun so'z qila olmaydi. Ularga kechini aram oldigan vaqt qilganligimizni, kunduzni hayotlik yo'lida harakatlanish uchun yo'riq qilganligimizni ular uqmamdi. Buningda iymon etadigan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un alomatlar bor. Sura Naml 83, 84, 85, 86-oyat to'g'risida. Qiyomat kunida zulm qiluvchilarni bir yerga yig'diganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda qiyomat kunidan Allohning oyatlarini va payg'ambarlarini yolg'on deguvchilardan iborat zulm qiluvchilarni toptani qilish, koyish, kamsitish, xorlash va dunyoda qilgan qilmishlaridan so'rash uchun ularning g'olib va buyuk Allohning oldiga yig'ildiganligidan xabar berdi. Bu kunda har ummatning ichidan bizning oyatlarimizni inkor qilganlardan bir to'p odamni hisob elish va jazolash uchun yig'imiz. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Alloh farishtalariga aytadi: zulm qiluvchilarni ularning mushriklikdagi, kufrdagi qayashlarini va ularning Allohni qo'yib cho'qingan butlarini mashargohga to'planglar. Saffat surasi 22-oyatning bir qismi. Canlar o'z qayashlariga qo'shilgan chaqda. Takvir surasi 7-oyat. Oldi keyni yig'ilguncha ularni to'xtatib turiladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu bu oyatning ma'nosi ittiriladi deganlikdir dedi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam bu oyatning ma'nosi ular haydiladi deganlik bo'ladi dedi. Ular Allohning dargohiga kelgan chaqlarida, ular Allohning oldida so'roq qilinish o'rnida to'xtatilgan chaqda Alloh ularga sizlar to'liq bilmay turib mening oyatlarimni inkor qildinglarmi? Sizlar amr qilingan narsalardan zodi nimalarni qildinglar deydi. Ya'ni ular e'tiqodlaridan va amallaridan so'roq qilindi. Ular baxtga erishuvchilardan bo'lmaydi. Alloh taolo ular haqida kafir Qur'onga ishonmadi, namoz o'qimadi, lekin u Qur'onni inkor qildi va iymondan yuz o'rdi. Qiyomat surasi 31-32-oyatlar degan kishilardan bo'lib qoladi. Shu kunda ularga qarshi paket turg'iziladi. Ularda aytqidak biror o'zri bo'lmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq degan: bu kunda ular so'z qila olmaydi. Ularning o'zri aytishiga izni berilmaydi. Mursalat surasi 36-37-oyatlar. Ular o'zlariga zulm qilganliklari uchun ularga azob haqliq bo'ldi. Ular o'zlari bo'lmaganligi uchun so'z qila olmaydi. Ya'ni ular gangirgan holda turib qilib hech qanday javob bera olmaydi. Chunki ular dunyo hayotida o'zlariga zulm qilgan edi. Mana endi ular hech qanday narsa uningga maxfiy qolmaydigan, yo'shirin va oshkorni bilib turadigan Allohning dargohiga keldi. Ondan Alloh taolo o'zining to'liq qudratiga,
katta hukmronligiga va yuksakligiga itoat qilishga, amr farmonlariga bo'ysunishga, to'g'ri yo'ldan iborat haqni elib kelgan payg'ambarlarga ishonishga tavsiya qilib, mundoq dedi: ularga kechini aram oldigan vaqt qilganligimizni ular uqmamdi. Ya'ni kechining qorong'uligi sababi bilan ularning harakatdan to'xtab, jonlarini aram oldirib, kunduzning jafo mushaqqatlaridan, charchashlaridan harduqini chiqarib olish uchun kechini qildik. Kunduzni hayotlik yo'lida harakatlanish uchun yo'riq qilganligimizni ular uqmamdi. Ya'ni ularning turmushlarida, safarlarida, tijoratlarida, uningdan boshqa muhtoj bo'ladigan ahvollarida harakatlanishi uchun kunduzni yo'riq turg'uchi nurliq qildik. Buningda iymon etadigan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un alomatlar bor. Bismillahirrohmanirrohim. U kunda sur chilindi. Allah xohlaganlardan, ya'ni farishtalar, payg'ambarlar va shahidlardan boshqa osmonlardagi va zamindagi hammani qo'rqinch bosadi. Hamma Allohga bo'ysungan holda keladi. Tog'larni turg'izib, turg'un holatda gumon qilsan. Halbuki ular bulutdek cho'gilib turadi. Bu hamma narsani puxta yaratgan Allohning hunaridir. Allah haqiqatan sizlarning qilmishinglardan to'liq xabardordir. Yaxshi ish qilgan yaxshiliklaridan obdanroq mukofotga erishadi. Ular bu kunda qo'rqinchidan amin bo'ladi. Yomon ish qilganlar do'zaxga yuz bilan tashlandi. Sizlar faqat qilmishinglarga yarasha jazolansizlar. Sura Naml 87, 88, 89, 90-oyat to'g'risida. Qiyomat kunidagi qo'rqinchlar va u kunda yaxshi amalga mukofot, yomon amalga jazo beradiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda sur chilindigan kundagi qo'rqinchdan xabar berdi. Hadisda sur munguzda chilindo deb bayon qilingan. Sur haqida kelgan hadis mundoq bayon qilindi. Shak shubsizki, Israfil Allohning amri bilan sur chaladi. Tunji qitimliq qo'rqinchli surni uzib chaladi. Ana shu tunji sur dunyoda oxirlashib, tirik qolgan yomon insonlarga qiyomat qoyim bo'lgan chig'ida chilindi. Shuning bilan osmonlardagi va zamindagi kishilarni qo'rqinch bosadi. Alloh xohlaganlardan, ya'ni farishtalar, payg'ambarlar va shahidlardan boshqa, ya'ni ular shahidlardir. Ular haqiqatan Parvardigorning dargohida tirik bo'lib, rizqlantirilib turiladi. Imom Muslim Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bir odam Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuning qishig'iga kelib, "Sen so'zlagan qiyomat mundoq ish bo'lganda qoyim bo'ladi" degan bu hadisning ma'nosi nima? dedi. Abdullah, "Alloh paktur yoki Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir" degan so'zni yoki u ikki so'zga o'xshaydigan so'zni qilib, haqiqatan hech bir odamga bir narsa so'zlab bermaslikni niyat qildi. Men faqat sizlar ozg'ina muddatdan keyin cho'ng bir ishni ko'rsizlar, u bo'lsa-mu Ka'ba xarob qilindi va mundoq ishlar yuz berdi dedim. dedi. Shu u so'zni davomlashtirib mundoq dedi. Payg'ambar alayhissalom bizga ummatim ichida dajjal chiqib 40 vaqt turdi. 40 kunmi, 40 oymi, 40 yilmi, buni bilmayman. Ondan Alloh taolo Maryamning o'g'li Isa alayhissalomni avatidi. U go'yo Urva ibn Mas'udga o'xshaydi. Isa alayhissalom dajjalni izlab topib, uni halok qildi. Ondan keyin insonlar bilan o'zaro hech qanday adovat bo'lmagan holda 7 yil yashaydi. Ondan Alloh taolo Sham tarafdan salqin bir shamolni avatidi. Bu shamol yer yuzidagi dilida zarrachilik yaxshilik yoki iymon bor kishining hammasining jinini oladi. Agar sizlarning biringlar tog'ning o'nkirga kirib olgan taqdirdimi, bu shamol u o'nkirga kirib, uning jinini oladi. Shuningdek keyin yer yuzida yomon ishlarni qilishda, qushlarning uchishidek tiz bo'lgan, bir-biriga xiris qilishda, yirtqich hayvonlardek bo'lgan, yaxshi ishni bilmaydigan, yomon ishni ayblamaydigan eng eski odamlarla qoladi. Shuning bilan shayton ularning qishig'iga inson surtida kelib, da'vatimni qabul qilamsizlar deydi. Kishilar sen bizni nima buyuruysan deydi.
Shayton ularni butlarga ibodat qilishga buyuradi. Shu vaqtda ularning rizqi, turmushi yaxshi bo'ladi. Andan keyin sur chilindi. Sur ovoz yetgan har bir odam uni yaxshi anglash uchun bo'ynini so'zib, u yoq-bu yoqqa qaraydi. Tөгisining o'qirini yasayotgan bir odam bu ovozni tunji bo'lib anglaydi. U o'ladi. Andan kishilarning hammasi o'ladi. Andan Alloh taolo xuddi shabnamdek yomg'ir yog'dirdi. İnsanlarning jasadlari shu yomg'irdan unib chiqadi. Andan yana bir qatim sur chilindi. U vaqtda ular o'zlarining nimaga buyurilganligiga qarab turdi. Andan ey insonlar, sizlar Parvardigoringlarning qishig'i kelinglar deyildi. Ularni to'xtatib turinglar, chunki ular jimi so'zlari va ishlaridan savol so'roq qilindi. Safat surasi 24-oyat. Andan do'zax ahlini tartib chiqaringlar deyildi. Qanchadan qanchaligini tartib chiqariladi deb so'raladi. Har 1999 ni deyildi. Ana shu kun dahshatidan bolalarning beshini oqartib o'tadigan kundan qandoq saqlansizlar? Muzammil surasi 17-oyatning bir qismi. Degan kundir. Ana shu kun, u kunda ya'ni qiyomat kunida ish qiyinlashidir. Qalam surasi 42-oyatning bir qismi. Degan kundir. Andan keyin sur chilindi. Sur ovoz yetgan odam uni anglash uchun bo'ynini so'zib u yoq bu yoqqa qaraydi. Qo'rqinch surdan keyin o'lim sur chilindi. Uning orqasidan mahluqotlarning hammasi qabrlaridan turib, alamlarning Parvardigorining oldiga yig'ilish uchun sur chilindi. Hamma Allohga bo'ysungan holda keladi. Ya'ni hech bir odam Allohning amridan qochib qutula olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "O kunda Alloh sizlarni chaqiradi. Sizlar uningga hamd aytib ijobat qilasizlar." Isra surasi 52-oyatning bir qismi. Allohning osmon zaminni o'z amri bilan muallaq turg'izishi Allohning kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Ondan Alloh qabrlarda ko'milib yotgan sizlarni yer ostidan chaqirsa, darhol chiqsizlar. Rum surasi 25-oyat. Sur haqida kelgan hadisda mundaq bayon qilindi. 3-qatimliq sur chilingan chaqda Alloh taolo ruhlarni surning og'ziga qo'yishga buyurdi. Jasadlar qabrlarida va o'rinlarida ungandan keyin Isroil alayhissalom surni chaladi. Sur chilingan vaqtda ruhlar tarqaladi. Müminlarning ruhi nur bo'lib yuriydi. Kafirlarning ruhi qorong'i bo'ladi. Ondan ulug' va katta Alloh mening izzatim va ulug'liqim bilan qasamki, albatta ruhning hammasi o'zining jasadiga qaytariladi deydi. Shuning bilan ruhlar o'z jasadlariga kelib, zahar badanga tarab mangandek jasadga taraydi. Ondan ular usti beshidagi to'pchanglarni qaqqan holatda qabrlardan turdi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq degan: "U kunda ular qabrlaridan chiqib, xuddi tiklab qo'ygan butlariga qarab yugurgandek mashargohga yuguraydi." Ma'arij surasi 43-oyat. Tog'larni turg'un holatda gumon qilasan, holbuki ular bulutdek cho'gilib turadi. Bu hamma narsani puxta yaratgan Allohning hunaridir. Alloh haqiqatan sizlarning qilmishinglardan to'liq xabardordir. Ya'ni tog'larni o'z o'rnida ching turgan mustahkam holatda ko'rsan, holbuki tog'lar bulut mangandek mangib turdi. Ya'ni o'z o'rinlaridan yo'q bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "U kunda osmon qattiq tavraydi, tog'lar qattiq sayr qiladi. Ya'ni zaminning ustidan to'zib yo'qolib ketadi." Tur surasi 9-10-oyatlar. Ular sendan tog'lar to'g'riliq, ya'ni tog'ning oqibatining qandoq bo'lganligi to'g'riliq so'raydi. Aytqinki, Parvardigorim ularni hukm talqon qilib, ondan shamolni avatib, uni so'raydi. Ularni tuzlanlikka aylantiradi. U yerlarda na cho'nqurlikni, na egizlikni ko'rmaysan. Taha surasi 105, 106, 107-oyatlar. O kunda, ya'ni qiyomat kunida biz tog'larni yo'q qilamiz, zaminni ochiq tub-tuz ko'rsin. Ya'ni uni to'sib turadigan tog', daraxt, binolar bo'lmaydi. Ularni, ya'ni insonlarni mashargohga yig'imiz. Ulardan bir kishini qoldirib qo'ymaymiz. Kahf surasi 47-oyat. Bu hamma narsani puxta yaratgan Allohning hunaridir. Ya'ni ana shularning hammasini o'zining katta qudrati bilan qildi. Alloh hamma narsani puxta yaratdi va uningda hikmatni o'rinlashtirdi. Alloh haqiqatan sizlarning qilmishinglardan to'liq xabardordir. Ya'ni bandalarning qilgan yaxshi yomon
ishlarini bilguchidir. Ularning qilgan amallari yaxshi bo'lsa, to'liq mukofotlaydi, yomon bo'lsa, to'liq jazolaydi. Alloh taolo shu kundagi baxtliklar va badbaxtlarning holini bayon qilib mundaq dedi: Yaxshi ish qilganlar qilgan yaxshiliqidan obdanroq mukofotga erishadi. Qatada bu vaqtda ixlos bilan qilganlar deganlik bo'ladi dedi. Alloh taolo yana bir yerda bir yaxshilikqa 10 ajr bor deb bayon qildi. Ular bu kunda qo'rqinchidan amin bo'ladi. Alloh taolo yana bir oyatda mundaq degan: Cho'ng qo'rqinch, ya'ni qiyomatning dahshati ularni qayg'uga solmaydi. Anbiya surasi 103-oyat. Ning bir qismi. Shubsizki bizning oyatlarimizni burmolab tushundirganlar bizga maxfiy qolmaydi. Qiyomat kuni do'zaxga tashlanadigan odam yaxshimi yoki qiyomat kuni Allohning azobidan amin bo'lgan holda keladigan odam yaxshimi? Xohlaganinglarni qilinglar. Shubsizki Alloh qilmishinglarni ko'rib turg'uchidir. Fussilat surasi 40-oyat. Mollaringlar va bolaringlar sizlarni bizga yaqinlashtira olmaydi. Faqat iymon etgan va yaxshi amal qilgan amallari uchun qilgan amali uchun hassilar savob berdi. Ular jannatning esil uylarida har qanday ko'ngilsizlikdan amin bo'lgan holda turadi. Saba surasi 37-oyat. Yomon ish qilganlar do'zaxga yuz bilan tashlandi. Sizlar faqat qilmishinglarga yarasha jazolansizlar. Ya'ni Alloh taologa hech qanday yaxshi amali yo'q holatda yomon amallari bilan uchrashgan kishi yoki yomon amallari yaxshi amallarini besib ketgan kishi faqat o'z amallariga tushliq jazoga tortiladi. Shun Alloh taolo mundaq deydi: Sizlar faqat qilmishinglarga yarasha jazolansizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, aytqinki, men faqat Allah hürmetli qilgan bu shaharni, ya'ni Makka mukarramaning Parvardigoriga ibodat qilishga buyurildim. Hamma narsa Allohning mulkidir. Men musulmonlardan bo'lishga, Qur'on o'qishga buyurildim. Kimki hidoyat topadi ekan, u o'zining foydasi uchundir. Kimki ozidi ekan, uning vaboli o'ziga bo'ladi. Sen uningga aytqinki, men faqat ogohlantiruvchilardanman. Ey Muhammad, aytqinki, jimi hamdu sana Allohga xosdir. Allah sizlarga qudratini ko'rsatib beradigan alomatlarini ko'rsatdi. Sizlar ularni tonish, foyda bermaydigan chaqda to'niysizlar. Parvardigoring sizlarning qilgan amallaringlardan g'ofil emasdir. Sur-Naml 91, 92, 93-oyat to'g'risida. Allohga ibodat qilishga va Qur'on bilan da'vat qilishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambariga xabar berib, uni mundaq deyishga buyurdi: Ey Muhammad, aytqinki, men faqat Alloh hurmatligi qilgan bu shahar, ya'ni Makka mukarramaning Parvardigoriga ibodat qilishga buyurildim. Alloh taolo bu vaqt mundaq degan: Ey Muhammad, qavmingning mushriklariga aytqinki, ey insonlar, agar sizlar mening dinimdan gumonlanadigan bo'lsanglar, sizlarning Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlarga men cho'qinmayman, lekin men sizlarni qabzruh qildigan Allohga ibodat qilaman. Men mu'minlardan bo'lishga buyurildim. Yunus surasi 104-oyat. Alloh hurmatli qilgan bu shahar, ya'ni Makka mukarramani, ya'ni u shahar Alloh taolaning hurmatli qilishi bilan shariat jihatdanmi va qadr-qimmat jihatdanmi hurmatli qildi. Imom Buxoriy va Muslim bu vaqtda Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning payg'ambar alayhissalomning Makka fathi bo'lgan kunida mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh bu shahar Makkani osmon va zaminni yaratgan kunda hurmatli qildi. U shahar Allohning hurmatli qilishi bilan toki qiyomat kunigacha hurmatlidir. U shaharning tekini chepilmaydi. Hayvonlar ovlanmaydi. Tushib qolgan narsa maxsus tayinlab qo'ygan kishidan boshqasi olmaydi. Bu shaharning o't cho'plari yulinmaydi. Hamma narsa Allohning mulkidir. Ya'ni u bu shaharning parvardigoridir. Hamma narsaning parvardigori va podshohidir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Men musulmonlardan bo'lishqa, ya'ni Allohni bor va bir deguvchilardan, ixlosmandlardan, Allohning amriga bo'ysunuvchilardan va uningga itoat qiluvchilardan bo'lishqa buyurildim. Qur'on o'qishga buyurildim. Ya'ni kishilarga Qur'onni o'qib berishga va yetkazishga buyurildim.
Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, bu bo'lsa sana biz o'qib berayotgan oyatlar va hikmatlik Qur'ondir." Al-Imron surasi 58-oyat. İman etgan qavm uchun sana Musa va Firavun qissasini haqliq asosda o'qib beramiz. Qasas surasi 3-oyat. Ya'ni men yetkizuvchi va ogohlantiruvchiman. Kimki hidoyat topadi ekan, u o'zining foydasi uchundir. Kimki ozadi ekan, uning vaboli o'ziga bo'ladi. Sen uningga aytqinki, men faqat ogohlantiruvchilardanman. Ya'ni o'zining qavmini ogohlantirgan, ularga payg'ambarlikni yetkazishdan iborat, o'zining ustidagi majburiyatini ado qilgan va ahdlariga ixlos qilgan payg'ambarlar men uchun ulgudir. Ularning ummatlaridan hisob olishga Alloh kepildir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Sening mas'uliyating faqat tabliq qilishdir. Bizning mas'uliyatimiz hisob olishdir." Ra'd surasi 40-oyatning bir qismi. Sen faqat ularni Allohning azobidan ogohlantiruvchisan. Sen faqat ularni Allohning azobidan ogohlantiruvchisan. Alloh hamma narsani tasarruf qiluvchidir. Hud surasi 12-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, aytqinki, "Dima hamdu sana Allohga xosdir." Ya'ni birarni azoblamoqchi bo'lsa, uningga ogohlantirish berib, uning zeyniga pokit turg'izgandan keyin azoblaydigan Allohga barliq hamd sanolar bo'lsin. Alloh taologa minglar shukrlar bo'lsin. Shuning bilan Naml surasining tafsiri tugadi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular agar so'zinglarda rasul bo'lsanglar, sizlar bizga va'd qilgan azob qachon tushidi deyishidi. Sizlar aldirab ketgan azobning bir qismi sizlarga yaqinlashgan bo'lishi mumkin degan. O Badri so'qishida ularning o'ltirilishi va asirga ilinishidir. Parvardigoring insonlarga haqiqatan marhamatlidir, lekin ularning to'lisi Parvardigoriga shukr qilmaydi. Parvardigoring ularning dillarida yo'shirganlarini va oshkora qilganlarini, ya'ni ularning payg'ambar alayhissalom qarta adovatini va suiqasdini shak shubisiz biladi. Osmon zaminda lavhul mahbuzga yozilmagan hech bir sir yo'q. Sura Naml 71, 72, 73, 74, 75-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda qiyomatning yuz berishini yiroq sanab, qiyomat kuni haqida savol so'ragan mushriklardan xabar berib mundaq deydi: "Ular agar so'zinglarda rasul bo'lsanglar, sizlar bizga va'da qilgan azob qachon tushidi deyishidi." Alloh taolo ularga javob berib mundaq deydi: "Sizlar aldirab ketgan azobning bir qismi sizlarga yaqinlashgan bo'lishi mumkin degan. Bu Badri so'qishida ularning o'ltirilishi va asirga ilinishidir." Ibn Abbas bu oyatning ma'nosi sizlar aldirab ketgan narsaning ba'zi sizlarga yaqinlashgan bo'lishi mumkin deganlikdir deb tafsir qildi. Va shuningdek Mujohid, Zakhak, Ata Xurasani, Sudi qatorliqlarmi yuqoriga o'xshash tafsir qildi. Alloh taolaning tövendagi oyatlaridami mushu ma'no ko'zda tutiladi. U qachon bo'ladi deyshidi. Sen umidki u yaqinda bo'ladi degin. Isro surasi 51-oyatning bir qismi. Ular sendan azobning tez kelishini talab qiladi. Shak shubsizki jahannam qiyomat kuni kofirlarni qorshab turguchidir. Ankabut surasi 54-oyat. Alloh taolo mundaq deydi: "Parvardigoring insonlarga haqiqatan marhamatlidir." Ya'ni ular o'zlariga zulm qilgan turuqliq Alloh ularga ne'matlarni to'liq berdi. Shundoq turuqliq o ne'matlar uchun Alloh taologa ularning ichidan faqat ozg'ina bir qism kishilarla shukr aytadi. Parvardigoring ularning dillarida yo'shirganlarini va oshkora qilganlarini, ya'ni ularning payg'ambar alayhissalomga qarta adovatini va suiqasdini shak shubisiz biladi. Ya'ni Alloh ularning ko'ngillaridagi yo'shirin narsalarni xuddi oshkora narsalarni bilgandek biladi. Sizlarning ichinglardan yo'shirin so'z qilgan, oshkora so'z qilgan Alloh hammani bilib turadi. Ra'd surasi 10-oyatning bir qismi. Chunki u sirni va uningdanmi maxfiyroq ishlarni bilib turadi. Taha surasi 7-oyatning bir qismi. Rastla ular kiyimlari bilan cho'mkinib olganlarida Alloh ularning yo'shirin va oshkora ishlarini bilib turadi. Hud surasi 5-oyatning bir qismi. Ondan Alloh taolo osmonlardagi va zamindagi g'aybni, yo'shirin narsalarni ko'ra oladigan, oshkora va g'ayb narsalarni bila oladiganligidan xabar berdi.
Sir yo'q. Ibn Abbos bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Alloh bilmaydigan hech qanday narsa yo'q. Osmon zaminda lavhul mahfuzga yozilmagan hech bir sir yo'q. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Bilmamsankin Alloh osmon zimindagi shaylarni bilib turdi. Bu haqiqatan lavhul mahfuzga yozilgan. Bu ya'ni bilish haqiqatan Allohga oson. Haj surasi 70-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarlarning tuganchisi Muhammad alayhissalomga nozil bo'lgan bu Qur'on haqiqatan Isroil avlodiga ularning ixtilof qilishgan narsalarining ko'pini bayon qilib beradi. Qur'on mu'minlar uchun haqiqatan hidoyatdir va rahmatdir. Shubhisizki, Parvardigoring ular, ya'ni Isroil avlodining orasida qiyomat kuni adil hukm chiqaradi. Allah g'olibdir, bandalarning ishlarini bilguchidir. Allohga tavakkul qilgin, ya'ni ishingni Allohga topshirgin. Hamma ishingda Allohga yo'langin. Alloh senga madadkordir. Ey Muhammad, shubhisizki sen ro'shan haq dindisan. Sen o'liklarga va yuz o'rigan gazlarga, ya'ni dillarining o'likligida, o'liklarga va haqni anglamaslikda gazlarga o'xshaydigan kuffarlarga da'vatni anglatolmaysan. Sen dili ko'rlarni gumrohlikdan ayirib hidoyat qilolmaysan. Sen da'vatini faqat bizning oyatlarimizga iymon etib musulmon bo'lganlarga anglatolmaysan. Sura Naml 76-oyatdan 81-oyatgacha. Qur'onning Isroil avlodining ixtilofini qissa qilib berdiganligi va Allohning ular orasida hukm chiqaradiganligi to'g'risida. Alloh taolo o'zining ulug' kitobi Qur'ondan va bu Qur'onning to'g'ri yo'lni, bayonlarni, haq bilan botilni ayiradigan hukmlarni, shundaqla u o'z ichiga olgan Tavrat va Injilning ahli bo'lgan Isroil avlodining qissalarini o'z ichiga olganligidan xabar berib mundaq deydi. Payg'ambarlarning tuganchisi Muhammad alayhissalomga nozil bo'lgan bu Qur'on haqiqatan Isroil avlodiga ularning ixtilof qilgan narsalarining ko'pini bayon qilib berdi. Masalan, ular Isa alayhissalom to'g'risida ixtiloflashdi. Bir-biri bilan talash qilishdi. Yahudiylar Isa alayhissalomga betnom chopildi. Xristianlar Isa alayhissalom to'g'riliq chekidan oshirib o'tdi. Qur'on bo'lsa Isa alayhissalomning Alloh taolaning bandalaridan, payg'ambarlaridan va hurmatli elchilaridan biri elchikanligini deb o'ttirhol bo'lgan adil so'zni ilib keldi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ana shu Isa ibn Maryamning qissasidir. Isa ularda talash qilayotgan o'zining ishining haqiqati ustida haq gapni qildi. Maryam surasi 34-oyat. Qur'on mu'minlar uchun haqiqatan hidoyatdir va rahmatdir. Ya'ni Qur'on Karim mu'minlarning dillariga hidoyatdir, amallariga rahmatdir. Shubhisizki Parvardigoring ular, ya'ni Bani Isroil avlodining orasida qiyomat kuni adil hukm chiqaradi. Ya'ni qiyomat kuni intiqom olishda Alloh g'olibdir. Bandalarining ishlarini bilguchidir, ya'ni bandalarning harakatlarini va so'zlarini bilguchidir. Tabliq qilishda tavakkul qilishga buyurish to'g'risida. Allohga tavakkul qilgin, ya'ni ishingni Allohga topshirgin. Hamma ishingda Allohga yo'langin. Alloh senga madadkordir. Ya'ni jami ishlaringda Allohga tavakkul qilgin. Parvardigoringning elchiligini yetkazgin. Ey Muhammad, shubhisizki sen ro'shan haq dindisan. Ya'ni badbaxtlik butilib ketgan va Parvardigoringning ularga butun mo'jizalar kelgan taqdirdimi? Iymon etmaydi degan so'zi tegishli bo'lgan kishilar sana qarshilik qilgan taqdirdimi sen yanala haq ustida dursan. Sen o'liklarga va yuz o'rigan gazlarga, ya'ni dillarining o'likligida o'liklarga va haqni anglamaslikqa gazlarga o'xshaydigan kuffarlarga da'vatni anglatolmaysan. Ya'ni sen o'liklarga foydali narsalarni anglatolmaysan. Shundaqla ana shu dillari haqni tushunishdan pardalangan, quloqlarini kufrlik qoplab olgan kishilarga da'vatini anglatolmaysan. Sen dili ko'rlarni gumrohlikdan ayirib hidoyat qilolmaysan. Sen da'vatini faqat bizning oyatlarimizga iymon etib musulmon bo'lganlarga anglatalaysan. Ya'ni sen sening da'vatingga foydali narsani anglaydigan, dili yo'ruq, haqni ko'ralaydigan Alloh taologa va payg'ambarlarning tillari orqali Alloh tarafidan kelgan narsalarga bo'ysunadigan kishilarla anglaydi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ular ya'ni kuffarlarga oldin ola aytilgan so'z ishga oshganda, ya'ni azob va qiyomat yaqinlashganda ularga zamindan bir turli hayvonni chiqarmizki, u ularga insonlarning bizning oyatlarimizga ishonmaganligini so'zlaydi. Sura Naml 82-oyat to'g'risida. Zamindan bir turli hayvonning chiqadiganligi to'g'risida. Bu hayvon oxirgi zamonda chiqadi. Kishilar buzilgan Allohning amr farmonlarini tark etgan, haq dinni o'zgartib etgan chaqda Alloh ularga zamindan bir turli hayvonni chiqardi. Bu hayvon Makkadan chiqadi degan ko'z qarashmi bor. Boshqa o'rindan chiqadi degan ko'z qarashmi bor. Alloh xolisa tuvanda tafsili to'xtalib o'tamiz. Ibn Abbas, Hasan, Qatada va Ali radhiyallohu anhu qatorliqlar mundaq dedi. Bu hayvon insonlarga ularning Allohning oyatlariga ishonmaganligiga xitob qilib so'zlaydi. Bu hayvon to'g'riliq kelgan hadis, asarlar nihoyat ko'pdir. Biz faqat bizga tushunishli bo'lganlarini so'zlaymiz va bu vaqtda Alloh taoladan yordam so'raymiz. Imom Ahmad Huzayfa ibn Usayd G'ifarining mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz qiyomat to'g'riliq so'zlashyotdik. Payg'ambar alayhissalom bizning qishimizga kelib mundaq dedi. Sizlar 10 xil alomatni ko'rmagcha qiyomat bo'lmaydi. Bular kunning g'arbdan chiqishi, tutunning olamni qoplab ketishi, bir turli hayvonning chiqishi, Yajuj Majujlarning chiqishi, Maryam o'g'li Isoning tushishi, Dajjalning chiqishi, 3 qitimlik yer yutishning yuz berishi. Uning bir qitimi g'arbda, bir qitimi sharqda, yana bir qitimi Arab yarimorlida bo'ladi. Yamanning Adan shahridan bir o't chiqib, kishilar nada qo'nsa, nada aram olsa, shu joyda ular bilan birga to'xtab, ularning mashargohga haydaydigan yoki to'playdiganligi qatorliqlardir. Bu hadis Imom Muslim, Abu Davud, Tirmiziy, Nasa'iy, Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Muslim Abdullah ibn Amirning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomdan bir hadisni yodlab olgan edim. Uni hozirgacha unutib qolmadim. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan edi. Qiyomatning dastlabki alomatlari shuki, kun g'arbdan chiqadi. Chashka vaqtida bir turli hayvon chiqadi. O ikkisidan qaysi biri avval chiqsa, ikkinchisi orqadan chiqadi. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. 6 xil ish yuz berguncha yaxshi amal qilishga oldiranglar. Bu 6 xil ish bo'lsa, kunning g'arbdan chiqishi, tutunning olamni qoplab ketishi, dajjalning chiqishi, bir turli hayvonning chiqishi, sizlarning biringlarning hamma narsani o'zining qilib olishi va umumlashishi qatorliqlardir. Imom Abu Davud Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Musa alayhissalomning hosisi va Sulaymon alayhissalomning uzuki bilan zamindan bir turli hayvon chiqdi. Ondan u hayvon hosi bilan kofirlarning burnini dog'lab belgi soladi. Uzuk bilan mo'minning yuzini yo'rtadi. Hattoki kishilar bir dasturxonga yig'ilib o'tirganda kofirlarning orasidan mo'minlarni tonib olgan bo'ladi. Ibn Jurayj Ibn Zubayrdan rivoyat qildiki, bu hayvonni sifatlab mundaq degan. Bu hayvonning beshi o'kizning beshiga, ko'zi cho'shqining ko'ziga, quloqi pilning quloqiga, mungizi bug'ning mungiziga, bo'yni tugi qushning bo'yniga, ko'ksi shirning ko'ksiga, rangi yo'lbosning rangiga, beqini mushukning beqiniga, quyruqi qo'chqarning quyruqiga, to'tputi tugining putlariga o'xshaydi. Har ikki ugisining arliqi 12 gez keladi. Musa alayhissalomning hosisi va Sulaymon alayhissalomning uziga u hayvon bilan birga chiqdi. U hosi bilan barliq mo'minlarning yuziga bir oq chikit chekildi. Shuning bilan u chikit yo'g'inab mo'minning yuzi oqirdi. U uzuk bilan barliq kofirlarning yuziga bir qora chikit qo'yildi. Shuning bilan u chikit yo'g'inab ularning yuzlari qordab ketdi. Hatto kishilar bozorlarda ey mo'min bu qancha pul, ey kofir bu qancha pul deyishib ilm setim qilishdi. Bir oila kishilari bir dasturxonda o'ltirgandimi, ulardan qaysilarining mo'min, qaysilarining kofir ekanligini toniladi. Ondan u hayvon ularga: "Ey palonchi, sen xush xabar bo'lsin, sen jannat ahlidansan. Ey palonchi, do'zax ahlidan sen" deydi. Ana shu Alloh taolaning ular, ya'ni kuffarlarga oldin ola aytilgan so'z ishga oshganda, ya'ni azob va qiyomat yaqinlashganda ularga zamindan bir turli hayvonni chiqarmizki,
u ularga insonlarning bizning oyatlarimizga ishonmaganligini so'zlaydi degan oyatining ma'nosidir. Bismillahirrohmanirrohim. Qasas surasi Makka nozil bo'lgan 88 oyat. İmam Ahmad Ma'id Yakrabning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz Abdullohning yoniga kelib, uningdan bizga Tasimim ne 2 qaytim o'qib berishini so'radik. Uni mendan emas, payg'ambar alayhissalomdan o'rgangan kishi, ya'ni Habbab ibn Aratdan so'ranglar dedi. Ondan biz Habbab ibn Aratning yoniga keldik. Habbab radhiyallohu anhu o surni bizga o'qib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Tasimim. Bu ro'shan kitob, ya'ni Qur'on oyatlaridir. İman etgan qavm uchun sana Musa va Fir'avn qissasini haqliq asosda o'qib beramiz. Shubhisizki, Fir'avn Misr zaminida zo'migarlikda haddidan oshdi. Aholisini bo'laklarga bo'lib, ulardan bir toifa, ya'ni Bani Isroilni bo'zaq qildi. Ulardan o'g'illarini o'ltirib, qizlarini xizmatga selish uchun tariq qoldirdi. Fir'avn haqiqatan buzg'unchilardan edi. Biz Misr zaminida bo'zaq qilinganlarga marhamat qilishni iroda qilamiz. Ularni yo'lboshchilardan qilishni, ularni Fir'avn va uning qavmining mulkiga varis qilishni iroda qilamiz. Ularni Misr zaminida kuch-quvvatga ega qilmoqchimiz. Biz Fir'avnga, vaziri Hamonga va ularning qo'shiniga ular, ya'ni bo'zaq qilinganlardan qo'rqadigan narsani, ya'ni Bani Isroilni Misrga hukmron qilishni ko'rsatamiz. Sura Qasas 1-oyatdan 6-oyatgacha. Musa alayhissalom bilan Fir'avn haqidagi xabar va Alloh taolaning u ikkisi haqida nimani iroda qilganligi to'g'risida uzib o'qilgan ilpa harflari haqida yuqorida so'zlanib o'tildi. Bu ro'shan kitob, ya'ni Qur'on oyatlaridir. Ya'ni bu so'zlari ochiq, ma'nilari ro'shan bo'lgan, haqiqiy ishlarni oshkora bayon qiladigan, buningdan burun bo'lgan va kelgusida bo'lmoqchi bo'lgan narsalarning ilmini aytib beradigan kitob Qur'onning oyatlaridir. Iymon etgan qavm uchun sana va Musa va Fir'avn qissasini haqliq asosda o'qib beramiz. Alloh taolo bu vaqt mundaq degan: "Sana eng chiroyli qissani bayon qilib beramiz." Yusuf surasi 3-oyatning bir qismi. Ya'ni biz qissani o'z beti, xuddi sen uni ko'rib turgandek va zo'magarlikda uning ustida hozir bo'lgandek sana so'zlab beramiz. Shubhisizki, Fir'avn Misr zaminida haddidan oshdi. Ya'ni u yo'g'onchilik qildi, takabburlik qildi va chekidan oshdi. U zamin aholisini bo'laklarga bo'lib, ya'ni ularni guruhlarga bo'lib, har guruh odamlarni o'zlarining turmushdagi ishlaridan xolgan ishga soldi. Ulardan bir toifa Isroil avlodini bo'zaq qildi. Ya'ni Isroil avlodini bo'zaq qildi. Ular shu vaqtda zamondoshlarining eng yaxshi kishilaridan edi. Ularning ustiga uchiga chiqqan tarsa, shafqatsiz bu podshohni hukmron qildi. U ularni eng nachar ishlarga solatdi. Ularni kech-kunduz o'z ishlariga va qo'l ostidagilarning ishlariga silib, ularga aram bermaydi. Ya'ni kelib ularning ahonat qilish va kamsitish uchun Fir'avn va uning davlatining o'z qo'li bilan halok bo'lishiga sababchi bo'ladigan bir o'g'il bolaning ulardan tug'ilib kelishidan qo'rqib, Fir'avn va uning mamlakatining odamlari ularning o'g'illarini o'ldirdi. Qizlarini xizmatga selish uchun tariq qoldirdi. Fir'avn bu boladan saqlanish uchun Isroil avlodining erkaklarini o'ldirishga buyruq qildi. Kutilib ketgan taqdirdan hazar aylash hargiz manfaat qilmaydi. Chunki Alloh taolaning belgilagan vaqt kelsa, u hargiz kechiktirilmaydi. Har bir vaqtning hukmi bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: "Biz Misr zaminida bo'zaq qilinganlarga marhamat qilishni iroda qilamiz. Ularni yo'lboshchilardan qilishni, ularni Fir'avn va uning qavmining mulkiga varis qilishni iroda qilamiz. Ularni Misr zaminida kuch-quvvatga ega qilmoqchimiz. Fir'avnga, vazir Hamonga va ularning qo'shiniga ularni, ya'ni bo'zaq qilinganlardan qo'rqadigan narsani, ya'ni Bani Isroilni Misrga hukmron qilishni ko'rsatamiz." Alloh taolo haqiqatan uni ularga ko'rsatdi.
Allah bu haqda mundaq deydi: "Bo'za qilingan qavmni, ya'ni Isroilni biz barakatli qilgan Sham zaminining sharq taraflariga va g'arb taraflariga, ya'ni hamma tarafga varis qildik." İsroil avlodi sabr qilganliklari uchun Parvardigorning ularga qilgan chiroyli va'dasi to'liq ishga oshdi. Firavn va uning qavmining salg'onlari, ya'ni imoratlarini va yasagan, ya'ni bog'lari va ekinzorliklarini vayron qildik. A'rof surasi 137-oyat. Shunday qilib ularni Bani Isroilga miros qilib berdik. Shuara surasi 59-oyat. Firavn o'zining kuch-quvvati bilan Musa alayhissalomdan qutulishni iroda qildi. Lekin o'zi belgilagan ishga xiloflik qilmaydigan, uni ijro qilishda yengilib qolmaydigan buyuk podshoh Alloh taolaning qudrati bilan Firavnning u qilmishi uningga foyda bermadi. Balki Alloh taolaning u hukmi ijro qilindi. Firavnning Musa alayhissalomning qo'lida halok bo'lishi azaldan butunligini bo'yicha amalga oshdi. Bismillahirrohmanirrohim. Musaning onasiga ilhom bilan bildirdiki, Musani emitkin, uning ziyonkashligiga uchrashidan qo'rqsang, uni sandiqqa silib daryoga, ya'ni Nil daryosiga tashlagin. Uni halok bo'larmikin deb qo'rqmagin. Uning firoqidan qayg'urmagin. Uni sana cho'qim qaytaramiz va uni payg'ambarlardan qilamiz. Firavnning oilasidagilar Musani oqibat o'zlariga dushman va xafalikning manbasi qilish uchun Nil daryosidan suzib oldi. Shubsizki Firavn, Haman va ularning qo'shinlari xatolashgan edi. Firavnning ayoli: "Bu bola menga va sana ko'z nuri, ya'ni xushallik bo'lsin. Uni o'ldirmanglar. Balki u bizga foyda yetkazar yoki uni o'g'il qilib olarmiz" dedi. Halbuki ular Firavnning va uning yordamchilarining halokatining Musaning qo'lida bo'lganligini uqmaydi. Sura Qasas 7-8-9-oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning onasiga tadbir qo'llanishning ilhom qilinganligi to'g'risida. Tarixchilarning aytishicha, Firavn Isroil avlodining o'g'illarini ko'p o'ldirib o'tgan. Buning bilan Qibtiylar Isroil avlodini zo'r turkumda o'ldirishdan ularning erlari qolmay, ular qildigan jafoliq ishlarning o'zlarining ustiga yuklanishidan qo'rqqan. Ular Firavnga: "Agar bu ahvol davom qilaversa, ularning cho'nglari o'lib tugaydi, o'g'illari o'ldiriladi. Ularning ayollari, erlari qilgan ishlarni qila olishi mumkin emas. Shuning bilan ishlar bizga qoladi" dedi. Shuning bilan Firavn o'g'illarni 1 yil o'ldirib, 1 yil o'ldirmaslikka buyruq chiqardi. Harun alayhissalom o'g'illar o'ldirilmaydigan yili tug'ildi. Musa alayhissalom bo'lsa o'ldiriladigan yili tug'ildi. Firavnning buningga mas'ul qilingan odamlari bor edi. Tug'ut onalari ayollarni tashkil turadi. Ular kimning homildor ekanligini ko'rsa, uni tizimga oladi. Uning tug'ut vaqti bo'lganda, uning faqat Qibti ayollarla tug'ut onasi bo'ladi. Agar u ayol qiz tug'sa, ular uning chaqilmay ketadi. Agar o'g'il tug'sa, ana shu qassoblar qo'llariga bilangan pichoqlarni ilib uni o'ldirib o'tadi. Alloh ularni rasvo qilib etsin. Musa alayhissalomning onasi Musaga homildor bo'lganda, uningda homildorlikning alomatlari ko'rilmadi. Tug'ut onalari uning homildor ekanligini bilolmadi. Lekin u Musani tuqqanda uning o'ldirilishidan qattiq qo'rqib, nihoyat tit bo'ldi va bolasiga ishi bek og'irdi. Musa alayhissalomni ko'rgan odamning uningga mehr tushib qoladi. Tabiiy va diniy jihatda uni yaxshi ko'rgan odam baxtlidir. Alloh taolo mundaq deydi: "Sana men tarafdan bo'lgan muhabbatni soldim." Taha surasi 39-oyat. Musa alayhissalomning Firavnning uyida tarbiyalanishi to'g'risida. Musa alayhissalomning onasi ziyonkashlikka uchrashdan qo'rqib, qattiq tashvish qilib turgan chaqda, xuddi Alloh taolo aytgandek nima qilish to'g'risida ko'ngliga ilhom bo'ldi. Diliga kechdi, qalbiga ma'lum bo'ldi. Musaning onasiga ilhom bilan bildirdiki, Musani aytmagin. Uning ziyonkashlikka uchrashidan qo'rqsang, uni sandiqqa silib daryoning, ya'ni Nil daryosiga tashlagin. Uni halok bo'larmikin deb qo'rqmagin. Uning firoqidan qayg'urmagin. Uni sana cho'qib qaytaramiz va uni payg'ambarlardan qilamiz. Bu ish mundaq yuz berdi. Musaning onasining uyi Nil daryosining qirg'og'ida edi. U bir sandiqni yasatib, uni daryoning bo'yiga qo'yib qo'ydi. U Musa alayhissalomni imtadi. Agar uning yana biror gumonli odam kirib qolsa, u Musani daryoning qirg'og'iga ilib berib, uni yiliq sandiq silib,
sandıqni bir arg'amchi bilan bog'lab daryoga qo'yib berdi. Bir kuni uning uyiga bir odam kirdi. Uning Musoni uqib qolmaslik uchun onasi Musoni ilib berib, ya'ni shu sanduqni silib daryoga qo'yib berib, sanduqni bog'lab qo'yishni unutib qolgan edi. Suv sanduqni yiqitib olib Firavunning uyining oldidan o'tdi. Kinizaklar uni daryodan suzilib, Firavunning ayolining oldiga ilib kirdi. Kinizaklar sanduqning ichida nima borligini bilolmagan holda ilib kelishdi. Ular Firavunning ayolidan burun ichib qo'yib, gapga qilishdan qo'rqib ochmagan edi. Sanduq ochilganda bek chiroyli, bek umoq, eng kelishgan bir o'g'il bola turadi. U ayol bu bolaga qaragan vaqtida Alloh uning qalbiga bu bolaning muhabbatini soldi. Mana bu ayolning baxtli bo'lganligidir. Alloh bu ayolning izzatli bo'lishini, erining badbaxt bo'lishini iroda qilgan. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: Firavunning oilasidagilar Musoni oqibat o'zlariga dushman va xofliqning manbasi qilish uchun Nil daryosidan suzib oldi. Muhammad ibn Ishoq va boshqalar bu oyatdagi lam oqibatni bildiradigan lam bo'lib, illatni bildirish uchun kelgan emas, chunki ular shu sanduqni suzib olishni iroda qilmagan edi, dedi. Oyatning tashqi ma'nosiga qarasak, ularning so'ziga uyg'un ekanligida shak yo'q. Lekin oyatning ma'nosiga qaraydigan bo'lsak, lam illat uchun kelgan bo'lib hisoblandi. Chunki uning ma'nosi Alloh taolo Musa alayhisalomni ularga dushman va xofliqning manbasi qilish uchun ularga sanduqni suzib olishni taqdir qildi. Bu ularning Musa alayhisalomdan qo'rqadiganligining bema'ni, foydasiz ekanligini ifodalashda kuchli dalil bo'ldi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: Shubsizki Firavun, Haman va ularning qo'shinlari xatolashgan edi. Firavunning ayoli aytdiki: "Bu bola menga va sana ko'z nuri, ya'ni xushallik bo'lsin. Uni o'ltirmanglar." Ya'ni Firavun Musoni ko'rganda uning Isroil avlodidan bo'lib qilishidan qo'rqib, uni o'ltirib etmoqchi bo'ldi. Firavunning ayoli, ya'ni Muzahimning qizi Asiya Musa to'g'risida Firavun bilan talash-tartish qilish boshlaydi. Musoni himoya qiladi. Uni Firavunga yaxshi qilib ko'rsatdi. Asiya mundaq deydi: "Bu bola menga va sana ko'z nuri, ya'ni xushallik bo'lsin." Firavun mundaq deydi: "Sening xalqingni demasam, mening uni qoldirg'im yo'q." Ish amaliyotda shundoq bo'ldi. Alloh taolo Musa alayhisalomni sababi bilan Asiyani hidoyat qildi. Firavunni Musaning qo'li bilan halok qildi. Alloh taolo mundaq deydi: "Balki u bizga foyda yetkazar." Haqiqatan Asiyaga uning foydasi tegdi. Alloh uni uning da'vati bilan hidoyat qildi. Uning sababi bilan uni jannatga o'rinlashtirdi. Yoki uni o'g'il qilib olarmiz. Ya'ni Asiya Musoni bola qilib beqilishni niyat qildi. Chunki uning Firavundan o'g'il bolasi yo'q edi. Alloh taolo mundaq deydi: Halbuki ular uqmaydi. Ya'ni ular o'zlarining Musoni suzilishi bilan Alloh taolaning buyuk va nihoyat hikmatlaridan, keskin dalillardan nimalarni iroda qilganligini bilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Musaning onasi Musaning Firavunning qo'liga tushib qolganligini anglab, as-hoshini yo'qotdi. Uning Allohning bolani qaytarish va'dasiga ishonuvchilardan bo'lish uchun uning ko'nglini xotirjam qilmagan bo'lsak, u bolani oshkorlab qo'yg'ili tas qolgan edi. Onasi Musaning hamshirasiga xabarni o'qib kelish uchun Musaga ergashgan edi. Hamshirasi Musani yiroqdan ko'rib turdi. Holbuki ular uni tonimaydi. O'z onasi kelishdan ilgari Musani sut emgizuvchi ayollarning emitishidan to'sdiq. Musaning hamshirasi: "Sizlarga Musani boqadigan umdan bir oilani ko'rsatib qo'yaymi?" Ular Musani ixlos bilan boqadi dedi. Onasining xushal bo'lishi, qayg'urmasligi va Allohning va'dasining haqiqatligini bilish uchun biz Musani uning qaytardik. Lekin insonlarning to'lisi Allohning va'dasining haqiqatligini bilmaydi. Sura Qasas 10-11, 12, 13 oyat to'g'risida. Musaning onasining qattiq qayg'urishi va Musaning o'z onasiga qaytarilishi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Musaning onasining o'g'lining daryoda yiqib ketganligini bilib, as-hoshini yo'qotganligidan xabar berdi. Ibn Abbos, Mujohid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Abu Ubayda, Zakhok, Hasan Basri, Qatada va boshqalar mundaq deydi: Uning kallasiga faqat Musani o'ylashdan boshqa dunyoning ishlaridan hech ish kirmaydi. Alloh taolo mundaq deydi: Uning
balını qaytarish va'dasiga ishonuvchilardan bo'lish uchun uning ko'nglini xotirjam qilmagan bo'lsak, u balını oshkorlab qo'yg'ili tas qolgan edi. Onasi Musaning hamshirasiga Musa ergashgan dedi. Ya'ni Alloh taolo uni chidamliq qilib ko'nglini xotirjam qilmagan bo'lsa, qattiq g'amga, qayg'u-hasratga cho'mganlikdan o'g'il bolasini yo'qolib ketganligini oshkorlab qo'yg'ili va o'z holini bildirib qo'yg'ili tas qolgan edi. U sir saqlayollig'idek cho'ng bo'lgan qizini buyurib, uningga mundaq dedi. Musaga ergashgan, ya'ni Musaning iziga tushgan. Undan xabar olgan, shahar atroflaridan uning nima bo'lganligini uqqan. Musaning hamshirasi bo'yish uchun uydan chiqdi. U Musani yiroqdan ko'rib turdi. Ibn Abbos uni bir yandan ko'rib turdi deydi. Mujohid uni yiroqdan ko'rib turdi deydi. Qatada xuddi u Musa bilan kar yo'qdek sezdirmay unga qarashga boshladi dedi. Bu ish mundoq edi. Musa alayhissalom Firavnning uyidan o'rin oldi. Bu podshohning ayoli Musaga amroq bo'lib qolgan va uni Firavnning qo'lidan qutuldirib olgan chaqda uni imtish uchun o'rdidagi enik onlarga Musani berdi. Musa ularning birini emgil unimidi. Ondan ular uni imtishga munosib biror ayol tepilib qolar degan umid bilan uni bozorga olib chiqdi. Musaning hamshirasi uni ularning qo'lida ko'rgan chaqda haqiqiy ahvolni oshkorlab qo'ymadi. Ular bu qizning nima ish bilan yurganligini sezmadi. O'z onasi kelishdan ilgari Musani sut emgizguchi ayollarning imtishidan to'sdiq. Ya'ni uni vaqtli harom qildik. Bu Musaning Alloh taolaning dargohida izzatlik, ikromlik bo'lganligi va Alloh taolaning uni o'z onasidan boshqa birini imitishdan saqlaganligi uchundir. Chunki pok va yuksak Alloh uning imitilishi uchun o'z onasiga qaytarilishining sababi qilgan edi. Shundoq bo'lganda onasi ilgirki qo'rqinishdan xotirjam bo'ladi. Musaning hamshirasi uni imtidigan ayol izlab hayronlik ichida yurganligini ko'rganda, sizlarga Musani undan boqadigan bir ayolni ko'rsatib qo'yaymi? Ular Musani ixlos bilan boqadi dedi. Ibn Abbos mundaq deydi. Musaning hamshirasi bu so'zni qilganda, ular uni tutib olib, ustidan shikoyat qildi. Ular uningga u oiladagilarning Musani ixlos bilan boqadiganligini, uningga kuyindiganligini sen nadin bilasan dedi. Hamshirasi ularning uni ixlos bilan beqishi, uning kuyinishi, ularning podshohning xushalligiga ko'ngil bo'lganligi va podshohning manfaatini ko'zlaganligidir dedi. Ular Musaning hamshirasini qo'yib berdi. U ularga bu so'zni qilish bilan ularning arziyat yetkazishidan qutulib, ular bilan Musani onasining yiniga ilib kirdi. Onasi Musani imitivdi, Musa uni emdi. Ular buning bilan qattiq xushal bo'ldi. Xo'sh xabar beruvchi podshohning ayoliga yine qarab ketdi. Asiya Musaning onasini chaqirtib kelib, uningga iltifot ko'rsatdi. Asiya amaliyotda uning Musaning onasi ekanligini bilmaydi. Biroq Musaning uni emganligi uchun uningga nurg'un mollarni berdi. Unda Asiya uningdan o'zining uyida turib, Musani imtib berishni talab qildi. Unda uning talbiga qo'shilmadi. U mening erim va bolalarim bor. Huzuringizda tura olmayman, lekin siz xohlasangiz men uni o'z uyimda imtib beray dedi. Firavnning ayoli bu taklifni qabul qildi. Asiya Musaning onasiga bolani imtish haqqi uchun hadiyalar, kiyim-kechak va nurg'un yaxshi narsalarni berdi. Musaning onasi o'g'li bilan rozi va mamnun bo'lgan holda uyga qaytib keldi. Alloh taolo haqiqatan uning qo'rqinchini, izzat obro'yini va dunyoning rizqiga cho'milgan xotirjam holda o'zgartib berdi. Peshkanlikka yo'liqib, undan qutulg'uchilik bo'lgan vaqt faqat ozgina vaqt. Ya'ni bir kecha kunduz yoki shunchalik bo'lgan edi. Buni Alloh taolo bilguchidir. Ishlar qo'l ilkida bo'lgan Alloh pokdir. Alloh nimani xohlasa shu bo'ladi, nimani xohlamasa shu bo'lmaydi. Alloh taoladan qo'rqadigan kishilarga Alloh har qanday qiyinchilikdan keyin chiqish yo'l berdi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi. Onasining xushal bo'lishi, qayg'urmasligi va Allohning va'dasining haq ekanligini bilish uchun biz Musani uning qaytarib berdik. Ya'ni Musaning onasiga Musani qaytarib berganligini
uni payg'ambarlardan qildiganligi to'g'risida qilgan va'dasining haq ekanligini bilish uchun Alloh taolo Musoni uning qaytarib berdi. Musa alayhissalom onasiga qaytarib berilgan vaqtda onasi uning Alloh taoloning payg'ambarlaridan biri bo'lganligini jazmlashtirdi va uning tabiatiga va shariatiga uyg'un mahalda tarbiyalashga tirishdi. Alloh taolo mundaq deydi: lekin insonlarning to'lisi Allohning va'dasining haq ekanligini bilmaydi. Ya'ni ular Alloh taoloning ishlarining hukmini, u ishlarning yaxshi oqibatini, u ishlarga Alloh taoloning dunyo va oxiratda madihiga loyiq ekanligini bilmaydi. Odamlar yoqtirmaydigan biror ish yuz berib qilishi va shu ishda o'zining oqibati yaxshi bo'lib qilishi mumkin. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: sizlar bir narsani yoqtirmasliginglar mumkin, ammo u sizlar uchun foydalidir. Sizlar bir narsani yoqtirishinglar mumkin, ammo u sizlar uchun ziyonlidir. Baqara surasi 216-oyatning bir qismi. Va mundaq deydi: chunki sizlar yoqtirmaydigan bir ishda Alloh ko'p xayriyatlarni paydo qiluvchi bo'lishi mumkin. Nisa surasi 19-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Musa o'sib yetilganda, aqli to'shqanda uningga payg'ambarlikni va ilmni ato qildik. Biz yaxshilarga mushundaq mukofot beramiz. Musa shahar aholisidan hech kishini ko'rgil bo'lmaydigan bir vaqtda, ya'ni tushlik uyqudagi chog'da shaharga kirdi. O shaharda ikki kishining urushayotganligini ko'rdi. Urushayotganlardan biri o'z qavmidan bo'lsa, yana biri uning dushmani edi. O'z qavmidan bo'lgan odam dushmaniga qarshi uningdan yordam tiladi. Musa uni musht bilan birni urib o'ltirib qo'ydi. Musa aytdi: bu shaytonning ishidir. Shubhisizki shayton ozdiruvchi oshkor dushmandir. Musa aytdi: Parvardigorim, men haqiqatan o'zimga zulm qildim. Menga mag'firat qilgin. Alloh uningga mag'firat qildi. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Musa aytdi: Parvardigorim, menga mag'firat qilganlik ne'mating sababi bilan men hargiz gunohkorlarga yordamchi bo'lmayman. Sura Qasas 14, 15, 16, 17 oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning qibtiylardan bir odamni o'ltirib qo'yganligi to'g'risida. Alloh taolo Musa alayhissalomning qissasining bosh tarafini bayon qilgandan keyin u o'sib yetilib aqliga to'shqanda Alloh uningga payg'ambarlikni va ilmni ato qilganligini bayon qildi. Biz yaxshilarga mushundaq mukofot beramiz. Ondan Alloh Musa alayhissalomning bir qibtini o'ltirib qo'ygan ishining uning Misr diyoridan chiqib Madyan shahariga berishiga, Alloh taolo uningga belgilagan payg'ambarlikka va Alloh bilan so'zlashish shartiga yetishning sababi ekanligini bayon qildi. Alloh taolo mundaq deydi: Musa shahar aholisidan hech kishini ko'rgil bo'lmaydigan bir vaqtda, ya'ni tushlik uyqudagi chog'da shaharga kirdi. Ibn Jurayj Ata Xurasanidan Ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. U vaqt Sham bilan Xubtanning orasidagi vaqt edi. Ibn Munkadir Ata ibn Yasardan Ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. U vaqt chinqi tush vaqti edi. Said ibn Jubayr, Ikrama, Sudi va Qatada qatorliqlarmo mushunga o'xshash dedi. U shaharda ikki kishining urushayotganligini ko'rdi. Ya'ni ular bir-biri bilan takallashib urushayotdi. Urushayotganlardan biri o'z qavmidan bo'lgan, yana biri uning dushmani edi. Ibn Abbos, Qatada, Sudi va Muhammad ibn Ishoq ularning biri Isroil, yana biri Qibti edi dedi. Isroildan bo'lgan odam Musa alayhissalomdan dushmaniga qarshi yordam talab qildi. Musa kishilar ko'rmaydigan fursatdan chong tutib Qibtini urdi. Musa uni musht bilan birni urib o'ltirib qo'ydi. Ya'ni uning ajli to'shqan bo'lib, bir musht bilan o'ldi. Musa aytdi: bu shaytonning ishidir. Shubhisizki shayton ozdiruvchi oshkor dushmandir. Musa aytdi: Parvardigorim, men haqiqatan o'zimga zulm qildim. Menga mag'firat qilgin. Alloh uningga mag'firat qildi. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Musa aytdi: ey Parvardigorim, men qilgan ne'mating sababi bilan, ya'ni meni obro'liq, aziz va ne'matdor qilganliging sababi bilan men hargiz gunohkorlarga yordamchi bo'lmayman. Ya'ni sana kafir bo'lgan va buyrug'ingga xilof qilganlarga yordam qilmayman. Bismillahirrohmanirrohim. Musa aytsa aytganda qo'rqinch ichida atrofiga qarab shahar arlab yuratdi.
Nagahan tüngün onundan yordam tilgan odam bir Qibti bilan urushib turgan holda Musadan yana yordam tiladi. Musa uningga sen haqiqatan oshkora gumroh ekansan dedi. Musa ikkisining o'rtaq dushmani bo'lgan odam yana Qibtiga qo'l uzatmoqchi bo'lganda yordam tilgan odam: "Ey Musa, sen tüngün bir odamni o'ltirgandek meni o'ltirmoqchimisan? Sen zaminda tuzuvchilardan bo'lishni xohlamay, faqat zo'magar bo'lishni xohlaysan" dedi. Sura Qasas 18-19 oyat to'g'risida. O'lguchining sirining fosh bo'lib qilishi to'g'risida. Allah Musa alayhissalomdan xabar berib mundaq deydi. Musa u Qibtini o'ltirib qo'yib, atisi etiganda qo'rqinch ichida atrofiga qarab shahar aralab yuretdi. Ya'ni bu ishning oqibati nima bo'larkan deb uyon-buyon qarab shaharni aralab yuretdi. O ko'chalarning biriga kelganda tüngün Qibtiga qarshi o'zidan yordam so'ragan odamning yana bir Qibti bilan urushayotganligini ko'rdi. Musa uning yonida o'tib ketsa, u Musaning Qibtiga qarshi yordam berishga tovladi. Musa alayhissalom unga mundaq dedi: "Sen haqiqatan oshkora gumroh ekansan. Ya'ni oshkor ozg'un, yomon ishni ko'p qiladigan odam ekansan." Anda Musa o Qibtiga qo'l solmoqchi bo'ldi. Isroillik va odam Musaning bu so'zini anglagandan keyin o'zining ojizligi, zaifligi va xatolashganligi uchun Musani cho'qim o'zini urg'ul keldi deb o'ylab, o'zini qo'g'day uchun Musa mundaq dedi: "Ey Musa, sen tüngün bir odamni o'ltirgandek meni o'ltirmoqchimisan?" Bu voqeani faqat uning bilan Musa alayhissalomla biladi. Uni anglagan Qibti uni esida ching tutib, Fir'avnning darvozasi oldiga berib, uningga bu xabarni yetkazdi. Buni bilgan Fir'avnning g'azabi toshdi va Musani o'ltirmoqchi bo'ldi. Shuning bilan uni nadim bo'lsa tutib kelish uchun uning orqasidan odam avatdi. Bismillahirrohmanirrohim. Bir odam shaharning yiroq yerdan oldirab kelib: "Ey Musa, shubsizki kattalar seni o'ltirishni maslahat qilishyapti. Shahardan darhol chiqib ketgin. Men albatta sen sodiq kishilardanman" dedi. Sura Qasas 20-oyat to'g'risida. Bir odam keldi. Allah bu odamni bir er kishi deb sifatladi. Chunki u Musani tutqili manganlarning yo'lidan mangmay, undan yaqinroq bo'lgan boshqa bir yo'l bilan mangib, Musaning yiniga burun yetib berib, uningga mundaq dedi: "Ey Musa, shubsizki kattalar seni o'ltirishni maslahat qilishyapti. Shahardan darhol chiqib ketgin. Men albatta sen sodiq kishilardanman." Bismillahirrohmanirrohim. Musa qo'rqinch ichida atrofga boqqan holda shahardan chiqdi. U: "Ey Parvardigorim, meni zolim qavmdan qutqizgin" dedi. U Madiyan tarafga yuzlangan chaqda Parvardigorim meni to'g'ri yo'lga yetaklash mumkin dedi. Musa Madiyandagi bir buloqning yoniga kelganda mollarini sug'urayotgan bir to'p kishilarni ko'rdi. Ulardan boshqa yana qo'ylarini suvdan to'sib turgan ikki ayolni ko'rdi. Musa ularga: "Sizlarga nima bo'ldi? Yana qo'ylaringlarni suvdan to'sib turibsizlar-ku" dedi. Ular: "Podachilar qo'ylarini sug'urib bo'lgandan keyin, ondan biz sug'urmaymiz, otimiz bo'lsa yashinib qolgan bo'laydir" dedi. Musa ularning qo'ylarini sug'urib berdi. Ondan orqasiga burilib, bir daraxtning soyasiga berib o'ltirib, "Parvardigorim, men rizqdan nimani bersang, men haqiqatan ona muhtoj" dedi. Sura Qasas 21, 22, 23, 24-oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning Madiyan shahriga berishi va uning ikki ayolning qo'ylarini sug'urib berishi to'g'risida. U odam Musa alayhissalomga Fir'avn va davlat ishidagi kishilarning Musani o'ltirish uchun yig'ilib maslahat qilganlik xabarini qilganda, Musa Misr zaminida o'z yolg'iz chiqib ketdi. Bu uning yuragini ezdi. Balki u g'oyibdan bo'lgan xotirjamlik, ne'mat va bir boshqarishning ichida edi. Musa qo'rqinch ichida atrofga boqqan holda shahardan chiqdi. Ya'ni atrofni kuzatgan holda chiqdi. U: "Ey Parvardigorim, meni zolim qavmdan qutqizgin" dedi. Ya'ni Fir'avndan va uning tabiatidagi kattalardan qutqizgin dedi. Aytilishicha, pok va yuksak Allah Musaga bir otliq farishtani avatgan. Farishta uning yo'l boshlagan ekan. Buni Allah bilguchidir. U Madiyan tarafga yuzlangan chaqda, ya'ni cho'ng yo'lni bo'ylab Madiyan tarafga yo'l olganda, u buningdan xushal bo'lib, "Parvardigorim, meni to'g'ri yo'lga yetaklashi mumkin" dedi. Ya'ni eng to'g'ri yo'lga yetaklashi mumkin dedi. Amaliyotda Allah shunday qildi. Allah Musa alayhissalomni dunyo va oxiratda to'g'ri yo'lga boshladi. Uni hidoyat topquchi va to'g'ri yo'lga yetaklovchi qildi. Musa Madiyandagi bir buloqning yoniga kelganda, mollarini sug'urayotgan bir to'p kishilarni ko'rdi.
Ya'ni qo'ylarini sug'urayotgan bir jamoani ko'rdi. Ulardan boshqa yana qo'ylarini suvdan to'sib turgan ikki ayolni ko'rdi. Ya'ni u ikki ayol qo'ylarini ana shu podachilar bilan aralashib buloq bo'yiga berib qolsa, o'zlarining ulardan azar yeyishidan qo'rqib to'sib turadi. Musa alayhissalom o ikki ayolni ko'rgan chaqda ularga ichi og'rib yordam qilgisi keldi. Musa ularga sizlarga nima bo'ldi? Ya'ni qo'ylaringlarni suvdan to'sib turibsizlar-ku dedi. Ya'ni podachilar bilan buloq bo'yiga bormasliklaringning sababi nima? Ular podachilar qo'ylarini sug'urib bo'lgandan keyin andin biz sug'urmaymiz, otimiz bo'lsa yashinib qolgan buvaydir dedi. Ya'ni avlar buloqni bo'shatmoqcha bizga qo'ylarimizni sug'urish navbati kelmaydi. Mana bu sen ko'rib turgandek qo'ylarimizni to'sib turishimizning sababidir dedi. Alloh taolo mundaq deydi. Musa ularning qo'ylarini sug'urib berdi. Ondan orqasiga burilib bir daraxtning soyasiga berib o'ltirib, Parvardigorim, men rizqni nimani bersang, men haqiqatan uning muhtoj dedi. Ata ibn Sa'ib mundaq deydi. Musa alayhissalom ey Parvardigorim, men rizqni nimani bersang, men haqiqatan uning muhtoj deganni u ayollarning biriga anlatib turib dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning yana o ikki ayolning biri Musaning yeniga uyatchanlik bilan minib kelib, qo'ylarimizni sug'urib berganligining haqqini berish uchun atam seni rastla chaqirdi dedi. Musa uning yana Shuaybning qishig'iga kelib ahvolni hikoya qilib berdi. Shuayb qo'rqmag'in, zalim qavmdan qutulding dedi. Ularning yana ayollarning biri aytdi: "Ey ata, uni sen ishlatgan. Bu sen ishlatganlarning eng yaxshisidir, kuchli ishonchlidir." O yani Shuayb aytdi: "Men 8 yil ishlab berishing badaliga sen bu ikki qizimning birini berishni xohlayman. Agar 10 yilni to'shqizib versang, o ixtiyoring. 10 yilni shart qilib seni mushaqqatga selib qo'yishni xohlamayman. Xudo xolsa mening yaxshi odam ekanligimni bayqaysan." Musa aytdi: "Bu ikkimizning oramizdagi to'xtamdir. Ikki muddat, ya'ni 8 yil bilan 10 yilning qaysisini to'shqizsam to'shqizay. Menga ortiqcha talab qo'yishga bo'lmaydi. Alloh bizning so'zimizga guvohdir." Sura Qasas 25, 26, 27, 28 oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning bu ikki ayolning otasining oldiga kelishi va qo'y beqib berish badaliga uning o ikkisining biriga uylanmoqchi bo'lganligi to'g'risida. Bu ikki ayol qo'ylarini haydab otasining yeniga tezlik qaytib kelganda, ularning otasi ularning tez qaytib kelganligining sababini bilolmay, ulardan nemish bo'lganligini so'radi. Ular otasining bir odamning o'zlariga yordam qilganligini so'zlab berdi. Otasi ikki qizining birini uni kishini chaqirib kelishga avatdi. Ularning, ya'ni o ikki ayolning biri Musaning yeniga uyatchanlik bilan minib kelib, ya'ni hur ayollar hijab ichida yuradi, minib keldi. Mo'minlarning xalifasi Umar ibn raziyallohu anhuning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qilindi. O qiz ich kiyimini Musadan yoshirgan holda minib keldi. İbn Abu Hatim Amr ibn Maymunadan Ömerning mundaq deganligini rivoyat qildi. O qiz yuzini kiyimi bilan to'sgan holda uyatchanlik bilan minib keldi. O to'la gap qildigan va to'la mangdigan ayollardan emas edi. Qo'ylarimizni sug'urib berganligining haqqini berish uchun atam seni rastla chaqirdi dedi. O qiz nihoyat adab bilan so'zildi. Musaning shaklinib qolmaslik uchun uni otasining yeniga hech qanday sababsiz chaqirmadi. Balki u mundaq dedi: "Qo'ylarimizni sug'urib berganligining haqqini berish uchun atam seni rastla chaqirdi. Ya'ni qo'ylarimizni sug'urib berganliging uchun u sana haq berdi." Musa uning, ya'ni Shuaybning qishig'iga kelib ahvolni hikoya qilib berdi. Ya'ni uningga nemish bo'lganligini, yurtidan nima sababdan chiqqanligini Shuayb alayhissalomga so'zlab berdi. Shuayb qo'rqmag'in, zalim qavmdan qutulding dedi. U Musaga ko'nglingni xotirjam va xushal tutqin. Sen haqiqatan ularning mamlakatidan chiqib ketding. Ular bizning yurtimizga hukmronlik qilish haqqi yo'q. Shuning uchun zalim qavmdan qutulding dedi. Ularning, ya'ni ayollarning biri aytdi: "Ey ata, uni sen ishlatgan. Bu sen ishlatganlarning eng yaxshisidir, kuchli ishonchlidir." Ya'ni Shuayb alayhissalomning ikki qizining biri shundaq dedi. Aytilishicha, u Musa alayhissalomni chaqirg'il borgan qiz ekan. U otasiga: "Ey ata, sen uni ishlatgan. Ya'ni bu qo'ylarni beqish uchun ishlatgan" dedi.
Ömer İbn Abbas, Şureyh Qazi, Abu Malik, Qatada, Muhammed İbni İshaq ve bir qancha kişiler mundaq deydi. O kız bu sen işletkenlerinin en yaxşısıdır, küçlük işençliktir degan çağda atası o kızdan sen bunu nereden bildin deb so'radi. Kız atasiga mundaq dedi. O hakikaten 10 kishi aran ko'taradigan toshni yolg'iz ko'tardi. Shak shubasizki men uning oldida yo'l boshlab mangan edim. O bana arkamda meni eğer men yoldan izib qoldik bo'lsam, oldi tarafimga tashiytang. Men bunun bilan mangdigan yo'lning qaysi ekanligini bilib olaman dedi. Abdullah ibn Abbas mundaq deydi. Burun o'tganlardan eng farosatli insonlar 3dir. Birinchisi Abu Bakr. O Ömer'ge ya'ni payg'ambar alayhissalom vafotiga qoyil qilishda o'z farosatini ko'rsatgan edi. Ikkinchisi Yusuf alayhissalomning xo'jayinidir. U ayoliga uni yaxshi kutgan degan edi. Üçüncüsü Musa aleyhisselam'ın o hemrahidir. O ata sen onu işletken, bu sen işletkenlerin en yaxşısıdır, güçlük, işençliktir degen dedi. Şuayb aleyhisselam bana 8 yıl işlet berişin bedeliga sana bu iki kızımdan birini berishni xalayman. Eğer 10 yılını to'shqizib etsammi, o mu ixtiyoring dedi. Yani bu yaşlanıp kalgan bu vay Musa'dan onun koylarını beqib berish bedeliga bu iki kızdan birini onunla berdiganligini şart kıldı. O Musa'ga koyumni 8 yıl beqib bergen. Eğer yani 2 yılını qo'shib beqib etsan, o mu senin ixtiyoring, biroq manga 8 yıl yeterlikdir dedi. 10 yılını şart qilib seni mushaqqatga selib qo'yishni xohlamayman. Allah xolasa mening yaxshi odam ekanligimni bayqaysan. Yani 10 yılını şart qilib sana jafo solmayman. Erziyet yetkizmeymen. Sen bilen talaşmaymen. Allah Teala Musa aleyhisselamdan haber verip bundaq deydi. Musa aytdi. Bu ikkimizning aramızdaki to'xtamdir. İki müddet yani 8 yıl bilen 10 yıldan qaysini to'shqizsam to'shqizay. Men ortiqcha talab qo'yishib bo'lmaydi. Allah bizning so'zimizga guvohdir. Yani Musa hakikaten qiynatisiga ish sening deganingdek bo'lsin. Meni 8 yıl ishlatgan. Eğer men 10 yılını to'shqizib etsam, o mening ixtiyorim bo'lsin. Men qachon o 2 muddatning azroqini ado qilsam, sana bergan va'damdan qutulaman va aramizdagi shartdan chiqaman dedi. Shuning uchun o 2 muddat, ya'ni 8 yil bilan 10 yilning qaysini to'shqizsam to'shqizay, menga ortiqcha talab qo'yishga bo'lmaydi. Ya'ni menga gunoh bo'lmaydi. Garchi komil to'shqizish ruxsat yo'li bilan bo'lsa-mu, lekin u yana bir tarafdan tashqi dalil bilan aytganda afzaldir. Allah Teala bu vaqt mundaq degan. Minadan aldirab 2 kunda qaytgan odamga hech gunoh bo'lmaydi. Ta'xir qilib qaytgan odamga hech gunoh bo'lmaydi. Baqara surasi 3-oyatning bir qismi. Hamza ibn Amir Aslami ro'zini ko'p tutadigan odam edi. O payg'ambar alayhissalomdan safarda ro'za tutish haqida so'raganda payg'ambar alayhissalom xalsan ro'za tutgan, xalsan tutmagan deb javob bergan edi. Aslida ro'za tutish boshqa dalilga asoslanganda afzal bo'lsa-mu, payg'ambar alayhissalom uning ruxsat yo'lini ko'rsatib qo'ygan edi. Bu oyat va hadis Musa alayhissalomning cho'qim 2 muddatning kamilroqini, to'liqroq ado qilganligini ko'rsatadigan dalildir. İmam Buxoriy Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Hira ahlidan bir Yahudi mendan Musa 2 muddatni qaysini tamomladi deb so'radi. Men bilmayman. Arab alimining yine beri so'rab baqay dedim. Ondan İbn Abbasning yine kelib, undan so'radim. O Musa 2 muddatni uzunroqini va yaxshiroqini tamomladi. Agar Alloh taolaning payg'ambar bir ishni qilaman desa, uni qiladi dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Musa o'zaro kelishgan muddatni, ya'ni kelishgan muddatning to'liqroq bo'lgan 10 yilni to'shqizgandan keyin ayolin ilib Misrga qarab yo'lga chiqdi. U Tur tog'i tarafida o't ko'rdi. U ayoliga shubsizki men yiroqda o't ko'rdim. U yerda men sizlarga bir xabar elib kelay. Ya sizlarning istinishinglar uchun o'tdan bir parcha cho'g' elib kelay dedi. Musa alayhissalom o'tning yiniga kelib, uning o't emas, nur ekanligini bildi. Musa u o'tning yiniga kelganda vodining o'ng tarafining girvikiga to'g'ri keldigan muborak joydagi daraxt tarafda mundaq nida keldi. Mundaq nida anglandi. Ey Musa, sana so'z qilayotgan men haqiqatan olamlarning parvardigori Allohdurman. Sen asongni tashlagan.
Musa aslının go'yo ejderhodek tez harakatlanayotganligini ko'rganda orqasiga burilib qochdi. Keyniga qaramadi. Nido qilindiki, "Ey Musa, oldinga mang'in, qo'rqmag'in. Sen haqiqatan qo'rqinishdan amin bo'lg'uchilardansan. Qo'lingni qo'yningga solg'in. U hech qanday illatsiz bir parcha oydek parlab, oppoq bo'lib chiqdi. Qo'rqinishni dafi qilish uchun qo'lingni yig'ib olgin, ya'ni qo'yningga selib olgin. Bu ikkisi Firavunga va uning qavmining cho'nglariga Parvardigoring tarafidan kelgan pakitdir. Ular haqiqatan bizning itoatimizdan chiqquvchi fosiq qavm edi." Sura Qasas 29, 30, 31, 32 oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning Misrga qaytishi va uning yo'l ustida payg'ambarlikka va mo'jizalarga sazovor bo'lishi to'g'risida. Ilgirki oyatda Musa alayhissalomning ikki muddatning to'liqroqini, mukammalroqini va yaxshiroqini to'shqizganligini bayon qilindi. Buni ham bu oyatdan tushunishga bo'ladi. Chunki Alloh taolo mundaq deydi: Musa muddatni to'shqizgandan keyin, ya'ni ikki muddatning to'liqroqini tamomlagandan keyin ayolini ilib Misrga qarab yo'lga chiqdi. Tafsirshunoslar mundaq deydi: Musa yurtini va urug' tuqqanlarini seg'indi. Ondan ularni Firavun va uning qavmidan yo'shurun holda ziyorat qilishga bel bog'ildi. U ayolini va qiynatisi bergan qo'ylarni ilib, yomg'irli, qorong'u, sovuq bir kechada yo'lga chiqdi. U bir joyga tushgan qildi. U har qatim isinish uchun o't yoqsa, o't tutashqa unamadi. Musa bundan hayron qoldi. Shundoq turganda u Tur tog'i tarafida o't ko'rdi. Ya'ni o yiroqda o'tning yo'rib turganligini ko'rdi. U ayoliga aytdi: "Shubsizki, men yiroqdan o't ko'rdim, sizlar saqlab turinglar. Ya'ni men o'tning yiniga berib kelguncha sizlar bu yerda kutib turinglar. Men sizlarga bir xabar ilib kelay." Musaning bundoq deyishiga sabab chunki u cho'lda yo'ldan izib ketgan edi. "Ya sizlarning isinishinglar uchun o'tdan bir parcha cho'g' ilib kelay." Alloh taolo bundoq deydi: Musa o'tning yiniga kelganda vadining o'ng tarafining girvikiga to'g'ri keladigan muborak joydagi daraxt tarafdan bundoq nido anglandi. Ya'ni vadining o'ng tarafiga yaqin keladigan g'arbiy tog' tarafdan nido anglandi. Alloh taolo bu vaqtda bundoq degan: "Ey Muhammad, biz g'arbiy tog'ning bir tarafidan Musaga vahiy nozil qilganimizda sen yo'q eding." Qasas surasi 44-oyatning bir qismi. Bu shuni ko'rsatib turibdiki, Musa o'tni ko'zlab qibla tarafga mangan edi. G'arbiy tog' uning o'ng yonida edi. O't bo'lsa vodiga yaqin yerdagi tog'ning etkidagi bir tup yeshil daraxtda kuyib turibdi. Musa o'tdan hayron bo'lib to'xtadi. Parvardigori uningga vodining o'ng tarafining girvikiga to'g'ri keladigan muborak joydagi daraxt tarafdan nido qildi. Alloh taolo mundaq dedi: "Ey Musa, sen so'z qilayotgan men haqiqatan olamlarning Parvardigori Allohdirman." Ya'ni sana xitob qilayotgan, sana so'z qilayotgan zot olamlarning Parvardigoridir. U xoliqini qiluvchidir. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Uningdan boshqa hech Parvardigor yo'qdir. Alloh o'z zotida, sifatlarida, so'zlarida va ishlarida mahluqotlarga o'xshab qilishdan ustundir. Ulug' va pokdir. Sen asani tashlagan, ya'ni qo'lingdagi asani tashlagan. Allah tövendeki ayetida Musa'nın qo'ldagi narsaning hosikelligiga iqror qildirgan edi. Ey Musa, o'ng qo'lingdagi nima u? Musa aytdi: "O mening asam. Uningga tayiniman, uning bilan qo'ylarimga g'azon qilib beraman. Uningda mening yana boshqa ehtiyojlarim bor." Taha surasi 17-18-oyatlar. Oyatning ma'nosi sen bildigan bu asani yerga tashlagan. Musa uni tashladi, u nagahan mangayotgan bir yilanga aylandi. Taha surasi 19-20-oyatlar. Musa o'zi gap qilayotgan, xitob qilayotgan zotning bir narsaga vujudga kel deb vujudga keltira oladigan Alloh ekanligini tunib yetdi. Bu vaqtda Taha surasida so'zlangan edi. Alloh taolo bu yerda mundaq deydi: Musa sening go'yo ejderhodek tez harakatlanayotganligini ko'rganda orqasiga burilib qochdi. Ya'ni u nihoyat cho'ng, 4 futi nihoyat tom, og'zi kamardek cho'ng, qo'zuq va eg'iz tishlari nihoyat yuqori ovozda g'urishlaydigan intayin qo'rqinchli bir maxluq bo'lib, uning harakati nihoyat tez edi. Agar u uchirgan qo'ram toshni yutib tashlasa, tosh uning eg'izida dumlab xuddi tog'dan jilg'iga qo'ram tosh dumlab tushayotganda guldir qaras chiqargan holatda vahshiy edi. Shu vaqtda Musa orqasiga burilib qochdi. Keyiniga qaramadi. Ya'ni u orqasiga qarab solmadi.
Chunki insonning tabiati uningdan shirkinatdi. Alloh taolo Musaga: "Ey Musa, oldinga mang'in, qo'rqmag'in. Sen haqiqatan qo'rqinishdan amin bo'lg'uchilardansan" degan chaqda u orqasiga yenib ilgirki joyga kelib to'xtadi. Ondan Alloh taolo mundaq dedi: "Qo'lingni qo'yningga solg'in. U hech qanday illatsiz bo'lib, oq bo'lib chiqadi." Ya'ni qo'lingni qo'ltiqingga silib, ondan uni chiqarsang, u go'yo chaqmoq chaqqan chaqdagi bir parcha porliq nurdek nur chechib chiqadi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq dedi: "Illatsiz, ya'ni hech qanday bir kasalning alomati yo'q bo'lgan oq bo'lib chiqadi." Alloh taolo mundaq deydi: "Qo'rqinishni dafi qilish uchun qo'lingni yig'ib olgin." Musa alayhissalom biror narsani qo'rqsa, qo'rqinishni ketkizitish uchun qo'lini ko'kragining ustiga yig'ib olishga buyurildi. Agar u shunday qilsa, o'zidagi qo'rqinish ketadi. Biror odam bu usulni payg'ambarga iqtido qilgan asosda ishlatib, qo'lini ko'ksiga qo'ysa, Alloh xolsa uning qo'rqinchi tugishi yoki pasayishi mumkin. Alloh taologa ishonch qilishimiz lozim. Bu ikkisi Firavunga va uning qavmining cho'nglariga Parvardigoring tarafidan kelgan pokitdir. Ya'ni hasini tashlasa, uning mang'ayotgan bir yilonga aylanishi, qo'lini qo'yniga solsa illatsiz oppoq bo'lib chiqishi, payg'ambarni tanlovchi Alloh taoloning qudratini ko'rsatadigan va bu odatdan tashqari ish qo'lida yuz bergan kishining rost payg'ambar ekanligini isbotlaydigan keskin va ochiq ikki dalildir. Bular Firavunga va uning qavmining cho'nglariga va ularga ergashuvchilarga Alloh tarafidan kelgan keskin dalillardir. Ular haqiqatan fosiq qavm edi. Ya'ni ular Alloh taolaning itoatidan chiqqan, Alloh taolaning amriga va diniga osiylik qilgan kishilar edi. Bismillahirrohmanirrohim. Musa aytdi: "Parvardigorim, men haqiqatan ulardan bir odamni o'ldirib qo'ydim. Shuning uchun ularning meni o'ldirishidan qo'rqaman. Qarindishim Harunning tili meningdan ravondir. Uni men bilan payg'ambarligimni tasdiqlaydigan yordamchi qilib avatgin. Men haqiqatan ularning meni inkor qilishidan qo'rqaman." Alloh aytdi: "Qarindishing orqali men seni kuchaytimiz. Ikkanglarni g'olib qilamiz. Shuning uchun ular ikkanglarga ziyonkashlik qila olmaydi. Sizlar ikkanglar va ikkanglarga ergashganlar bizning oyatlarimiz orqali g'alaba qilasizlar." Sura Qasas 33, 34, 35-oyat to'g'risida. Musaning Alloh taoladan qarindishi Harunni o'ziga yordamchi qilib berishni so'rashi va uning tilkining ijobat qilinishi to'g'risida. Musa faqat Firavunning qahridan qo'rqib Misrdan qochib chiqqan edi. Alloh taolo uni Firavunga da'vatchi bo'lib berishga buyurganda Musa aytdi: "Parvardigorim, men haqiqatan ulardan bir odamni o'ldirib qo'ydim. Ya'ni ana shu Qibtini o'ldirib qo'ydim. Agar meni ko'rsa, ularning meni o'ldirib qo'yishidan qo'rqaman. Qarindishim Harunning tili meningdan ravondir." Bu ish mundoq edi. Musa alayhissalomning tili so'zlashda eg'ir edi. Buning sababi u kichik vaqtida oldiga bir tal cho'g' bilan bir tal xurmani tanlashga qo'yilganda u cho'g'ni ilib eg'iga solgan edi. Shuning bilan uning tili so'zlashda eg'ir bo'lib qoldi. Shuning uchun u mundoq degan edi: "Tilimdan kekeshlikni ko'tarib o'tgin. Ular mening so'zimni tushunsin. Menga oilamdan qarindishim Harunni yordamchi qilib bergin. Uning bilan meni texmi kuchaytgin. Mening ishimga uni sherik qilgin." Taha surasi 27-oyatdan 32-oyatgacha. Ya'ni sen meni buyurgan bu buyuk ishda payg'ambarlikni va da'vatni bu hakavur zolim haqqa qarshi podshohga yetkazish yo'llaridagi eg'irchiliklarga bardoshlik berishda u menga hamnafas bo'ladi. Shuning uchun u mundoq deydi: "Qarindishim Harunning tili meningdan ravondir. Uni men bilan payg'ambarligimni tasdiqlaydigan yordamchi qilib avatgin. Ya'ni uni so'zlarimni va Alloh taoladan yetkazgan xabarimni tasdiqlaydigan, da'vatimni qo'llaydigan yordamchi vazir qilib avatgin. Chunki insonlarga ikki odamning yetkazgan xabari bir odamning yetkazgan xabari qaraganda bakrak ta'sir qiladi. Shuning uchun u mundoq deydi: "Men haqiqatan ularning meni inkor qilishidan qo'rqaman." Muhammad ibn Isoq mundoq deydi: "Payg'ambarligimni tasdiqlaydigan yordamchi qilib avatgin." Ya'ni u mening ularga qilgan so'zlarimni ularga bayon qilib berdi. Chunki u mendan ular tushunolmagan narsalarni tushunadi.
Musa alayhissalom yordamchi talab qilganda Alloh taolo mundaq deydi: "Qarindishing orqali seni kuchaytimiz." Ya'ni payg'ambar bo'lishni talab qilgan qarindishing bilan sening payg'ambarligingni kuchaytimiz. Da'vatingni g'alabalik qilamiz. Bu haqda yana bir oyatda Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Musa, sening so'ragan narsalaring sana berildi." Taha surasi 36-oyatning oyat. Alloh taolo yana mundaq deydi: "Uningga biz marhamat qilib qarindishi Harunni payg'ambar qilib berdik." Maryam surasi 53-oyat. Shuning uchun ba'zi salaflar hech kim Musa alayhissalom qarindishiga yordam qilgandek yordam qilgan emas, Musa uningga shafaat tiladi deydi. Alloh uni Musa bilan payg'ambar va elchi qilib Fir'avn va uning tabialariga avatdi. Shuning uchun Alloh Musa haqida mundaq degan edi: Musa Allohning dargohida obro'li edi. Azab surasi 69-oyat. Ikkanglar ne g'olib qilamiz, ya'ni yengilmas pokit qilamiz. Shuning uchun ular bizning oyatlarimiz bilan ikkanglarga ziyonkashlik qilmaydi. Ya'ni Allohning oyatlarini ikkanglarning tabliq qilganliklari sababi bilan ularning sizlarga ziyonkashlik qilishiga hech yo'l qo'yilmaydi. Alloh bu vaqtda mundaq deydi: "Ey payg'ambar, Parvardigoring tarafidan sana nazil qilingan ahkomlarni hammasini yetkazgin. Agar to'liq yetkazmasang, Alloh topshirgan vazifani ado qilmagan bo'lasan. Allah seni kishilarning ziyonkashligidan saqlaydi." Maida surasi 67-oyat. Ular ya'ni payg'ambarlar Allohning amr farmonlarini yetkazadi. Allohdan qo'rqadi. Allohdan boshqa hech kishidan qo'rqmaydi. Ey Muhammad, senmi Allohdan g'ayridan qo'rqmaslikqa shu payg'ambarga ergashgin. Shu payg'ambarlarga ergashgin. Alloh hamisha ishlardan hisob olishga yetarlikdir. A'zob surasi 39-oyat. Ya'ni Alloh yordam qilishda, qo'llashga, quvvatlashga yetarlikdir. Shuning uchun Alloh dunyo oxiratdagi g'alabaning Musa bilan Harun uchun va ular ergashganlar uchun bo'lganligi haqida xabar berib mundaq deydi: "Sizlar ikkanglar va ikkanglarga ergashganlar g'alaba qilasizlar." Alloh bu vaqt mundaq degan: "Alloh Lavhul Mahfuzda men va mening payg'ambarlarim cho'qim g'alaba qilamiz" deb yozdi. Alloh haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Mujadala surasi 21-oyat. Ya'ni mundaq deydi: "Shak shubsizki biz payg'ambarlarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta, payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan guvohchilar hozir bo'ladigan kunda albatta yordam beramiz." Mu'minun surasi 51-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Musa ularga bizning ro'shan mo'jizalarimizni elib kelganda, ular bu o'ydirib chiqarilgan sehrdir. Bizning ota-bovularimizning zamonida bundaq narsalarning borligini anglamagan edik dedi. Musa aytdi: "Parvardigorim, o'zining dargohidan kimning hidoyat elib kelganligini, oxiratning yaxshi oqibatiga kimning eg bo'lganligini obdan biladi. Zolimlar, ya'ni Allohga yolg'onni choplovchilar, fojirlar cho'qim muvaffaqiyat qozonolmaydi." Sura Qasas 36-37-oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning Fir'avn va uning qavmi oldidagi ahvoli to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda Musa alayhissalom bilan qarindishi Harun alayhissalomning Fir'avn va uning davlat arboblarining oldiga berib, o'zlariga Alloh tarafidan berilgan Alloh taolaning bor va birligini e'tirof qilish, Alloh taolaning amr farmonlariga ergashish haqidagi da'vatining rost ekanligini ko'rsatadigan mustahkam dalillarni, g'olib mo'jizalarni Fir'avnga tanlaganligini xabar qiladi. Fir'avn va uning davlat arboblari buni o'z ko'zlari bilan ko'rgan. Uning Alloh tarafidan ekanligiga jazm qilgan va ishongan chaqda ularning kufrligi haddidan eshib haq bilan qarshilashishga, buxton choplashga burilib ketdi. Ana shu ularning haddidan oshganligi va haqga ergashishdan takabburlik qilganligi uchundir. Ular bu o'ydirib chiqilgan sehrdir dedi.
ya'ni yasab chiqilgan sehrdir. Ular Musaga hiyla-mikr, yuz obro'y bilan qarshi chiqmoqchi bo'ldi. Bu qilmishlarining ularga qilcha foydasi bo'lmadi. Bizning ota-bobolarimizning zamonida bundaq narsalarning borligini anglamagan edik. Ya'ni ular hech shirki bo'lmagan, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilish degan bundaq ishning borligini anglamagan edik. Biz ota-bobolarimizdan biror odamning bu dinda ekanligini ko'rmadik. Biz faqat kishilarning Allohga boshqa ilohlarni sherik qilganligini bilamiz, deyishdi. Musa alayhissalom ularga javoban mundoq dedi: Parvardigorim o'zining dargohidan kimning hidoyat ilib kelganligini, oxiratning yaxshi oqibatining kimga ega bo'lganligini obdan biladi. Ya'ni Alloh men yoki sizlardan kimning hidoyat ilib kelganligini obdan biladi. Kelgusida oramizda adil hukm chiqaradi va kimning yordamga, zafarga, qo'llashga erishadiganligini obdan biladi. Ular cho'qim muvaffaqiyat qozonolmaydi. Ya'ni Alloh taologa sherik keltiruvchilar oqibatda g'alaba qozonolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Firavun aytdi: "Ey kattalar, men o'zimdan boshqa yana bir ilohning borligini bilmayman. Ey Haman, mening uchun pishirib egiz bir bino solg'in. Men Musaning ilohini ko'rishim mumkin. Men haqiqatan uni osmonlarda bir parvardigor bor degan da'vosida yolg'onchilardan gumon qilaman." Firavun va uning qo'shini Misr zaminida zulm qilib iymon etishga bo'yin tovliq qildi. Ular o'zlarini biz tarafga qaytarilmaymiz, ya'ni qiyomat va qayta tirilish yo'q, hisob elinishmi, jazo tortilishmi yo'q deb gumon qildi. Biz Firavunni va uning qo'shinlarini jazoladik. Ularni dengizga tashlab etdik, ya'ni ularni dengizga g'arq qilib etdik. Ulardan bir odammi saq qolgani yo'q. Ey Muhammad, zolimlarning oqibatining qandoq bo'lganligiga ibrat ko'zi bilan qarag'in. Ularni biz do'zaxga undaydigan peshvolar qildik. Ya'ni ularni biz dunyoda gumrohlar agishadigan kufrning boshliqlari qildik. Qiyomat kuni ular yordamga erisholmaydi. Ya'ni qiyomat kuni ulardan azobni dafiy qiladigan madadkor bo'lmaydi. Ularga bu dunyoda la'natni agishtirdik. Ya'ni ularga bu dunyoda Alloh, farishtalar va mu'minlar la'nat o'qiydi. Qiyomat kuni ular Allohning rahmatidan yiroq qilinuvchilardir. Sura Qasas 38, 39, 40, 41, 42 oyat to'g'risida. Firavunning cho'ngchilik qilishi va uning yomon oqibati to'g'risida. Alloh Firavunning kufrlik qilganligi, chekidan oshganligi va o'zini iloh qilib ko'rsatishda yolg'onni to'qib chiqqanligi haqida xabar berdi. Alloh taolo Firavunga la'nat qilsin. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Firavun qavmini go'llaganlikdan qavmi uningga itoat qildi. Zuhruf surasi 54-oyatning bir qismi. Chunki u ularni o'zining iloh ekanligini e'tirof qilishga chaqirganda, ular aqlning kamligi va zehnning ojizligidan uni qabul qildi. Shuning uchun u: "Ey kattalar, men o'zimdan boshqa yana bir ilohning borligini bilmayman" dedi. Alloh taolo uningdan xabar berib mundoq deydi: "U sehrgarlarni, askarlarni, tavallarini to'pladi, ham nido qildi. Dedi: Men sizlarning buyuk parvardigoringlar bo'laman." Alloh uni dunyo va oxiratning azobi bilan jazoladi. Shak shubhisizki, Allohdan qo'rqadiganlar bundan ibrat oladi. Naziyat surasi 23-oyatdan 26-oyatgacha. Ya'ni u qavmini yig'ib ularga yuqori ovoz bilan iloh da'vosiga so'zini ochiq qildi. Ular quloq solgan va itoat qilgan holda uning ilohlik da'vosini qabul qildi. Shuning uchun Alloh uningdan intiqom oldi va boshqalar uchun uni dunyo va oxiratda ibrat elishga tegishli qildi. Texi Firavun bu so'zni Musaga qaratib mundoq degan edi: "Agar mendan g'ayrini iloh qilib olgan bo'lsang, sen cho'qim zindonga tashlayman."
Şuara suresi 29 oyatning bir qismi. Ey Haman, mening uchun pishirib egiz bir bino salg'in. Men Musaning ilohini ko'rishim mumkin. Ya'ni Firavun o'zining vaziri, tavasidagilarning boshqaruvchi davlat maslahatchisi Hamanni o'zi uchun pishirib nihoyat egiz va yuksak bir qasr silishga buyurdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Firavun vazir Hamanga: "Ey Haman, menga bir egiz bino salg'in. Uning bilan men darvozalarga, osmonning darvozalariga yetishim mumkin. Shuning bilan men Musaning ilohini ko'ray. Men haqiqatan Musani yolg'onchi deb gumon qilaman" dedi. Firavunga uning yomon amali shundoq chiroyli ko'rsatildi. Firavun gumrohligi tufaylidan hidoyat yo'lidan man'iy qilindi. Firavunning hiyla-mekri faqat bekordir. G'ofir surasi 36-37 oyatlar. Shuning bilan Firavun dunyoda eng egiz qasrni bino qildi. Buning bilan u faqat tavasidagilarga Musa alayhissalomning Firavundan boshqa bir ilohning borligiga qilgan da'vatida yolg'onchi qilib ko'rsatishni iroda qilgan edi. Shuning uchun u men haqiqatan uni yolg'onchilardan gumon qilaman dedi. Ya'ni uning mendan boshqa bir parvardigor bor degan da'vosida yolg'onchi deb gumon qilaman. Firavun Musa alayhissalomning Alloh tarafidan kelgan payg'ambar ekanligini inkor qilib emas, balki u yaratquchi Alloh taolaning mavjud ekanligini e'tirof qilmaydi. U mundaq degan edi: "Olamlarning parvardigori degan nima?" Shuara surasi 23-oyatning bir qismi. Agar mendan g'ayrini iloh qilib olgan bo'lsang, seni cho'qim zindonga tashlayman. Ey kattalar, men o'zimdan boshqa bir ilohning borligini bilmayman. Firavun va uning qo'shini Misr zaminida zulm qilib, iymon etishga bo'yintovlik qildi. Ular o'zlarini biz tarafga qaytarilmaymiz, ya'ni qiyomat va qayta tirilish yo'q, hisob elishnimi, jazo tortilishim yo'q deb gumon qildi. Ya'ni ular zulm qilishda va zo'mgarlikda chekidan oshdi. Misr zaminida ko'p buzg'unchilik qildi. Qiyomat bo'lmaydi deb e'tiqod qildi. Parvardigoring ularga qattiq azobni nozil qildi. Parvardigoring bandalarini albatta kuzatib turg'uchidir. Fajr surasi 13-14-oyatlar. Shuning uchun Alloh bu yerda mundaq deydi: "Biz Firavunni va uning qo'shinlarini jazoladik. Ularni dengizga tashlab etdik. Ya'ni biz ularni bir etigandila dengizga g'arq qilib etdik. Ulardan hech biri saq qolmadi." Ey Muhammad, zalimlarning oqibatining qandoq bo'lganligiga ibrat ko'z bilan qarag'in. Ularni biz do'zaxga undaydigan peshvolar qildik. Ya'ni zalimlarga ergashganlar payg'ambarlarni inkor qilishda va yaratquchini tonimaslikda ularning yo'lini tutganlar uchun ularni do'zaxga boshlovchilar qildik. Qiyomat kuni ular yordamga erisha olmaydi. Ya'ni ularga bo'lgan dunyodagi xorliq oxiratning azobiga ulindi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ularni halok qildik. Ularga hech yordam qilg'uchi bo'lmaydi." Muhammad surasi 13-oyatning bir qismi. Ularga bu dunyoda la'natni ergashtirdik. Ya'ni ularga bu dunyoda Alloh, farishtalar va mu'minlar la'nat o'qiydi. Ya'ni Alloh payg'ambarlariga ergashgan mu'min bandalarining tili bilan ularga va ularning podshohi Firavunga la'nat yog'dirishni belgiladi. Ular dunyoda payg'ambarlarning va ularga ergashgan mu'minlarning tili orqali la'natga uchrag'uvchilardan bo'libla qolmasdan, shundaqla qiyomat kuni va Allohning rahmatidan yiroq qilinuvchilardir. Qatada bu oyat Alloh taolaning ular bu dunyodami, qiyomat kunidami la'natga uchraydi, ularga berilgan ikkala dunyo la'natga uchrashdan iborat. Bu sovg'a nima degan yomon. Hud surasi 99-oyat degan oyatning ma'nosiga o'xshaydi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubsizki biz Nuhning qavmi Ad, Samud va Lutning qavmi qatorliq ilgirki ummatlarni halok qilgandan keyin kishilar, ya'ni Bani Isroilning dillariga haqiqatni ko'radigan nur berib, ularga hidoyat va rahmat qildik. Ular vaznasihat olsun deb Musaga kitobni, ya'ni Tavratni berdik. Sur Qasas 43-oyat to'g'risida. Alloh taolaning
Musa alayhissalomga in'om qilgan ne'matlarining bayoni to'g'risida. Allah o'zining bandisi payg'ambari suhbatdishi Musaga uningga Parvardigori tarafidan eng afzal marhamat va salom bo'lsin. Fir'avnni va uning qo'shinini halok qilgandan keyin Tavratni nazil qilganligidan iborat in'omni xabar qildi. Nuhning qavmi Ad, Samud va Lutning qavmi qatorliq biz ilgirki ummatlarni halok qilgandan keyin, ya'ni Tavratni nazil qilgandan keyin biror ummatni umumyuzlik jazolamadi. Balki mu'minlarni Alloh taolaning dushmanlari bo'lgan mushriklarga qarshi jihad qilishga buyurdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Fir'avn ham uningdan ilgarikilar va shaharlari dum ko'mintirilganlar, ya'ni Lut qavmi xato ishlarni qildi. Ular Parvardigorining payg'ambariga osiylik qildi. Shuning bilan ularni Alloh qattiq jazoladi. Haqqa surasi 9-10 oyatlar. Kishilar, ya'ni Bani Isroilning dillariga haqiqatni ko'radigan nur berib, ularga hidoyat va rahmat qildik. Ya'ni ular ko'rlikdan, gumrohlikdan qutulsin uchun dillarini yo'ritadigan nur Tavratni berdik. Ularga rahmat qilib, haqqa hidoyat qildik. Ya'ni yaxshi amal qilishga Tavratda yo'l ko'rsatdik. Ular vaz nasihat olsin, ya'ni insonlar Tavratdan vaz nasihat olsin, uning sababi bilan to'g'ri yo'l topsin. Uning sababi bilan to'g'ri yo'l topsin deb Musaga kitobni, ya'ni Tavratni berdik. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, biz g'arbiy tog'ning bir tarafida Musaga vahiy nazil qilganimizda sen yo'q eding. Buni o'z ko'zing bilanmi ko'rmagan eding. Lekin biz nurg'un ummatlarni yaratdik. Ularning umri uzun bo'ldi. Sen Madian aholisining ichida ularga bizning oyatlarimizni tilovat qilib turg'icha bo'lg'aning yo'q. Lekin biz seni ulardan boshqa bir qavmga payg'ambar qilib avatdik. Biz to'rt tag'ining bir tarafida Musaga so'z qilganimizda sen yo'q eding. Lekin bu sendan ilgari hech bir ogohlantiruvchi kelmagan qavmni ogohlantirishing uchun, ularning vaznasat elishi uchun Parvardigoring tarafidan nazil qilingan rahmatdir. Ularning qilgan ishlari, ya'ni kufri va gunohlari tufaylidan ularga biror azob kelsa, Parvardigorimiz bizga biror payg'ambar avatgan bo'lsang eding, sening oyatlaringga agishatdiq va mu'minlardan bo'latdiq demasliklar uchun seni ularga payg'ambar qilib avatdiq. Sura Qasas 44, 45, 46, 47 oyat to'g'risida. Kishilarning diqqatini Muhammad alayhissalomning payg'ambarligining daliliga burash to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda kishilarning diqqatini Muhammad alayhissalomning payg'ambarligining dalil paketiga buraydi. Chunki Muhammad alayhissalom g'aybdan berilgan xabarni anglovchidir. Go'yo ilgari bo'lgan ishlarni o'z ko'zi bilan hozir ko'rib turgandek his qilib g'aybdan xabar berdi. Halbuki Muhammad alayhissalom savodsiz bir odam bo'lib, kitob o'qishni bilmaydi. U o'qishni va yozishni bilmaydigan qavm orasida cho'ng bo'lgan edi. Alloh taolo uningga Hazrati Maryam va Maryamga yuz bergan g'ayb ishlar haqida mo xabar berib mundaq deydi: Maryamni ularning qaysisi tarbiyasiga elish masalasida chek tashlash yuzidan qalamlarini suvga tashlagan chaqda sen ularning yonida yo'q eding. Maryam kimning tarbiyasida bo'lishini o'zaro janjal qilishganlarida sen ularning yonida yo'q eding. Al-Imron surasi 44-oyat. Ya'ni shu ishlarning ustida sen yo'q eding, lekin Alloh uni sana vahiy qildi. Shundaqla Alloh Nuh va uning qavmi Alloh taolaning Nuhni qutqizishi, qavmni suvda g'arq qilishi haqida qilgan xabarni u bilmaydi. Ondan Alloh mundaq dedi: Ey Muhammad, ana shu qissa g'aybga oid xabarlardandir. Sana uni vahiy qildik. Sen va sening qavming buningdan ilgari uni bilmaytinglar. Sabr qilgin. Shubsizki yaxshi oqibat taqvodorlarga mansubdir. Hud surasi 49-oyat. Allah bu suraning oxirida, ya'ni mundaq dedi:
Mana bular aholisini biz halok qilgan yurtlarning xabarlaridir. San vahiy orqali bayon qilamiz. Hud surasi 100-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu yerda Musa alayhissalomning qissasini beshidan oxirigacha, ya'ni Allohning uningga vahiy qilishi va uning bilan so'zlashishining qandoq boshlanganligi haqida xabar qilgandan keyin mundoq deydi: Ey Muhammad, biz g'arbiy tog'ning bir tarafida Musoga vahiy nozil qilganimizda sen yo'q eding. Ya'ni ey Muhammad, g'arbiy tog'ning bir tarafida vodining kunchiqish tarafidagi bir tub daraxt tarafdan Alloh Musoga so'zlagan yerda sen yo'q eding. Buni o'z ko'zing bilanmi ko'rmagan eding. Lekin pok va yuksak Alloh buni umri uzun bo'lgan o'zlariga Alloh tarafidan kelgan dalillarni va ilgirki payg'ambarlarga Alloh vahiy qilgan narsalarni unutib ketgan ummatlarning borligiga dalil pokit bo'lsin uchun san vahiy qildi. Sen Madian aholisining ichida ularga bizning oyatlarimizni tilovat qilib turg'uchi bo'lganing yo'q. Ya'ni sana Madian ahlining payg'ambari Shuaybning qavmiga nima deganligi, ularning uningga qanday javob qaytarganligi xabar qilinganda, sen ularning ichida bizning oyatlarimizni ularga tilovat qilib turg'uchi emas eding. Lekin biz seni ulardan boshqa qavmga payg'ambar qilib avatdik. Ya'ni lekin biz sana o xabarlarni vahiy qildik va seni insonlarga payg'ambar qilib avatdik. Biz Tur tag'ining bir tarafida Musoga so'z qilganimizda sen yo'q eding. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ey Muhammad, biz g'arbiy tog'ning bir tarafida Musoga vahiy nozil qilganimizda sen yo'q eding. Alloh bu vaqtda mundoq degan: o'z vaqtida Parvardigoring Musoga nido qildi. Shuara surasi 10-oyatning bir qismi. O'z vaqtida uni Parvardigori Tuva nomli muqaddas vodida mundoq deb chaqirdi. Naziyat surasi 16-oyat. Uningga biz Tur tag'ini o'ng tarafidan nido qildik. Uni biz munojat uchun dargohimizga yaqinlashtirdik. Maryam surasi 52-oyat. Lekin bu sendan ilgari hech bir ogohlantiruvchi kelmagan qavmni ogohlantirishing uchun ularning vaz nasihat elishi uchun Parvardigoring tarafidan nozil qilingan rahmatdir. Ya'ni sen buningdan hech narsani o'z ko'zing bilan ko'rganing yo'q. Lekin Alloh taolo uni sana vahiy qildi. Alloh taolo sana va bandalarga rahmat qilib, sen ularga elib kelgan narsa bilan ularning hidoyat tepishi uchun seni ularga payg'ambar qilib avatganligini sana xabar qildi. Ularning qilgan ishlari, ya'ni kufri va gunohlari tufaylidan ularga biror azob kelsa, Parvardigorimiz bizga biror payg'ambar avatgan bo'lsang eding, sening oyatlaringga agishitdik va mu'minlardan bo'latdiq demasligi uchun, ya'ni ularning kufri tufaylidan ularga biror azob kelganda, ular o'zlariga biror payg'ambar, biror ogohlantiruvchi kelmaganligini bahona qilib, iymon etmaganliklari uchun o'zlari aytishga yo'l qo'ymay, ularga qarshi dalil turg'izish maqsadida seni ularga payg'ambar qilib avatdik. Alloh bu vaqtda muborak kitobi Qur'onni nozil qilganligini bayon qilgandan keyin mundoq dedi: Mening Qur'on nozil qilishim sizlarning faqat bizdan ilgirki ikki toifaga, ya'ni Yahudiylar va Nasoralarga kitob nozil qilingan, ularning o'qigan kitoblaridan bizning zotli xabarimiz yo'q demasliklar uchundir. Yoki sizlarning agar bizga kitob nozil qilingan bo'lsa, biz albatta ulardan ortiq hidoyat topgan bo'ladiq demasliklar uchundir. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan haqiqatan pokit, hidoyat va rahmat nozil bo'ldi. An'am surasi 156-157-oyatlar. Avatilgan payg'ambarlardan keyin Allohning oldida kishilar, ya'ni payg'ambar avatilgan bo'lsa, albatta iymon etdim va itoat qildim teguvchilarga bahon bo'lib qolmaslik uchun itoat qiluvchilarga jannat bilan xushxabar beruvchi, asiylik qiluvchilarni do'zaxdan ogohlantiruvchi payg'ambarlarni avatdik. Nisa surasi 165-oyatning bir qismi. Ey ahli kitob, ya'ni Yahudiylar va Nasoralar, bizga savob bilan xushxabar berguchi, azobdan ogohlantiruvchi kelmadi demasliklar uchun payg'ambarlar uzilib qolgan bir zamonda sizlarga shariatni va uning ahkomlarini bayon qilib beradigan rasulimiz keldi.
Haqiqatan sizlarga xush xabar berguchi va ogohlantiruvchi, ya'ni Muhammad alayhissalom keldi. Endi sizlarga uzr qolmadi. Maida surasi 19-oyatning bir qismi. Bu vaqtdagi oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga biz vahiy qilgan haqiqat nazil bo'lgan chaqda ular uningga, ya'ni Muhammad alayhissalomga nemishqa Musoga berilgan mo'jiza berilmadi dedi. Ular ilgari Musoga berilgan mo'jizani inkor qilmadimi? Ular Tavrat bilan Qur'on bir-birini tasdiq qiladigan sehrdir dedi. Ular biz haqiqatan ikki kitobning har birini inkor qiluvchimiz dedi. Aytqinki, agar u ikki kitob sehrdir degan so'zinglarda rostchil bo'lgan bo'lsanglar, u ikki kitobga qaraganda Alloh tarafidan nazil bo'lgan texmi to'g'ri bir kitob keltirib beqinglar. Men uningga ergishay. Agar ular sana javob bermasa, bilginki, ular faqat o'zlarining nafs xohishiga ergishidi. Alloh vahiy qilgan to'g'ri yo'lni qo'yib, nafs xohishiga ergashgan kishidanmi ozg'un odam bormi? Allah haqiqatan zalim qavmni hidoyat qilmaydi. Biz nasihat olsin deb shubsizki ularga Qur'onni uzildirmay tushirdik. Sura Qasas 48, 49, 50, 51-oyat to'g'risida. Kafirlarning xatolashtirish uchun savol so'rashi va ularga berilgan javob to'g'risida. Agar Allah ularni oyat nazil qilishdan burun jazolasa, ular o'zlariga payg'ambar kelmaganligini bahona qilib, iymon etmaganligi uchun o'zlari aytadiganligidan xabar berdi. Ularga Allohning dargohidan Muhammad alayhissalomning tili orqali Qur'on nazil bo'lganda, ular Muhammad alayhissalomni xatolashtirish, Qur'on bilan qarshilashish, uni inkor qilish, nodonlik qilish va uningdan tinish Yussidin mundaq savol so'raydi. Uningga, ya'ni Muhammad alayhissalomga nemishqa Musoga berilgan mo'jiz berilmadi? Ular bu savollari orqali Aslining ejderhaga aylanishi, qo'lining qo'yindan oppoq bo'lib chiqishi, suv opti, cheketka, pit, paqa, qon balalari, ziroat va meva mahsulotlarining kemiyib ketishi qatorliq Allohning dushmanlariga qiyinchilik turg'izadigan ofatlar bilan dengizning yerilishi, bulutning soyibon bo'lishi, osmondan taranjim bilan bo'donning tushirilishi, buningdan boshqa mu'minlarga rahmat qilib berilgan nurg'un mo'jizlardan Alloh Musa alayhissalomning qo'li orqali Firavunga, uning qavmiga va Isroil avlodiga o'zining haq payg'ambar ekanligiga dalil paket qilib ko'rsatgan ajoyib mo'jizlar va yengilmas dalillarni ko'zda tutadi. Mushundaq mo'jizlar Firavun va uning qavmiga qilch ta'sir qilmayli qolmasdan, aksicha ular Musa va qarindishi Harunning payg'ambarligini inkor qildi. Ular bu ikkisiga mundaq degan edi: Sen bizga ota-bobolarimizning dinidan bizni voz kechittirish va zamin, ya'ni Misr zaminining saltanatini ishkanlarning qilib olish uchun keldingmi? Biz uning ishkanlarga ishonmaymiz. Yunus surasi 78-oyatning bir qismi. Dedi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ular u ikkisini, ya'ni Musa bilan Harunni inkor qilishdi. Shuning bilan ular halok bo'ldi. Mü'minun surasi 48-oyat. Asiylik qilguvchilarning mo'jizalariga ishonmaydiganligi to'g'risida. Shuning uchun Alloh bu yerda mundaq deydi: Ular ilgari Musoga berilgan mo'jizani inkor qilmadimi? Ya'ni insonlar Musoga berilgan ana shu buyuk mo'jizalarni inkor qilmadimi? Ular u ikkisi bir-birini tasdiq qiladigan ikki sehrgardir dedi. Ya'ni Musa bilan Harun bir-biriga yordamlashadigan sehrgarlardir. Ular biz haqiqatan har birini inkor qilamiz dedi. Ya'ni biz Musa bilan Harunning har ikkilisini inkor qilamiz. Musa bilan Harun bir-biridan ayrilmaydigan suhbatdosh tuqqanlardan bo'lganligi uchun oyatda ikkisining biri tilga ilinsila, ikkilisiga umum bo'ladi. Musa va Harun alayhissalomlarga sehrgar deb bo'xton choplash to'g'risida Mujohid ibn Jarir mundaq deydi:
Yahudiylar Qurayshlarni Muhammad alayhissalomga "Sana nemishqa Musa berilgan mo'jiz berilmadi?" deyishga buyurdi. Ondan Alloh taolo mundaq dedi: Ular ilgari Musa berilgan mo'jizni inkor qilmadimi? Ular o ikkisi bir-birini tasdiqlaydigan ikki sehrgardir dedi. Mujohid yana mundaq deydi. Ya'ni Musa bilan Harun alayhissalomlarga Yahudiylar o ikkisi bir-biriga yordam qiladigan, bir-birini quvvatlaydigan, biri yana birining payg'ambarligini tasdiq qiladigan sehrgarlardir deb bo'xton chopildi. Bo'xtonga qaytarilgan javob to'g'risida. Ammo Sehrani Tazahara deb o'qilgan qiroatda Ali ibn Abu Talha va Avfi ibn Abbosdan rivoyat qilib, ular Tavrat bilan Qur'onni ko'zda tutadi dedi. Chunki uningdan keyin Alloh taolo mundaq degan: Aytqinki, agar o ikki kitob sehrdir degan so'zinglarda rostchil bo'lgan bo'lsanglar, o ikki kitobga qaraganda Alloh tarafidan nozil bo'lgan texim to'g'ri bir kitob keltirib beqinglar. Men uning agishay. Alloh nurg'un o'rinda Tavrat bilan Qur'onni bir yerda bayon qildi. Masalan, Allohning aytqinki, Musa elib kelgan va kishilarga nur hidoyat bo'lgan kitobni kim nozil qildi? An'am surasi 91-oyatning bir qismi degan oyati bilan bu Qur'on Makka aholisini va uning atrofidagilarni ogohlantirish uchun biz nozil qilgan. Uningdan ilgari nozil qilingan Tavrat va Injilga o'xshash kitoblarni e'tirof qiluvchi muborak kitobdir. An'am surasi 92-oyatning bir qismi degan oyati buning misolidir. Allah An'am surasining oxirida mundaq deydi: Ondan ular, ya'ni Isroil avlodi o'z Parvardigoriga muloqot bo'lganligiga ishonsin deb yaxshilik qilgan odamga beradigan ne'matimizni mukammallashtirish, Isroil avlodining diniy ishlarida ehtiyojli bo'lgan har bir narsani tafsiliy bayon qilish, Isroil avlodini hidoyat qilish va ularga rahmat qilish yuzidan Musoga kitob, ya'ni Tavrat ato qildik. Bu biz nozil qilgan Qur'on muborak kitobdir. Allohning rahmatini umid qiluvchilardan bo'lish uchun uningga agishinglar. Uningga muxolifatchilik qilishdan. An'am surasi 154-155-oyatlar. Jinlar mundaq dedi: Haqiqatan biz Musodan keyin nozil bo'lgan, uningdan ilgirki kitoblarga uyg'un keladigan haq dinga va to'g'ri yo'lga boshlaydigan kitobni, ya'ni Qur'onni tangshidik. Ahqof surasi 30-oyatning bir qismi. Varaqa ibn Nawfal mundaq deydi: Bu Musoga nozil qilingan vahiydir. Aql egalari shuni bilish kerakki, Alloh taolo osmondan payg'ambarlarga nozil qilgan sonsiz kitoblar ichidan Muhammad alayhissalomga nozil qilgan kitob bo'lgan Qur'ondimi mukammal, hamma bilimni o'z ichiga olgan, fasohatlik, buyuk sharaflik biror kitob nozil qilgani yo'q. Tavrat shon sharaf va buyuklikda Qur'ondan qolsa ikkinchi kitob bo'lib Musa alayhissalomga nozil qilingandir. Alloh bu kitob to'g'risida mundaq deydi: Biz haqiqatan Musoga Tavratni nozil qildik. Tavratda to'g'ri yo'lga yetaklaydigan hidoyat va nur bor. Allohning hukmiga bo'ysungan payg'ambarlar Yahudiylar orasida Tavrat bilan hukm qiladi. Yahudiylarning zohidlari va ulamolarimi o'zgartishdan saqlashga buyurilgan Kitobulloh, ya'ni Tavrat bo'yicha hukm qiladi. Ular Tavratni o'zgartishdan saqlashga nazoratchi edi. Maida surasi 44-oyatning bir qismi. Injil bo'lsa faqat Tavratdagi ahkomlarni to'liqlash, Isroil avlodiga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish yuzidan nozil qilingan kitobdir. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: Aytqinki, agar u ikki kitob sehrdir degan so'zinglarda rostchil bo'lgan bo'lsanglar, u ikki kitobga qaraganda Alloh tarafidan nozil bo'lgan texim to'g'ri bir kitob keltirib beqinglar. Men uningga agishay. Ya'ni sizlar haqni qo'g'daydigan, botilga qarshi turadigan bo'lsanglar, shundoq bir kitob keltirib beqinglar. Nafs xohishiga agashgan kishining ezib ketishi to'g'risida. Agar ular sana javob bermasa,
Ya'ni agar ular sening ularga qilgan so'zingga javob bermasa va haqiqatga ergashmasa, bilginki, ular faqat o'zlarining nafs xohishiga ergashidi. Ya'ni hech qanday dalil pakitsiz ergashidi. Allohning kitobidan ilingan hech qanday dalil bo'lmasdan Alloh va vahiy qilgan to'g'ri yo'lni qo'yib, nafs xohishiga ergashgan kishidanmi ozg'un odam bormi? Alloh haqiqatan zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Alloh taolo mundaq deydi: Shubhisizki, ularga Qur'onni uzildirmay tushirdik. Mujohid mundaq deydi: Ularga Qur'onni tafsiliy bayon qildik. Sudi mundaq deydi: Ularga Qur'onni ro'shan bayon qildik. Qatada mundaq deydi: Alloh ularni vaznasihat olsin deb ilgari o'tgan ummatlarning qandoq qilinganligini, Allohning asiylarni qandoq bir taraf qilg'uchi ekanligini ularga xabar qildi. Mujohid va boshqalar mundaq deydi: Ularga tushirdik, ya'ni Qurayshlarga tushirdik. Bismillahirrohmanirrohim. Qur'ondan ilgari biz kitob, ya'ni Injil, Tavrat nazil qilganlar, ya'ni Nasara va Yahudiylarning mu'minlari Qur'onga ishonadi. Ularga Qur'on tilovat qilingan chaqda ular biz Qur'onga ishondik, shubhisizki u Parvardigorimiz tarafidan nazil bo'lgan haqiqatdir. Biz haqiqatan buningdan burun musulmon edik deydi. Ularning qilgan sabr taqdi uchun ularga qo'sh savob berildi. Ular yaxshilik orqali yomonlikni dabi qiladi. Biz ularga rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga sarf qiladi. Ular behuda so'zlarni anglaganda uningdan yuz o'rib, ya'ni quloq solmay, bizning amallarimiz o'zimiz uchun, sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchun. Sizlarga amonlik bo'lsin. Biz nadonlardan do'stlik tilamaymiz deydi. Sura Qasas 52, 53, 54, 55 oyat to'g'risida. Ahli kitobdan mu'min bo'lganlar to'g'risida. Allah ahli kitobdan avliya ulamolarning Qur'onga iymon etadiganligini xabar qiladi. Allah bu vaqtda mundaq deydi: Biz ato qilgan kitobni tegishli ravishda o'qiydiganlar bor. Ana shular uningga ishonadi. Baqara surasi 121-oyatning bir qismi. Ahli kitob orasida haqiqatan Allohga iymon keltiradigan, sizlarga nazil bo'lgan kitobga, ya'ni Qur'onga, o'zlariga nazil bo'lgan kitobga, ya'ni Tavratga va Injilga ishonadiganlar bor. Ular Allohdan qo'rqadi. Al-Imron surasi 199-oyatning bir qismi. Shubhisizki, Qur'on nazil bo'lishidan ilgari kitob berilganlar Qur'onni anglagan chog'larida ta'sirlanib, darhol sajdaga bordi. Ular Parvardigorimiz pokdir, Parvardigorimizning va'dasi cho'qim o'rinlandi deydi. Isro surasi 107-108-oyatlar. Biz nasaralar degan kishilarning do'stlik jihatda mu'minlarga hammadan yaqin ekanligini cho'qim bayqaysan. Bu nasaralarning ichida ulamolar, rohiblar bo'lganligi va haqni qabul qilishda takabburlik qilmaydiganliklari uchundir. Ular payg'ambarga nazil qilingan Qur'onni anglagan chog'larida haqiqatni toniganliklaridan, ularning ko'zlaridan yosh qo'yilganligini ko'rsan. Ular aytadi: Rabbimiz, biz iymon etdik. Bizni payg'ambaringni, kitobingni e'tirof qiluvchilar qatoridan qilgin. Maida surasi 82-83-oyat. Said ibn Jubayr mundaq dedi: Bu oyat Najashi avatgan 70 nafar nasara ulamosi haqida nazil bo'ldi. Ular payg'ambar alayhissalomning yoniga kelgan chaqda payg'ambar alayhissalom ularga Yasin surasini 5dan oxirigacha o'qib berdi. Ular uni yig'lab turib angladi va islomga kirdi. Ular haqida ya'ni bu oyat nazil bo'ldi. Qur'ondan ilgari biz kitob, ya'ni Injil, Tavrat nazil qilganlar, ya'ni Yahudi va Nasaralarning mu'minlari Qur'onga ishonadi. Ularga Qur'on tilovat qilingan chaqda ular biz Qur'onga ishondik, shubhisizki u Parvardigorimiz tarafidan nazil bo'lgan haqiqatdir. Biz haqiqatan buningdan burun musulmon edik deydi. Ya'ni Qur'on nazil bo'lishidan ilgari biz musulmon edik. Alloh taoloni bir va bor deb e'tiqod qildik. Alloh taologa ixlos bilan ibodat qildik. Allohning iymoniga chaqirgan da'vatini qabul qilgan edik deydi. Alloh taolo mundaq deydi: Ularning qilgan sabr taqati uchun ularga qo'sh savob beriladi. Ya'ni
Bu sifat bilan sifatlangan ana shular birinchi kitobga, ondan keyin ikkinchi kitobga iymon etgan bo'lib, ularning birinchi payg'ambarga, ondan keyin ikkinchi payg'ambarga iymon etganliklari uchun ularga qo'sh savob berildi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: ularning qilgan savri taqati uchun, ya'ni haqiqatga ergishishda chidamliq bo'lganligi uchun ularga qo'sh savob beriladi. Chunki buningga o'xshash ishning mushaqqati insonlarga ig'ir tuyuladi. Imom Buxoriy Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Birinchisi ahli kitobdan o'zining payg'ambariga iymon etgan, ondan keyin menga iymon etgan odamga, ikkinchisi Allohning haqqini va xo'jayinning haqqini o'z joyida ado qilgan qulga. Uchinchisi bir odamning qo'lida bir cho'ri qiz bo'lib, uni yaxshi tarbiyalagan, ondan uni ozod qilgan, ondan uni nikohga olgan odamdan iborat 3 turlik odamga qo'sh savob berildi. Imom Ahmad Abu Umamaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Makka fathi bo'lgan kuni payg'ambar alayhissalomning tug'isining beqiniga shopilqim bilan birini urdim. U yaxshi va chiroyli bir so'zni qildi. U so'zi mundaq dedi: ikki kitob, ya'ni Tavrat bilan Injil ahlidan kimki islomni qabul qilsa, uningga qo'sh savob bo'ladi. Bizga foydali narsa uningga foydalidir. Bizga ziyonli narsa uningga ziyonlidir. Mushriklardan kim islomni qabul qilsa, uningga bir savob bo'ladi. Bizga foydali narsa uningga foydalidir. Bizga ziyonli narsa uningga ziyonlidir. Ular yaxshilik orqali yomonlikni dafi qiladi. Ya'ni ular yomonlikqa yomonlik bilan taqobil turmasdan, balki afu qiladi va kechiradi. Biz ularga rizq qilib bergan narsadan yaxshilik yo'llariga sarf qiladi. Ya'ni Alloh ularga halol rizq qilib bergan narsadan oilasidagilarga, tuqqanlariga va Allohning mahluqotlariga sarf qilish, vojib bo'lgan nafiqalar uchun farz zakot berish, yaxshi yo'llarga ishlatish, nafl sadaqa berish uchun va Alloh rizoligini ko'zlab qurbonlik qilish uchun sarf qiladi. Ular behuda so'zlarni anglaganda uningdan yuz o'rib, ya'ni undaq so'zlarni qilganlar bilan aralashmaydi. Ular bilan birga turmaydi. Balki ular Alloh taolaning mundaq deganidek qiladi. Ular yomon so'zni anglab qolgan chaqda oliy janoblik bilan o'tib ketadi. Furqon surasi 72-oyat. Ular bizning amallarimiz o'zimiz uchun, sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchun. Sizlarga omonlik bo'lsin. Biz nadonlardan do'stlik tilamaymiz deydi. Ya'ni agar biror ahmoq odam ahmoqlik qilib, ularga ularning javob berishiga munosib kelmaydigan nachar so'zni qilsa, ular uningdan yuz o'riydi. Uningga o'xshash sad so'z bilan taqobil turmaydi. Ulardan faqat yaxshi so'zlar chiqadi. Shuning uchun Alloh ularning mundaq deydiganligini bayon qiladi. Bizning amallarimiz o'zimiz uchun, sizlarning amallaringlarmi o'zinglar uchun. Sizlarga omonlik bo'lsin. Biz nadonlardan do'stlik tilmaymiz, ya'ni nadonlarning yo'lini xohlamaymiz, uni ham yoqtirmaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki sen xohlagan odamingni hidoyat qila olmaysan, lekin Alloh o'zi xohlagan odamni hidoyat qiladi. Alloh hidoyat topquchilarni obdan biladi. Ular agar biz sen bilan to'g'ri yo'lga ergishadigan bo'lsak, zaminimizdan haydab chiqarilamiz dedi. Ularni biz tinch haramga yerlashtirmadikmi? Haramga turli mevalarning hammasi keltiriladi. Bu bizning dargohimizdan tushirilgan rizqdir, lekin ularning to'lisi bilmaydi. Sura Qasas 56-57-oyat to'g'risida. Alloh taolaning xohlagan odamni hidoyat qildiganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: "Ey Muhammad, shubhisizki sen xohlagan odamingni hidoyat qila olmaysan, ya'ni uni himoya qilish sening ustingga yuklangan emas. Sening mas'uliyating faqat tabliq qilishdir. Alloh xohlagan odamni hidoyat qiladi. Buningdagi hikmat va dalil pokit Alloh taologa xosdir." Alloh bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, ularni hidoyat qilishing sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Alloh taolaning vahiysini yetkazishdir. Lekin Alloh xohlagan bandasini hidoyat qiladi." Baqara surasi 272-oyatning bir qismi. Sen gerçi kishilarning iymon etishiga hiris bo'lsangmi, lekin ularning to'lisi iymon etmaydi.
Yusuf surasi 103-oyat. Tövəndəki ayətin mənası yuqoridagi 2 ayətə qaraganda ochiqroqdir. Shubsizki sen xalqan adamını hidayət qılmaysan, lekin Allah özü xalqan adamını hidayət qılıdı. Allah hidayət tapquchilarni obdan biladi. Ya'ni Allah Taala kimning hidayətga va kimning azg'unlikqa loyiq ekanligini obdan biladi. İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadislarga qaraganda bu oyat Allohning payg'ambari Muhammad alayhisalomning tog'asi Abu Talib haqida nazil bo'lgan. U Muhammad alayhisalomni himoya qiladi. Uningga yordam beradi. Uning tarbiyasini oladi. Uni shariat jihatdan emas, balki tuqqanchilik jihatdan qattiq yaxshi ko'radi. Abu Talibning ajal to'shib uningga o'lim hozir bo'lganda Allohning payg'ambari Muhammad alayhisalom uni iymon etishga va islomga kirishga da'vat qildi. Biroq uning peshonasiga yezilgani burun kelib, uning jinini oldi. U kofir holatda jon uzdi. Zuhri Said ibn Musayyibdan otasi Musayyib ibn Hazin Maxzumiyning mundaq deganligini rivoyat qildi. Abu Talibga o'lim hozir bo'lganda Muhammad alayhisalom uning yoniga keldi. Uning yonida Abu Jahil va Ibn Hisham va Abdullah ibn Abu Umayya bor edi. Allohning payg'ambari Muhammad alayhisalom mundaq dedi: "Ey tag'a, Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir degin. Bu shahodat kalimasidir. Men u kalima bilan Allohning dargohida sening manfaating uchun munozirlashiman." Abu Jahil va Abdullah ibn Abu Umayya: "Ey Abu Talib, Abdul Muttallibning dinidan yuz o'rimsan" dedi. Payg'ambar alayhisalom Abu Talibga kalim shahodatni davomli tanladi. U ikkisi uning ana shu so'zini takror aytib uning oxirgi so'zi o'zining Abdul Muttallibning dini ekanligini aytish bo'ldi. Ya'ni u la ilaha illalloh degili unumadi. Ondan payg'ambar alayhisalom mundaq dedi: Allohning nomi bilan qasamki, men sen mag'firat talab qilishdan to'silib qolmasamla, sen uchun albatta mag'firat tilayman. Shuning bilan Alloh taolo bu oyat nazil qildi. Payg'ambarga va mu'minlarga mushriklarning ahli do'zax ekanligi aniq ma'lum bo'lgandan keyin mushriklar uning tuqqani bo'lgan taqdirdami ularga mag'firat talab qilish durust emas. Tavba surasi 113-oyat. Alloh taolo Abu Talib haqida bu oyatni nazil qildi. Shubsizki sen xalqan odamingni hidayat qila olmaysan, lekin Alloh o'zi xalqan odamni hidayat qiladi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Makka ahlining iymon keltirishdan o'zlari aytishi va ularga berilgan raddiya to'g'risida. Ular agar biz sen bilan to'g'ri yo'lga erishadigan bo'lsak, zaminimizdan haydab chiqarilamaymiz dedi. Alloh taolo ba'zi kofirlarning to'g'ri yo'lga erishmasligida o'zlarining borligini xabar qildi. Chunki ular Alloh taoloning payg'ambari Muhammad alayhisalomga mundaq deydi: Agar biz sen bilan to'g'ri yo'lga erishadigan bo'lsak, zaminimizdan haydab chiqarilamiz. Ya'ni agar biz sen ilib kelgan to'g'ri yo'lga erishib, atrofimizga mushrik arab qabilalari bilan jidal qilsak, ularning bizga arziyat yetkazishidan va hujum qilishidan, bizni qayerda bo'lsa shu yerda haydab chiqarishidan qo'rqamiz. Alloh ularga javoban mundaq deydi: Ularni biz tinch haramga yerlashtirmadikmi? Ya'ni ularning aytgan bu o'zirsi butunlay o'rinsiz bahonadir. Chunki Alloh ularni bino qilingandan tortib tinch ulug' bo'lgan shahar haramga yerlashtirdi. Ularning kofir va shirik keltirgan holatlarida xotirjam bo'lgan bu haram ular musulmon bo'lganda haqiqatga ergashganda ularga tinchsiz bo'lib qolarmi? Haramga turli mevalarning hammasi keltiriladi. Ya'ni haramda chiqmaydigan boshqa mevalar haramning atrofidagi Taif va boshqa shaharlardan keltiriladi. Shundaqla bozorlar ochiladi, mollar keltiriladi. Bu bizning dargohimizdan tushirilgan rizqdir, lekin ularning to'lisi bilmaydi. Shuning uchun ular og'ziga kelganini jo'ylaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz nurg'un shaharni halok qildik. Ularning aholisi keyp safoliq turmush kechirdi. Bu ularning turalg'u joylaridir. Ular halok bo'lgandan keyin u joylarda ozgina vaqtdan tashqari odam turgan emas. Ularning mol-mulki va yurtiga biz varislik qildik. Parvardigoring shaharlarning markaziga, ularning aholisiga bizning oyatlarimizni o'qib beradigan bir payg'ambar avatmagcha shaharlarni halok qilguvchi bo'lmadik. Shaharlarning aholisi zolim bo'lmoqcha, shaharlarni halok qilguvchimi bo'lmadik.
Sura Qasas 58-59 oyat to'g'risida. Shaharlarning dalil bayon qilingandan keyin halok qilinganligi to'g'risida. Allah tövəndəki ayətini Məkkə əhliga qartıb mundaq deydi. Biz nurgun şəhərini halak qıldıq. Onların ahalisi keyif sapalıq turmuş keçirildi. Yəni onlar çekidən açdı. Keyif sapalıq turmuşqa berildi. Allah onların rızq qılıb bərgən nimətlərinə küfürlük qıldı. Allah mundaq bir misalını keltirdi. Bir şəhər, yəni Məkkə ahalisi olub, əslində tinch xatircəm idi. Onun rızqı tərəf-tərəfdən keng təşə kelib turardı. Onun ahalisi Allahның nimətlərinə küfürlük qıldı. Allah onlarga qilmishlari tufaylidan açlıqning va qo'rqinishning amalini tetitdi. Ularga o'z ichidan bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom keldi. Ular uni inkor qildi. Ularga azob, ya'ni qattiqchilik va uqubat yuzlandi. Ular gunohlarga cho'milganlik tufaylidan zolim edi. Nahl surasi 112-113 oyat. Bu ularning turalg'u joylaridir. Ular halok bo'lgandan keyin u joylarga ozgina vaqtdan tashqari odam turgan emas. Ya'ni ularning diyorlari xaroblikqa aylangan bo'lib, turalg'u joylaridan boshqa hech narsa ko'rinmaydi. Alloh taolo mundaq deydi: ularning mol-mulkiga va yurtiga biz varislik qildik. Ya'ni ularning yurti uningda hech bir kishi yo'q, xarob holatda qaytirib oldik. Ondan Alloh taolo o'zining adil ekanligini xabar qilib mundaq deydi: Allah hech bir kishiga zulm qilib uni halok qilmaydi. Allah halok qilgan odamlarni cho'qim ularga dalil paket keltirgandan keyin ular uningga qoyil bo'lmasa, ondan halok qiladi. Allah shuning uchun mundaq deydi: Parvardigoring shaharlarning markaziga, ya'ni Makkaga, ularning aholisiga bizning oyatlarimizni o'qib beradigan bir payg'ambar avatmingcha shaharlarni halok qilg'uchi bo'lmadik. Bu oyatda savasiz payg'ambar Muhammad alayhissalomning Makkadan arab va g'ayri arab shaharlariga payg'ambar qilib avatilganligini ko'rsatadigan dalil bor. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Makka aholisini va uning atrofidagilarni ogohlantirish uchun sana biz mushundaq arabcha Qur'onni nazil qildik. Shura surasi 7-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, aytqinki: Ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman. A'rof surasi 158-oyatning bir qismi. Bu Qur'on menga sizlarni va qiyomatgacha Qur'on yetgan kishilarni ogohlantirish uchun vahiy qilindi. An'am surasi 19-oyatning bir qismi. Kuffar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qildigan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir. Hud surasi 17-oyatning bir qismi. Eng mukammal dalil Allah Taalaning bu oyatidir. Allohga asiylik qilgan qandaq bir shahar bo'lmasin, uni biz qiyomat kunidan burun halok qilamiz yoki uni qattiq azoblaymiz. Isra surasi 15-oyatning bir qismi. Qiyomatdan burun hamma shaharni halok qildiganligini xabar qiladi. Alloh haqiqatan mundaq dedi: Payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. Isra surasi 58-oyatning bir qismi. Allah Taala savasiz payg'ambarini zaminning hamma yeriga payg'ambar qilib avatdi. Chunki u shaharlarning markazi bo'lgan shahar Makkaga payg'ambar qilib avatilgandir. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Men qizil, qora insonlarning hammasiga payg'ambar qilib avatildim. Shuning uchun Muhammad alayhissalom bilan payg'ambarlik va elchilik oxirlashdi. Uningdan keyin payg'ambarlik kelmaydi, elchilikmi kelmaydi. Balki uning shariatini toki qiyomat kunigacha davom qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarga qandoq narsa berilsin, u dunyo tirikchiligidagi foydalanadigan narsadir va dunyo tirikchiligining zinnatidir. Allohning dargohidagi savob eng yaxshidir, eng boqiydir. Tushunmamsizlar, biz yaxshi va va'dani qilgan, ya'ni jannatni va'da qilgan odam uni topadi. O dünya tirikchiligidagi foydalanadigan narsalar bilan biz foydalandirgan ondan qiyomat kuni azobga duchor bo'lgan odam bilan o'xshashmi? Sura Qasas
60-61 ayet to'g'risida. Dunyoning tugaydiganligi, dunyoni do'st tutquchining oxiratni do'st tutquchi bilan barobar bo'lmaydiganligi to'g'risida. Allah bu oyatda yaxshi bandalarga oxiratda tayyorlangan katta va tugab qolmaydigan ne'matlarga selishtirganda dunyo va uning zib-zinatlarining rangdorligini hech narsaga arzimaydigan vaqtliq tirikchilik dunyosi ekanligini xabar qiladi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: "Ey insonlar, sizlarning ilikinglardagi narsalar tugaydi. Allohning dargohidagi narsalar tugmasdir." Nahl surasi 96-oyatning bir qismi. Allohning dargohidagi narsalar, ya'ni mukofot va hurmat yaxshi bandalar uchun. Kuffarlar bahramon bo'lgan baqasi yo'q, ozg'ina rohatdan ortiqdir. Ra'd surasi 26, Al-Imron surasi 198-oyatning bir qismi. Dunyo tirikchiligi oxiratga qaraganda ozg'ina narsadir. Ra'd surasi 26-oyatning bir qismi. Sizlar dunyodagi tirikchilikni ortiq ko'rsizlar, oxirat yaxshidir va baqidir. A'la surasi 16-17-oyatlar. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Allohning nomi bilan qasamki, dunyo tirikchiligi oxiratning ne'matlariga qaraganda faqat sizlarning biringlar bir barmoqni dengizga cho'kirib olganchiliklar oz narsadir. Ondan u barmoqiga qanchalik suv yuqqanligiga qarab baqsin. Tushunmamsizlar. Ya'ni dunyoni oxiratdan ortiq ko'radigan odam buni o'ylanmamdi. Biz yaxshi va'dani qilgan, ya'ni jannatni va'da qilgan odam uni topadi. U dunyo tirikchiligidagi foydalanadigan narsalar bilan biz foydalandirgan, ondan qiyomat kuni azobga duchor bo'lgan odam bilan o'xshashmi? Ya'ni Alloh taolo mundaq deydi: yaxshi amallariga Allohning savob beradiganligi haqidagi va'dasiga ishongan va u savobga cho'qim erishadigan Mümin adam Allah bilan uchrashishni, Allohning bu to'g'ridagi va'dasini, Allohning yomon oqibatni ogohlantirishini inkor qilgan, dunyo tirikchiligidan ozg'ina kunlar bahramon bo'lgan, ondan qiyomat kuni azobga duchor bo'lgan kofir odam bilan o'xshash bo'lamdi. Mujahid mundaq deydi: bu oyat payg'ambar alayhissalom bilan Abu Jahl haqida nozil bo'lgan. U yana boshqa bir rivoyatda mundaq deydi: Hamza, Ali va Abu Jahl haqida nozil bo'lgan. Ammo oyatning mazmuni umumni ko'zda tutadi. Bu oyatning mazmuni Alloh taolaning mu'min kishi jannatning oliy darajalarida turib, dunyodagi qadinas do'stining do'zaxning eng tagida turganligini ko'rganda, agar Parvardigorimning meni iymonimda mustahkam qilishdan iborat marhamati bo'lmagan bo'lsa, albatta men sen bilan birga do'zaxga hozir qilinganlardan bo'lardim. Saffat surasi 57-oyat. deydiganligini xabar qilgan oyatining mazmuniga o'xshaydi. Alloh taolo bu haqda yana mundaq deydi: jinlar shak shubisiz biladiki, ular do'zaxga cho'qim hozir qilinib, shu yerda azob chekadi. Saffat surasi 158-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Shu kuni Alloh ularga sizlar gumon qilgan mening sheriklarim qayerda deb nido qiladi. O'zlariga azob tegishlik bo'lganlar, ya'ni mushriklarning cho'nglari: Parvardigorimiz, biz sening yo'lingdan ozdirganlarni, ya'ni agashkuchilarimizni o'zimiz ozgandek ozdirdik. Parvardigorimiz, ulardan yiroqlashib san yaqinlashdik. Ular bizga ibodat qilmaydi, faqat nafs xohishlariga ibodat qiladi deyishdi. Ularga sherik keltirgan ma'budlaringlarni chaqiranglar deyilgan hamon ular sherik keltirgan ma'budlarini chaqirdi. Ulardan javob kelmaydi. Ular azobni ko'rgan chaqda kafir bo'lganliklariga nadomat qilib, dunyodagi vaqtida hidoyat topgan bo'lishlarini orzu qiladi. U kunda Alloh ularga nido qilib aytadi: payg'ambarlarga nim bilan javob berdinglar? U kunda ularga barliq xabarlar qorong'i bo'ladi. Ular o'z-ara so'rashmaydi. Tavba qilgan, iymon etgan va yaxshi amal qilgan odam kelsak, uning maqsadga erishuvchilardan bo'lishi umidlikdir. Sura Qasas 62-oyatdan 67-oyatgacha. Mushriklarning va ularning sheriklarining bir-biridan ado-judo bo'lganligi to'g'risida.
alloh taolo qiyomat kuni allohga sherik keltirgan kofirlarga malomat qilib mundoq nido qildiganligidan xabar berdi. Sizlar gumon qilgan mening sheriklarim qayerda? Ya'ni sizlar dunyodagi chig'inglarda butlarni, sheriklarni iloh qilib cho'qingan ilohlaringlar qayerda? Ular sizlarga yordam qila olamdi yoki o'zlari yordamga erisha olamdi? Bu so'z ularni qo'rqitish va ta'na qilish uchun deyiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: biz dastlabda sizlarni qandoq xalq etgan bo'lsak, dargohimizga shundoq tanho keldinglar. Sizlarga biz ato qilgan narsalarni orqanglarda, ya'ni dunyoda qo'yib keldinglar. Ibodat qilinishga tegishli bo'lishda Allohning sheriklari deb gumon qilgan shafoatchilarni sizlar bilan birga ko'rmaymiz-ku. Ular bilan sizlarning oranglardagi munosabat haqiqatan uzildi. Sizlar shafaat qiladi deb gumon qilgan butlar barbod bo'ldi. An'am surasi 94-oyat. O'zlariga azob tegishli bo'lganlar, ya'ni shaytonlar, isyonkorlar va kufrga chaqirganlar, Parvardigorimiz biz sening yo'lingdan ozdirganlarni, ya'ni agashkuchilarimizni o'zimiz ozgandek ozdirdik. Parvardigorimiz ulardan yiroqlashib san yaqinlashdik. Ular bizga ibodat qilmaydi. Faqat nafs xohishlariga ibodat qiladi deyshidi. Agashturguchilar o'zlarining agashkuchilarini ozdirganligiga, ondan ularning agashturguchilarga agashganligiga guvohlik berdi. Ondan ularning ibodatlaridan ado-judo bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: ular, ya'ni mushriklar, izzatga erishish uchun, ya'ni butlarining shafoati bilan Allohning oldida izzatli bo'lishlari uchun Allohni qo'yib ilohlarni, ya'ni butlarga cho'qindi. Ish ularning gumon qilganidek emas, ya'ni butlari ularning Alloh oldida izzat tepishlarining sababi bo'la olmaydi. Ularning, ya'ni mushriklarning cho'qinishini inkor qiladi. Ular, ya'ni mushriklarning dushmaniga aylandi. Maryam surasi 81-82-oyatlar. Allohni qo'yib qiyomatgacha duoni ijobat qilishga qodir bo'lolmaydigan butlarga cho'qinadigan odamdanmi gumroh odam bormi? Butlar ularning duosidan g'ofildir. Qiyomat kuni insonlar hisob berish uchun to'plangan chaqda butlar ularga, ya'ni butparastlarga dushman bo'ladi. Ular tarafidan ibodat qilinganligini inkor qiladi. Ahqof surasi 5-6-oyatlar. İbrahim alayhissalom qavmiga mundoq degan edi: bu dunyoda butlarga cho'qinish maqsadida yig'ilishinglarning oranglardagi do'stlikqa sabab bo'lishi uchun Allohni qo'yib butlarni ma'bud qilib oldinglar. Ondan qiyomat kuni ba'zanlar inkor qilasizlar, ba'zanlar la'nat o'qiysizlar. Ya'ni qiyomat kuni mazkur do'stlik dushmanlikka aylandi. Agashturguchilar agashkuchilardan ado-judo bo'ladi. Agashkuchilar agashturguchilarga la'nat o'qiydi. Chunki ularning dunyodagi do'stligi Alloh uchun bo'lgan emas. Ankabut surasi 25-oyatning bir qismi. Ayni vaqtda agashturguchilar azobni ko'rib agashkuchilardan ado-judo bo'ladi. Ularning o'zaro munosabati, ya'ni dunyodagi do'stligi uziladi. Agashkuchilar kashki bizlarga dunyoga qaytishga bo'lsa edi, ular bizdan ado-judo bo'lgandek, bizmi ulardan ado-judo bo'ladiq deydi. Alloh ularga yomon ishlarining asrat bo'lganligini mushundoq ko'rsatdi. Ular do'zaxdan chiqmaydi. Baqara surasi 166-167-oyatlar. Shuning uchun Alloh taolo mundoq deydi: ularga sherik keltirgan ma'budlaringlarni chaqiranglar deyiladi. Ya'ni sizlar dunyodagi chig'inglarda ulardan kutguninglardek ular kelib sizlarning tortayotgan azobinglardan tartsin. Azobinglardan sizlarni qutqazsin. Ular shu hamon sherik keltirgan ma'budlarini chaqirdi. Ulardan javob kelmaydi. Ular azobni ko'rgan chaqda, ya'ni ular cho'qim do'zaxga kirdiganligini jazmlashtirgan chaqda hidoyat topgan bo'lishlarini orzu qildi. Ya'ni ular azobni o'z ko'zlari bilan ko'rgan chaqda o'zlarining dunyodagi vaqtida hidoyat topgan bo'lishlarini orzu qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: shu kunda Alloh ularga aytdi: sizlar mening sheriklarim deb o'ylaganlaringlarni chaqiranglar. Ular chaqirdi, lekin ularning sheriklari ijobat qilmaydi. Biz ularning orasida ular o'talmaydigan halokatli joyni paydo qildik. Gunohkorlarni do'zaxni ko'rib uningga kirdiganligiga jazm qildi. Do'zaxdan qochadigan joy topolmaydi.
Kehf surasi 52-53 oyatlar. Mushriklarning qiyomat kuni payg'ambar haqida qanday javob beradiganligi to'g'risida. U kunda Alloh ularga nido qilib aytadi. Payg'ambarlarga nima bilan javob berdinglar? Avvalgi nido tavhid haqida so'rash uchun. Bu nido payg'ambarlikni isbotlash uchundir. Sizlarga avatilgan payg'ambarlarga bergan javobinglar nima edi? Ularga qanday muomalada bo'lgandinglar? Bu savol bandidan qabrasida Parvardigoring kim, payg'ambaring kim, dining nima deb so'ralgan savolga o'xshab ketadi. Mo'min odam qabrida savol so'ralganda Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Muhammad alayhissalom Alloh taolaning bandisi va payg'ambaridir deb guvohlik berdi. Ammo kafir odam nima bilmayman deb javob berdi. Shuning uchun qiyomat kuni uning sukut qilishidan boshqa bergidek javobi bo'lmaydi. Chunki bu dunyoda dili ko'r bo'lgan odam oxiratdami ko'r va texmo gumroh bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo bunday deydi. U kunda ularga barliq xabarlar qorong'u bo'ladi. Ular o'zaro so'rashmaydi. Mujohid u kunda ularga dalillar qorong'u bo'ladi dedi. Ular u kunda orasidagi tuqqanchilikni so'rashmaydi. Alloh taolo bunday deydi. Dunyodagi chig'ida tavba qilgan, iymon etgan va yaxshi amal qilgan odam kelsak, uning maqsadga erishguchilardan bo'lishi umidlikdir. Ya'ni u qiyomat kuni maqsadga yetadi. Bu haqiqatan Allohning fazli va ihsoni bilan cho'qim yuz berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah maxluqotidan xolig'ini yaratadi. Xohlagan odamni payg'ambarlik tanlaydi. Tanlash huquqi ularda emas. Alloh pokdir. Ularning sherik keltirganlaridan ustundir. Parvardigoring ularning dillarida yoshirin tutqanliklarini va og'izlarida deganlarini bilib turdi. U Allohdir. Uningdan bilak hech ma'bud barhaq yo'qdir. Dunyo va oxiratda jami hamd sana Allohga mansubdir. Hukm chiqarish Allohga mansubdir. Sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Sura Qasas 68, 69, 70 oyat to'g'risida. Yaratish hammani bilish va Alloh tanlashning yolg'iz Allohga mansub ekanligi to'g'risida. Alloh xolig'ini yaratish, xolig'ini tanlash huquqining yolg'iz o'zida ekanligini xabar qiladi. Bu vaqtda Alloh biladi. Alloh bilan jidallashguchi Alloh taoladan hisob oluvchi bo'lmaydi. Alloh taolo bunday deydi. Alloh maxluqotidan xolig'ini yaratadi. Xohlagan odamni payg'ambarlikka tanlaydi. Allah nimani xohlasa shu bo'ladi. Nimani xohlamasa u vujudga kelmaydi. Yaxshi yomon ishlarning hammasi Alloh taolaning qo'l ilkididir. Insonning oxir qaytadigan joyi Alloh taolaning dargohidadir. Tanlash huquqi ularda emas. Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi. Alloh va uning payg'ambari biror ishda hukm chiqargan chaqda ayol mu'minlarning o'z ishida ixtiyorligi bo'lmaydi. A'zab surasi 36-oyat. Parvardigoring ularning dillarida yoshirgan tutqanlarini va og'izlarida deganlarini bilib turdi. Ya'ni Alloh ularning dillarida nimalarni yoshirganligini, nimalarni o'ziga to'plaganligini obdan biladi. Shundaqla insonlardan oshkora sodir bo'lgan narsalarni biladi. Sizlarning ichinglardan yoshirin so'z qilgan, oshkora so'z qilgan, kechasi yoshiringan, kunduzi oshkora yurganlarning hammasi Alloh uchun aytganda o'xshashdir. Ya'ni Alloh hammani bilib turdi. Ra'd surasi 10-oyat. U Allohdir. Uningdan bilak hech ma'bud barhaq yo'qdir. Ya'ni u tanho ilohdir. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Shundaqla uningdan boshqa xolig'ini yaratadigan, xolig'ini tanlaydigan Parvardigor yo'qdir. Dunyo va oxiratda jami hamd sana Allohga mansubdir. Ya'ni Alloh jami ishlarini adolat, hikmat bilan qilganligi uchun madhiyaga loyiqdir. Hukm chiqarish Allohga mansubdir. Ya'ni Alloh kuchli, g'olib, hikmat bilan ish qiladigan, marhamatlik bo'lganligi uchun uningdan biror hisob oluvchi bo'lmaydi. Sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ya'ni qiyomat kuni hammanglar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Alloh har bir odamning yaxshi yomon amallariga qarata mukofot yoki jazo beradi. Alloh taologa ularning ishlaridan hech qanday narsa maxfiy qolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytib beqinglarchi, agar Alloh kechini sizlar uchun qiyomat kunigacha uzun so'zilgan bo'lsa, Allohdan bo'lak qaysi iloh sizlarga yo'riqlik ilib kela oladi? Sizlar anglamamsizlar.
degin. Aytib beqanlarçı, agar Allah gündüzünü sizlar üçün qiyomat kunigacha so'zilgan bo'lsa, Allohdan bo'lak qaysi iloh sizlarga aram elishinglar üçün kechini ilib kelalaydi. Sizlar ko'rmamsizlar degin. Sizlarni kechida aram olsun deb, gündüzdə hayotlik yo'lida harakatlanib, Allohning fazilini talab qilsin va Allohning ne'matlariga shukr qilsin deb, sizlar üçün kechi bilan gündüzni yaratish Allohning rahmatidandir. Sura Qasas 71, 72, 73 oyat to'g'risida. Kecha va gündüzning Alloh taolaning ne'matlari va ularning Alloh taolaning bor va birligini ko'rsatadigan dalillar ekanligi to'g'risida. Allah bu oyatlarda bandalariga kecha va gündüzni bo'ysundirib berganligini eslatib o'tdi. Odam kecha gündüzsiz yashay olmaydi. Allah agar kechini ular uchun qiyomat kunigacha menga so'zadigan bo'lsa, buning ularga albatta ziyon keltiradiganligi, insonlarning uningdan albatta zerikadiganligi, uningdan qutulib chiqa olmaydiganligini bayon qildi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: Allohdan bo'lak qaysi iloh sizlarga yo'riqlik elib kelalaydi? Ya'ni sizlar o yo'riqlik bilan bir-biringlarni ko'rsizlar, ham o'zaro berish kelish qilsizlar. Sizlar anglamamsizlar. Ondan agar gündüzni ular uchun qiyomat kunigacha menga so'zlagan bo'lsak, buni ularga albatta ziyon keltiradiganligini, ish harakatining ko'pligidan bandalarning albatta herib charchaydiganligini xabar qildi. Allohdan bo'lak qaysi iloh sizlarga aram elishinglar uchun kechini elib kelalaydi. Ya'ni kechida sizlar harakatlaringlardan qilayotgan ishinglardan to'xtab aram olsizlar. Sizlar ko'rmamsizlar. Sizlarni kechida aram olsun, gündüzdə Allohning fazilini talab qilsin deb, sizlar uchun kecha bilan gündüzni yaratish Allohning rahmatidandir. Ya'ni Allah sizlarga marhamat qilib, kechini sizlarning aram elishinglar uchun, gündüzni sizlarning safarlar va ish harakatlar orqali Allohning fazilini talab qilishinglar uchun yaratib berdi. Umidki sizlar Allohning ne'matlariga shukr qilasizlar. Ya'ni sizlar kech gündüzdə turli ibodatlarni qilish orqali Alloh taologa shukr qilasizlar. Kim kechida biror ibodatning vaqtini o'tkazib qo'ysa, uni gündüzdə ado qiladi, yoki gündüzdə o'tkazib qo'ysa, uni kechida ado qiladi. Allah bu vaqt mundaq degan: Allah o'zining qudratini eslamoqchi bo'lganlar yoki o'zining ne'matiga shukr qilmoqchi bo'lganlar uchun kechi bilan gündüzni almashib turadigan qilib berdi. Furqon surasi 62 oyat. Bu mazmundagi oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. O kunda Allah ularga nido qilib, sizlar gumon qilgan mening sheriklarim qayerda deydi. Biz har ummatdan ularning amallariga guvohlik beradigan bir guvohchi, ya'ni payg'ambarni chiqarmiz. Faktlarni keltiringlar deymiz. Ular haqiqatning Allohga mansub ekanligini ondan biladi. Ularning o'ydirib chiqargan narsalari, ya'ni ma'budlari o'zlarini ulardan chetga oladi. Sura Qasas 74-75 oyat to'g'risida. Mushriklarni ayiblash va ularga qattiq tegish to'g'risida. Mana bu Alloh taologa boshqa ilohlarni qo'shib cho'qingan odamni ayiblash va qo'rqitish uchun qilingan ikkinchi xil nidodir. Ulug' Parvardigor ularni guvohchilarning oldiga chaqirib aytadi: Dunyodagi jahonlarda sizlar gumon qilgan mening sheriklarim qayerda? Biz har ummatdan ularning amallariga guvohlik beradigan bir guvohchi, ya'ni payg'ambarni chiqarmiz. Pakitlarni keltiringlar deymiz. Ya'ni Alloh taolaning sheriklari bor degan da'voyonglarning to'g'riligiga pakit keltiringlar deymiz. Ular haqiqatning Allohga mansub ekanligini ondan biladi. Ya'ni Alloh taoladan boshqa hech ilohning yo'qligini biladi. Ular so'zlay olmaydi, javobni topa olmaydi. Ularning o'ydirib chiqargan narsalari, ya'ni ma'budlari o'zlarini ulardan chetga oladi. Ya'ni ular ko'zdan g'oyib bo'ladi. Ularga manfaat yetkazolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Qarun haqida Qarun haqiqatan Musaning qavmidan edi. Qarun ularga yo'g'onlik qildi. Qarunga xazinalardan shu qadar bergan ediki, uning ochqishlarini ko'tarish kuchli bir jamoaga haqiqatan eg'irlik qiladi. Ayni vaqtda Qarunga qavmi aytdi: "Ko'ranglab ketma. Allah haqiqatan ko'ranglab ketguchilarni do'st tutmaydi. Allah sana bergan boylik bilan oxirat yurtini tilgin. Dunyodagi nasibangni unutmag'in.
Allah sana yaxşılıq qılğandək sən Allahның bəndələrigə yaxşılıq qılğın. Yer yüzündə buzğunçuluqni tiləməgin. Allah həqiqətən buzğunçuluq qılğıcılarını dost tutmaydı. Surə Qasas 76-77 ayət doğrusunda. Qarun və onun qavminin onunğa vəz nəsihət qilishi to'g'risida. Qarun haqiqatan Musaning qavmidan edi. İbn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qarun Musaning tog'isining o'g'li edi. İbrahim Naxai, Abdullah ibn Haris, Sammak ibn Harib, Qatada, Malik ibn Dinar, ibn Jurayd və başqalarımı Qarun Musa alayhissalamning tog'isining o'g'li edi dedi. İbn Jurayd mundaq deydi. Qarun Yesharning o'g'li, Yeshar Qahisning o'g'lidir. Musa İmranning o'g'li, İmran Qahisning o'g'lidir. Qarunga xazinlardan, ya'ni mol-mulkdan shu qadar ko'p bergan ediki, uning ochqishlarini ko'tirish kuchlik bir jamoaga haqiqatan ig'irlik qiladi. Ya'ni ochqishlarning ko'pligi uni ko'tirish bir jamoat kishilarga albatta ig'irlik qiladi. A'mash Haysamadin rivoyat qilib mundaq deydi. Qarunning xazinalarining ochqishlari terilardan yasalgan edi. Har bir ochqish bir barmoq miqdorida bo'lib, har biri muayyan ko'lamdagi bir xazin uchun edi. Qarun bir yerga berish uchun ot uloqqa minsa, ochqishlari 60 dona oq topan, qashqa, qichirga ortiladi. Bu haqda buningdan boshqa so'zlar ham rivoyat qilindi. Haqiqatni Alloh taolo bilguchidir. Ayni vaqtda Qarunga qavmi aytdi: "Ko'ranglab ketma. Allah haqiqatan ko'ranglab ketguchilarni do'st tutmaydi." Ya'ni uning qavmining yaxshi odamlari uning mol dunyosi bilan ko'ranglab xudini yo'qotib qo'yganligini ko'rib, uningga nasihat qilish va uni to'g'ri yo'lga boshlash uchun mundaq dedi: "Sen erishgan narsalaring bilan ko'ranglab ketma. Ya'ni sen erishgan mol-mulking bilan buhudi yo'g'onlik qilma. Allah haqiqatan ko'ranglab ketguchilarni do'st tutmaydi." İbn Abbas mundaq deydi. Ya'ni Allah faxrlanib ketguchilarni do'st tutmaydi. Mujahid mundaq deydi. Ya'ni Allah o'zi ato qilgan ne'matlarga shukr qilmaydigan mutakabbir hakavirlarni do'st tutmaydi. Allah sana bergan boylik bilan oxirat yurtini tiligin. Dunyodagi nisibangni unutmagin. Ya'ni Alloh taolo sana bergan bu nurg'un mol dunyoni, hojatingdan ortiq noz ne'matni Parvardigoringga toat ibodat qilish yo'liga, sana dunyo va oxiratda savob bo'lish uchun turli yaxshiliklarni qilish orqali Parvardigoringga yaqinlashish yo'liga ishlatgin. Dunyodagi nisibangni unutmagin. Ya'ni Allah sana nasib qilgan yemak-ichmak, kiyim-kechak, turalg'i joy, nikohlanish qatorliq nisibangni unutmagin. Haqiqatan sening ustingda Alloh taolaning, o'zingning, farzandlaringning, ayoling va mollaringning haqqi bordir. Har bir haq egasining haqqini o'z joyida ado qilgin. Allah sana yaxshilik qilgandek, senmi Allohning bandalariga yaxshilik qilgin. Ya'ni Allah sana yaxshilik qilgandek senmi Alloh taolaning bandalariga yaxshilik qilgin. Yer yuzida buzg'unchilik qilmagin. Ya'ni sening niyating sen erishgan pul-mol bilan yer yuzida buzg'unchilik qilish, Alloh taolaning bandalariga yomonlik yetkazish bo'lmasin. Allah haqiqatan buzg'unchilik qiluvchilarni do'st tutmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Qarun mening alohida bilimim bo'lganlikdan bu boylikqa erishdim dedi. Qarundan ilgari o'tgan ummatlardan uningga qaraganda texim kuchlik, to'plagan meli texim ko'p bo'lgan kishilarni Allohning halok qilganligini u bilmadimi? Gunohkorlarning gunohlarining so'rilishi Alloh buni bilganlik uchun ajizsizdir. Surə Qasas 78-oyat to'g'risida. Alloh Qarunning qavmiga ular uningga nasihat qilgan va yaxshilik yo'lini ko'rsatgan chaqda bergan javobidan xabar berib mundaq deydi: Qarun mening alohida bilimim bo'lganlikdan bu boylikqa erishdim dedi. Ya'ni mening sizlar da'vatgan narsaga hojitim yo'q. Allah mening bu molga tegishli odam bo'lganligimni bilganligi va Allohning menga muhabbati bo'lganligi uchun Allah uni haqiqatan menga berdi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam bu oyatga nihoyatda loyiq bo'lgan tafsirini qildi. U Alloh taolaning Qarun bu boylikqa mening haqli ekanligimni Allohning bilganligi uchun erishdim dedi degan oyatini mundaq tafsir qildi. Qarun agar Alloh mendan rozi bo'lmagan va mening fazlimni bilmagan bo'lsa, menga bu mol dunyoni bermagan bo'ladi dedi. Ondan Abdurrahman bu oyatni o'qidi. Qarundan ilgari o'tgan ummatlardan uningga qaraganda texim kuchli, to'plagan millat texim ko'p bo'lgan kishilarni Allohning halok qilganligini u bilmadimi?
Günahkarlarning gunohlarining so'rilishi Alloh buni bilganligi uchun hojatsizdir. Mana bundaq ilmi oz odam Alloh mo'l rizq bergan odamni ko'rganda, u buningga haqli bo'lmagan bo'lsa, Alloh uning bermaydi deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Qarun o'z qavmining oldiga barliq zinnati bilan hashamatlik holda chiqdi. Dunyo tirikchiligini ko'zlaydiganlar koshki bizga Qarunga berilgan boylik berilsa, u haqiqatan dunyolikdan cho'ng nasibaga erishgan ekan dedi. Ilmli kishilar voy sizlarga, iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan kishilarga Allohning savobi yaxshidir. O savob faqat sabr qiluvchilarga beriladi dedi. Sura Qasas 79-80 to'g'risida. Qarunning zinnat bilan hashamatlik holda chiqishi va qavmining uning bergan bahosi to'g'risida. Allah bu oyatda Qarundan xabar qildi. Qarun va xizmatchilari bir kuni qavmning oldiga katta zinnat buyumlarini taqagan, chiroyli kiyingan, esil jabdongan, ot uloqlarga mingan holda nihoyat hashamat va so'lat bilan chiqdi. Dunyo tirikchiligini ko'zlaydigan, uning oltin kumush zib-zinnatlariga moyil odamlar Qarunni ko'rganda, uning berilgan mol dunyoning o'zlariga berilishini orzu qilishib bundoq deyishdi. Koshki bizga Qarunga berilgan boylik berilsa, u haqiqatan dunyolikdan cho'ng nasibaga ega ekan, ya'ni dunyolikdan to'liq nasibaga ega ekan. Foydali ilm egalari ularning so'zini anglagandan keyin ularga bundoq dedi: "Voy sizlarga, iymon etgan va yaxshi amal qilgan kishiga Allohning savobi yaxshidir. Ya'ni Allohning oxiratda mu'min yaxshi bandalariga tayyorlagan mukofoti sizlar ko'rgan narsadan yaxshidir." Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda bundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo bundoq dedi: "Yaxshi bandalarimga ko'z ko'rib boqmagan, quloq anglamagan, insonning ko'ngliga kechib boqmagan mukofotlarni tayyorladim. Xohlasanglar bu oyatni o'qinglar. Ularning qilgan amallariga mukofot yuzidan Allohning huzurida saqlangan va ularni xushal qiladigan katta ne'matni hech kim bilmaydi." Sajda surasi 17-oyat. O savob faqat sabr qiluvchilarga beriladi. Sudi mundoq deydi: "Jannat faqat sabr qiluvchilarga beriladi." Sudi bu so'zni ilmli kishilarning so'zining davomi deb hisobladi. Ibn Jarir mundoq deydi: "Bundoq hikmatli so'z faqat dunyoga berilib ketishdan saqlangan, oxiratni ko'zlaydigan kishilarga beriladi." Ibn Jarir bu so'zni ana shu bilimli kishilarning so'zi emas, balki u Alloh taolaning so'zi bo'lib, Alloh buni xabar qilish yuzidan aytdi deb tushundi. Bismillahirrohmanirrohim. Qarunni uning uyi bilan qo'shib yerga yutqizdik. Uningdan Allohning azobini deb qildigan bir jamoa bo'lmadi. Qarun o'zini qo'g'day olmadi. Tunigan texi Qarunning darajasini orzu qilganlar deyishdiki, "Pah, ko'rdingmi? Alloh bandalaridan xohlagan odamning rizqini keng qildi ekan, xohlagan odamning rizqini tor qildi ekan. Alloh bizga marhamat qilmagan, ya'ni orzu qilganimizni bergan bo'lsa edi, bizni albatta yer yutadi. Voy ko'rdingmi, kofirlar nijot topmaydi." Sura Qasas 81-82 to'g'risida. Qarunning uyi bilan qo'shib yerga yutqizib etilishi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Qarunning o'z qavmi oldiga barliq zinnati bilan hashamatlik holda chiqib, ularga boyligini ko'z qilganligini, faxrlanganligini va ular qarata chekidan oshganligini bayon qilgandan keyin, shuningga ulabla uni uyi bilan qo'shib yer yutib ketganligini bayon qildi. Imom Buxoriy Salimning otasidan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda bundoq deganligini rivoyat qiladi: "Bir odam takabburlik yuzidan ishtinini uzun kiyib yurgan bo'lsa, uni tuyuqsiz yer yutib ketdi. Ishtinni uzun kiyib yurgan edi, uni tuyuqsiz yer yutib ketdi. Holbuki u qiyomat kunigacha yerning ostiga cho'kib bordi." Imom Ahmad Abu Saiddan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qiladi: "Sizlardan ilgari o'tganlardan bir odam bir qur yeshil to'n kiyib, faxrlangan holda kishilarning oldiga chiqdi. Alloh yerga buyruq berdi, yer uni yutib ketdi. U shak shubhasiz qiyomat kunigacha yerning ostiga cho'kib boradi." Alloh taolo bundoq deydi: "Uningdan Allohning azobini deb qiladigan bir jamoa bo'lmadi." Qarun o'zini qo'g'day olmadi. Ya'ni uning to'plagan boyligi va xizmatchilari Allohning azobini uningdan dafiy qila olmadi. Qarun hatto o'ziga yordam qila olmadi. Uningga boshqalarmi yordam bera olmadi. Qarunni yer yutib ketganligidan qavmning ibrat olganligi to'g'risida.
Tünügün təxi Qarunның dərəcəsini arzu qılğanlar, yəni onun zinnəti içində həşəmətlik halda görüb, kaşki bizə Qarunğa verilən baylıq verilsə, o həqiqətən dünyalıqdan çox nəsibə ega ekan deganlar Qarunning yer yutub ketgan çağda aytdiki, "Pah, gördüngmi? Allah bəndələrindən xalqan adamның rizqini kən qıldı ekan, xalqan adamның rizqini tar qıldı ekan." Yəni baylıq Allah Taala'nın onun egisindən razı bolğanlığının nişanı emas ekan. Allah həqiqətən xalqan adamga ne'matlar berib, xalqan adamdan onu mən'i qıldı ekan. Xalqan adamның rizqini tar, xalqan adamның rizqini kən qıldı ekan. Xalqan adamның mərtəbəsini tövən, xalqan adamның mərtəbəsini yuqur qıldı ekan. Buningdagi to'liq hikmatni, yetarlik dalilni Allah o'z bilguchidir. İmam Ahmad ibn Mas'uddan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah haqiqatan aranglarda rizqinglarni taqsim qilgandek, adab axloqinglarni mo taqsim qildi. Allah boyliqni cho'qib o'zi yoqtirgan odamga yoqtirmagan odamga berdi. Iymoni bo'lsa faqat o'zi yoqtirgan odamga berdi. Allah bizga marhamat qilgan bo'lsa edi, bizni albatta yer yutatdi. Ya'ni Allah bizga mehribonlik va yaxshilik qilgan bo'lsa edi, yer bizni albatta Qarun yutqandek yutatdi. Chunki biz Qarundek bo'lishni arzu qilgan edik. Voy ko'rdinglarmi? Kafirlar nijot topmaydi. Ya'ni Qarun kafir edi. Kafir dunyo va oxiratda nijot topmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ana shu oxirat yurtini yer yuzida cho'ngchilik qilish va buzg'unchilik qilishni ko'zlamaydiganlarga xos qildik. Yaxshi oqibat taqvodorlarga mansubdir. Kimki yaxshi ish qilgan ekan, u qilgan ishlardanmi yaxshi mukofotga, ya'ni qilgan yaxshiligidan nechasi ortiq savobga erishadi. Kimki yomon ish qiladigan, yomon ish qilganlarga faqat qilgan ishlariga yarasha jazo beriladi. Sura Qasas 83-84 oyat to'g'risida. Kamtar müminlərə axirətdə tayyorlanğan ne'matlar to'g'risida. Allah bu oyatda oxiratni va uning bitmas tugmas ne'matini yer yuzida o'zini Allohning bandalaridan ustun tutmaydigan, ularga yo'g'onlik qilmaydigan, takabburlik qilmaydigan, ularning orasida buzg'unchilik qilmaydigan kamtar mu'min bandalariga tayyorlanganligidan xabar qildi. Ibn Jarir Ali radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Haqiqatan bir odam o'zining oyoqining yipi chaqliq narsining do'stinikidan yaxshi bo'lishini yaxshi ko'rdi. Bundaq odamni Alloh taolaning ana shu oxirat yurtini yer yuzida cho'ngchilik qilishni va buzg'unchilik qilishni ko'zlamaydiganlarga xos qildi. Yaxshi oqibat taqvodorlarga mansubdir degan oyatning ichiga kirdi. Alining bu so'zini u odam shu niyati bilan boshqalar oldida faxrlanishni ko'z qilishni ko'zlagan bo'lsa, bu oyatning mazmuniga uyg'un keladi deb tushunishga bo'ladi. Chunki boshqalar oldida faxrlanish, ko'z qilish, tanqid qilinadigan ishdir. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Menga kamtar bo'linglar, hatto bir odam yana bir odamning oldida faxrlanmasin, bir odam yana bir odamga zulm qilmasin deb vahiy qilindi. Ammo o'zining narsasini faxrlanish uchun emas, faqat go'zallik uchun boshqalarninkidan yaxshi bo'lishni yaxshi ko'rsa, buningga gunoh bo'lmaydi. Imom Muslim bu vaqtda mundaq bir hadisni rivoyat qiladi. Bir odam: "Ey Allohning payg'ambari, men haqiqatan mening tonimning, oyog'imning chiroyli bo'lishini yaxshi ko'raman, bu cho'ngchilikmi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Yo'q, Alloh haqiqatan go'zaldir, go'zallikni yaxshi ko'radi" deb javob berdi. Kimki yaxshi ish qilgan ekan, u qilgan ishlaridanmi yaxshi mukofotga erishadi. Ya'ni kimki qiyomat kuni yaxshilik bilan keldikan, Alloh taolo uningga beradigan savobi bu bandaning qilgan yaxshiliklaridanmi ortiqdir. Nima uchun undaq bo'lmasin? Alloh uningga hassalab nurg'un savob beradi. Bu Alloh taoloning fazlidir. Alloh taolo mundaq deydi: kimki yomon ish qiladigan, yomon ish qilganlarga faqat qilgan ishlariga yarasha jazo beriladi. Alloh taolo yana bir oyatda mundaq deydi: yomon ish qilganlar dozoqqa yuzi bilan tashlandi. Sizlar faqat qilmishinglarga yarasha jazolansizlar. Nahl surasi 90-oyat. Qiyomat fazl va adolat o'rnidir. Bismillahirrohmanirrohim. Sen Qur'onni, ya'ni uni tabliğ qilishni va uning ahkomlariga amal qilishni farz qilgan zot seni albatta qaytadigan yerga, ya'ni Makkaga qaytardi.
Aytqinki, kimning hidoyat ilib kelganligini, kimning ochiq gumrohlikda ekanligini Parvardigorim hammadan obdan biladi. Sen payg'ambar bo'lishdan ilgari Qur'onning sana nozil qilinishini umid qilmagan eding. Faqat Parvardigoring rahmat qilib, sen uni nozil qildi. Kafirlarga yordamchi bo'lmagin. Sen Allohning oyatlari nozil qilingandan keyin o oyatlarga amal qilishdan kafirlar seni to'smasin. Parvardigoringga yana uni bir deb bilishga va uningga ibodat qilishga da'vat qilgin. Hargizmi mushriklardan bo'lmagin. Ya'ni ularning nafs xohishlariga moslashmagin. Allohga qo'shib boshqa bir ilohga ibodat qilma. Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Allohning zotidan boshqa barliq narsa yo'qiladi. Mahluqotda ijro bo'ladigan hukm faqat Allohga xosdir. Sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Sura Qasas 85, 86, 87, 88 oyat to'g'risida. Tabliq qilishga va tavhidga buyurish to'g'risida. Allah bu oyatda payg'ambar alayhissalomni kishilarga da'vatni yetkazishga va Qur'onni o'qib berishga buyurdi. Uning oxiri qaytariladigan joyining qiyomat kuni ekanligini, u kunda Alloh uningdan payg'ambarlikni yetkazgan yoki yetkazmaganligi haqida so'raydiganligini xabar qiladi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: "Sen Qur'onni farz qilgan zot seni albatta qaytadigan yerga qaytaradi." Ya'ni sana Qur'onni kishilarga yetkazishni farz qilgan zot seni albatta qaytadigan joyga qaytaradi. Ya'ni qiyomat kuniga qaytarib sendan sana berilgan vazifa haqida so'raydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Biz albatta payg'ambar avatilgan ummatlardan payg'ambarlar tabliq qildimi? Sizlar javob berdinglarmi?" deb so'raymiz. Payg'ambarlardanmi albatta Alloh topshirgan vazifani ado qildinglarmi deb so'raymiz. A'rof surasi 6-oyat. Allah Taala yana mundaq deydi: "Alloh qiyomat kuni payg'ambarlarni yig'ib, qavminglarni iymonga da'vat qilganinglarda qanday javobga ega bo'ldinglar deb so'raydi." Maida surasi 109-oyatning bir qismi. Payg'ambarlar va guvohchilar keltiriladi. Zumar surasi 69-oyat. Imom Buxoriy Sahihul Buxoriyning tafsir babida Ibn Abbosning seni albatta qaytadigan yerga qaytaradi degan oyatni Alloh seni albatta Makkaga qaytaradi deb tafsir qilganligini rivoyat qildi. Nasa'iy va Ibn Jarirmo shundoq rivoyat qildi. Avfimo Ibn Abbosdan uning bu oyatni Alloh seni xuddi sen Makkadan chiqarilgandek albatta Makkaga qaytaradi deb tafsir qilganligini rivoyat qildi. Muhammad ibn Ishaq Mujahidning bu oyatni Alloh seni albatta Makkadagi tug'ilgan yeringga qaytaradi deb tafsir qilganligini aytdi. Ibn Abbos bu oyatni bir yerda Alloh seni albatta vafot qildiradi deb tafsir qilsa, bir yerda Alloh seni albatta qiyomat kuniga qaytaradi deb tafsir qilgan. Halbuki qiyomat kuni o'limdan keyin yuz berdi. Yana bir yerda Alloh seni albatta jannatga qaytaradi deb tafsir qilgan. Vaholanki jannat payg'ambar alayhissalomning Allohning da'vatini yetkazganligi, uni insonlarga va jinlarga tabliq qilganligi uchun beriladigan mukofotdir deb va barar joydir. Chunki u Alloh taolaning bandalari ichidan eng mukammal, eng fasohatli so'zlaydigan eng sharafli insondir. Aytqinki, kimning hidoyat ilib kelganligini, kimning ochiq gumrohlikda ekanligini Parvardigorim hammadan obdan biladi. Ya'ni, ey Muhammad, qavmingdan sen qarshi turgan payg'ambarlikni inkor qilgan mushriklarga va ularning kufrlik yo'liga ergashganlarga aytqinki, Parvardigorim sizlardan va men tarafdan hidoyat topquchini obdan biladi. Yaxshi oqibatning kimga mansub bo'lganligini, dunyo va oxiratdagi yaxshi oqibatning va g'albaning kimga tegishli ekanligini kelgusida bilasizlar. Ondan Alloh payg'ambariga uni insonlarga payg'ambar qilib avatib, uningga va bandalarga in'om qilgan buyuk ne'matini eslatib mundaq deydi: "Sen payg'ambar bo'lishdan ilgari Qur'onning sana nozil qilinishini umid qilmagan eding." Ya'ni sana vahiy nozil bo'lishdan ilgari vahiyning sana nozil bo'lganligini o'ylab boqmagan eding. Lekin Parvardigoring rahmat qilib, ya'ni shak shubsizki Alloh sana va sening sababing bilan bandalarga rahmat qilib vahiyni sana nozil qildi. Allah sana bu katta ne'matni berganligi uchun kafirlarga yordamchi bo'lmagin, balki ulardan ayrilgin, ada juda bo'lgin va ularga qarshi turgin. Sana Allohning oyatlari nozil qilingandan keyin u oyatlarga amal qilishdan kafirlar seni to'smasin.
Yani ularning sana qarshi turishi, kishilarni sening yo'lingdan to'sishi va seni tavrinib qolmagin, bo'shib ketmagin, parvo qilmagin. Alloh cho'qim so'zingni ustunlikka erishtirguchi, diningga yordam qilguchi, uni boshqa barliq dinlarning ustidan g'alabaga erishtirguchidir. Parvardigoring tarafga da'vat qilgin, ya'ni hech shirki yo'q, yolg'iz Parvardigoringga ibodat qilishga chaqirgin. Hargizmi mushriklardan bo'lmagin, ya'ni ularning nafs xohishlariga moslashmagin. Allohga qo'shib boshqa bir ilohga ibodat qilma. Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Ya'ni ibodat faqat Alloh taologa mansubdir. Ilohlik faqat buyuk Alloh taologa yarishidir. Allohning zotidan boshqa barliq narsa yo'qoladi. Bu Allohning mangu qoldiganligi, hamisha tirik, hammani idora qilib turadiganligi, barliq xaloyiq o'lib, Allohning zoti o'lmaydiganligi haqidagi xabardir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Zaminning ustidagi hamma yo'qoladi. Azimatlik va karamlik Parvardigoringning zoti mangu qoladi. Rahmon surasi 26-27 oyatlar. İmam Buxoriy Abu Hurayradan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shoirlarning eng rost so'zi labbaytning bilginki Alloh taoladan boshqa hamma narsa botildir degan so'zidir. Mahluqotda ijro bo'ladigan hukm faqat Allohga xosdir. Ya'ni podshohlik va xohlagancha tasarruf qilish Allohga xosdir. Allah qilgan hukm uchun hisobga tortilmaydi. Sizlar Allohning dargohiga qaytarilisizlar. Ya'ni qiyomat kuni Allohning dargohiga qaytarilisizlar. Ondan Alloh amalinglarga yarasha yaxshi bo'lsa mukofot, yomon bo'lsa jazo beradi. Shuning bilan Qasas surasining tafsirisi mush yerda oxirlashdi. Jami hamdu sana Allohga xos. Bismillahirrohmanirrohim. Ankabut surasi Makkada nazil bo'lgan 69 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Alif lam mim. İnsanlar iman etdik deb qo'yish bilan sinalmay tark etilmez deb o'ylamdi. Ulardan burun o'tganlarni biz haqiqatan sinadik. Alloh imonida rasullarni cho'qim biladi. Imonida yolg'onchilarni mo cho'qim biladi. Yomon ish qildiganlar bizdan, ya'ni azobimizdan qochib qutulolmaymiz deb o'ylaydi. Ularning chiqargan hukmi nima degan yomon? Sura Ankabut 1, 2, 3, 4 oyat to'g'risida. Kimning rostchil, kimning yolg'onchi ekanligini bilish uchun mu'minlarning sinaldiganligi to'g'risida. Yuzib o'qilgan ilibba harflari haqida Baqara surasining 5-da so'zlanganligi uchun bu yerda qayta takrorlash hojatsiz. Alloh taolo mundaq deydi: İnsanlar iman etdik deb qo'yish bilan sinalmay tark etilmez deb o'ylamdi. Bu oyatning ma'nosi pok va yuksak. Alloh mu'min bandalarini ularning iymoniga yarasha cho'qim sinaydi degandan iboratdir. Imom Tirmiziy Payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Eng og'ir sinoqqa duch keladigan insonlar payg'ambarlardir. Ulardan qolsa solih odamlardir. Ulardan qolsa ulardan bir daraja to'van odamlardir. Ondan qolsa ulardan to'vandagilardir. Bir odam iymonga yarasha sinaladi. Agar u iymoni mustahkam odam bo'lsa, og'irroq sinoqqa duch keladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey mu'minlar jamoasi, Alloh sizlardan haqiqiy jihad qilganlarni va jihadning jafo mushaqqatlariga chidag'uvchilarni bilmay, ya'ni ayirmay turib, faqat og'zinglarda iymon etdik deyish bilan jannatga kirishni o'ylamsizlar. Al-Imron surasi 142-oyat. Tavba surasida o'xshash mazmunda bir oyat bor. Alloh Baqara surasida mundaq deydi: Sizlar texi ilgarikilar uchirgan kulpatlarga uchirmay turib jannatga kirishni o'ylamsizlar. Sizlardan ilgari o'tgan mu'minlar eg'irchiliklarga, kulpatlarga uchirgan va cho'chitirilgan edi. Hatto payg'ambar va mu'minlar Allohning bizga va'da qilgan yordami qachon keladi degan edi. Bilinglarki, Allohning yordami haqiqatan yaqindadir. Baqara surasi 14-oyat. Shuning uchun Alloh taolo bu yerda mundaq deydi: Ulardan burun o'tganlarni biz haqiqatan sinadik. Alloh iymonida rostchilarni cho'qim biladi. Iymonida yolg'onchilarni mo cho'qim biladi. Ya'ni iymon da'vosida rost aytganlarni biladi. Yolg'on so'zlaganlarni mo biladi. Pok va yuksak Alloh vujudga kelgan va keladigan narsani biladi. Vujudga kelmagan, agar vujudga kelib qolsa, qandoq keladigan narsani mo obdan biladi.
Bu Sünni mezheb aqidasidagi musulmonlarning birlikka kelgan fikridir. Buni İbn Abbas radhiyallohu anhuma va boshqalarmi Alloh taolaning iblisning ular ya'ni agashkuchilar ustidan vasvasa qilish bilan hukmronlik qilish faqat bizning oxiratga iymon etquchilar bilan uningga shak keltirguchilarni bilib olish uchundir degan oyatidagi bilib olishimiz uchundir degan so'zni ko'rib olishimiz uchundir deb tafsir qilib ta'kidlagan edi. Chunki ko'rish faqat mavjud narsaga qartilgan bo'lib, bilish ko'rishga qaraganda ommabop ma'noga ega. Shunga mavjud bo'lgan va bo'lmagan narsaga qartildi. Yomon ish qilguvchilarning Alloh taoladan qochib qutulolmaydiganligi to'g'risida. Yomon ish qildiganlar bizdan qochib qutula olmaymiz deb o'ylaydi. Ularning chiqargan hukmi nima degan yomon? Ya'ni iymon etmaganlar bu sinoqdan qochib qutulamiz deb o'ylamsin. Kelgusida ularga beriladigan azob oqibat buningdanmi og'ir va qattiqdir. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: Yomon ish qildiganlar bizdan qochib qutula olmaymiz deb o'ylaydi. Ya'ni ular bizni jazolashga qodir bo'la olmaydi deb o'ylaydi. Ularning chiqargan hukmi nima degan yomon? Ya'ni ularning o'ylagan narsasi nima degan yomon? Bismillahirrohmanirrohim. Kimki Allohga muloqot bo'lishni umid qiladigan, bilsinki Allohning buningga belgilagan vaqti cho'qim yetib keladi. Allah bandalarining so'zlarini anglab turuvchidir. Bandalarining tashqi va ichki ahvolini bilib turuvchidir. Kimki jihad qiladigan, uning qilgan jihadi o'zining foydasi uchundir. Allah haqiqatan tamomi ahli jahannamdan behojatdir. Shubhisizki, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarning gunohlarini yo'qqa chiqaramiz. Ularni albatta qilgan amallarining eng yaxshisi bilan mukofotlaymiz. Sura Ankabut 5, 6, 7 oyat to'g'risida. Allohning yaxshi odamlarning orzusini amalga oshirib berdiganligi to'g'risida. Kimki Allohga muloqot bo'lishni umid qiladi ekan, ya'ni qiyomat kuni Alloh taologa muloqot bo'lishni umid qilib, yaxshi amallarni qilgan va Alloh taoloning huzuridagi katta savobni orzu qilgan odamning orzusini Alloh haqiqatan kelgusida amalga oshirdi. Amaliga to'liq va komil mukofot berdi. Bu cho'qim ishga oshidi. Chunki Alloh duoni anglab turg'uchidir, har qanday shaylarni ko'rib turg'uchidir. Kimki jihad qiladigan, uning qilgan jihadi o'zining foydasi uchundir. Kimki Allohga muloqot bo'lishni umid qiladigan, bilsinki Allohning buningga belgilagan vaqti cho'qim yetib keladi. Allah bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. Bandalarining tashqi va ichki ahvolini bilib turg'uchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Kimki yaxshi amal qiladi ekan, uning foydasi o'zi uchundir. Fusilat surasi 46-oyatning bir qismi. Ya'ni kim yaxshi amal qilsa, uning amalining foydasi cho'qim o'ziga qaytadi. Alloh taolo haqiqatan bandalarning amallaridan behojatdir. Agar ularning hammasi eng taqvo bir odamning qalbidek taqvodorlardan bo'lsa-mu, ularning bu taqvoligi Allohning mulkidan qilchi narsani ziyoda qilishga ta'sir ko'rsatilmaydi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Kimki jihad qiladigan, uning qilgan jihadi o'zining foydasi uchundir. Alloh haqiqatan tamomi ahli jahannamdan behojatdir. Ondan Alloh taolo o'zining tamom insonlardan behojat turuqliq, ularga yaxshilik va ihson qilgan turuqliq, iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan odamlarni eng yaxshi mukofot bilan mukofotlaydiganligini xabar qiladi. Allah ularning eng yomon amallarini yo'q chiqardi. Ularga qilgan eng yaxshi amallar bo'yicha savob berdi. Azroq yaxshi amallarni qabul qilib, bir yaxshilikqa ondan 700 gacha ziyoda savob berdi. Biror yomonlikqa o'ziga o'xshash bir jazo berdi yoki uni afv qildi va kechirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Allah haqiqatan zarracha zulm qilmaydi. Agar kishining zarracha yaxshiligi bo'lsa, Alloh uni hassilab ziyoda qiladi. O'z dargohidan buyuk ajr, ya'ni jannat ato qiladi. Nisa surasi 40-oyat. Allah bu yerda mundaq deydi: Shubhisizki iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarning gunohlarini yo'q chiqaramiz. Ularni albatta qilgan amallarining eng yaxshisi bilan mukofotlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. İnsonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. Agar ota-onang seni sen bilmaydigan narsani menga sherik keltirishga zo'rlasa, ularga itoat qilmagin. Sizlar mening dargohimga qaytib borsizlar. Sizlarga qilmishinglarni xabar qilaman.
iymon etgan va yaxshi amal qilganlarni cho'qim yaxshilar qatoriga kirgizamiz. Sura Ankabut 8-9 oyat to'g'risida. Ata-onaga yaxshilik qilishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bandalarini tavhidga chang yepishishga ilhomlantirgandan keyin ularni ata-onaga yaxshilik qilishga buyurdi. Chunki insonning vujudga kelishiga haqiqatan ata-ona ikkisi sababchidir. O ikkisi ata uning ta'minotini hal qilish bilan, ona unga ko'nib beqish bilan unga g'oyat zo'r darajada yaxshilik qiladi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Parvardigoring faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ata-onalarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Ularning biri ya ikkilisi sening qo'l ostingda bo'lib yashinib qolsa, ularga uhoy demagin. Ya'ni malollikni bildiradigan shunchalikmi so'zni qilmagin. Ularni dushkashlamagin. Ularga hurmat bilan yumshoq so'z qilgin. Ularga kamoli mehribonlikni nihoyat kamtar muomalada bo'lgin. Va ey Parvardigorim, ular meni kichikligimda tarbiyalagandek ularga rahmat qilgin degin. Isro surasi 23-24 oyatlar. Alloh taolo ota-onaning burun qilgan yaxshiligi uchun ularga kuyinish, mehribonlik qilish va yaxshilik qilishga tavsiya qilish bilan birga bundaq deydi: Agar ota-onang seni sen bilmaydigan narsani menga sherik keltirishga zo'rlasa, ularga itoat qilmagin. Ya'ni agar ular mushrik bo'lib, seni o'zlarining diniga ergashishga majburlasa, esingda bo'lsinki, bu vaqtda ularga hargiz itoat qilmagin. Sizlar qiyomat kuni cho'qim mening dargohimga qaytib kelasizlar. Ondan sana sening ota-onangga qilgan yaxshiliking uchun o'z diningda savrchanlik bilan ching turganliking uchun mukofot beraman. Gerçi sen dunyoda ota-onangga eng yaqin kishilardan bo'lsangmi, seni ota-onangning jamoasi bilan emas, yaxshi kishilar bilan birga yig'aman. Chunki inson qiyomat kuni cho'qim diniy jihatda yaxshi ko'rgan odam bilan birga to'plandi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Iymon etgan va yaxshi amal qilganlarni cho'qim yaxshilar qatoriga kirgizamiz. Imom Tirmiziy bu oyatning tafsirida Said radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qildi. Mening haqqimda 4 oyat nozil bo'ldi. O so'zini davom qilib aytdi: Onam menga Alloh seni yaxshilik qilishga buyurmadimi? Alloh bilan qasamki, men o'ligicha bir narsa yemayman, suv ichmayman yoki sen kofir bo'lsan dedi. Said mundaq deydi: Ular onamga bir narsa yegizganda uning og'zini majburiy ichib yegizdi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi: Insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. Agar ota-onang seni sen bilmaydigan narsani menga sherik keltirishga zo'rlasa, ularga itoat qilmagin. Bu hadisni Imom Ahmad, Muslim, Abu Davud va Nasa'iy qatorliqlarmi rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ba'zi kishilar Allohga iymon etdik deydi. Allohning yo'lida biror arziyat tarsa, kishilar tarafidan yetgan kulfatni Allohning azobi bilan o'xshash biladi. Agar Parvardigoringdan madad kelsa, biz haqiqatan sizlar bilan birga edik deydi. Alloh jahon ahlining dillaridagini hammadan obdan bilmamdi. Alloh mu'minlarni cho'qim biladi, munofiqlarni ham cho'qim biladi. Sura Ankabut 10-11 oyat to'g'risida. Munofiqlarning odatlari va Alloh taolaning sinash yo'llari to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda eg'izlarida iymon etganligini da'vo qilgan, lekin iymon ularning dillariga o'rnamagan yolg'onchi qavmning sifatlarini xabar qiladi. Dunyoda ularning biror arziyat va kulfat kelsa, ular buni o'zlariga Alloh tarafidan kelgan azob deb e'tiqod qilib, islomdan yinib oladi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Ba'zi kishilar Allohga iymon etdik deydi. Allohning yo'lida biror arziyat tarsa, kishilar tarafidan yetgan kulfatni Allohning azobi bilan o'xshash biladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu bu oyat haqida mundaq deydi: Uningga yetgan kulfatning ma'nosi, agar u Allohning yo'lida biror arziyat tarsa, dindan yinib oladi deganlikdir. Salaf ulamolarimi shundaq dedi. Bu oyatning mazmuni Allohning tövendagi oyatining mazmuniga tamoman o'xshaydi. Ba'zilar Allohga shak shubha bilan, ya'ni turoqsiz holda ibodat qiladi. Agar uningga yaxshilik yetsa, dinda turadi. Undaq odam munofiq bo'lib, Allohga dili bilan emas, faqat tili bilan ibodat qiladi. Agar uningga baxtsizlik yetsa, dindan yinib oladi. U dunyo va oxiratda ziyon tortadi. Bu ro'shan ziyondir. U Allohni qo'yib, foyda ziyon yetkazolmaydigan butqa cho'qinadi. Bu cho'nqur gumrohlikdir.
Hac suresi 11-12 oyatlar. Agar Parvardigoringdan madad kelsa, biz haqiqatan sizlar bilan birga edik deydi. Ya'ni Muhammad agar yaqinda Parvardigoringdan madad kelsa, sizlar g'alaba qilsanglar va g'animat olsanglar, ana shu munofiqlar sizlarga biz haqiqatan sizlar bilan birga edik. Ya'ni biz sizlarning diniy qarindishinglarmiz deydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ular ya'ni munofiqlar sizlarga hadis kelishini kutadi. Agar sizlarga Allohning nusratiga erishsanglar, ular biz sizlar bilan birga emasmidik? Kafirlardan olgan g'animatlardan bizga beringlar deydi. Agar kafirlar zafar topsa, ular kafirlarga biz sizlardan g'olib bo'lib turib, sizlarni o'ltirmadik emasmi? Sizlarni mu'minlardan saqlamadik emasmi deydi. Nisa surasi 141-oyatning bir qismi. Allah Rasulullah'a, musulmonlarga g'alaba ato qiladi yoki bir ishni maydonga keltirdi da ko'ngilda yoshirg'inni, ya'ni mu'minlarning dushmanlarini do'st tutganligi uchun ular nadomat chekadi. Maida surasi 52-oyatning bir qismi. Allah bu yerda ulardan xabar qilib mundaq deydi. Agar Parvardigoringdan madad kelsa, biz haqiqatan sizlar bilan birga edik deydi. Allah jahon ahlining dillaridagini hammadan obdan bilmamdi. Ya'ni gerçi ular sizlarga o'zlarining sizlar bilan bir dinda ekanligini oshkor qilgan bo'lsa-mu, Allah ularning dillarida yoshirgan, ko'ngillarida maxfiy tutgan nifoqni bilmamdi. Allah mu'minlarni cho'qim biladi, munofiqlarni cho'qim biladi. Ya'ni Allah kishilarni albatta mu'minlardan munofiqlarni ayirish uchun kulfatlar va ne'matlar bilan sinaydi. Kimki Alloh taologa qiyinchiliklarda va kamchiliklarda itoat qilsa, u faqat o'z foydasi uchun Alloh taologa itoat qilgan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: biz sizlarni albatta jihodga amr qilish va mushaqqatli ishlarga taklif qilish bilan sinaymiz, toki sizlarning ishchinglardan Allohning yo'lida jihod qiluvchilarni va jihodning mushaqqatlariga chidashlik berguvchilarni bilganga, sirlaringlardan voqif bo'lgan qadar. Muhammad surasi 31-oyat. Allah nihoyatda cho'ng sinoq va imtihon bo'lgan Uhud urushidan keyin mundaq dedi: Allah yomonni, ya'ni munofiqni yaxshidan, ya'ni mu'mindan ayirmoqchi, mu'minlarni, ya'ni sizlarni hozirgi petonlarcha qo'ymaydi. Al-Imron surasi 179-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlar mu'minlarga bizning yo'limiz, ya'ni dinimizga ergishinglar, sizlarning gunohinglarni biz ustimizga olamiz dedi. Kafirlar mu'minlarning gunohlaridan ozroq ustiga ololmaydi. Ular haqiqatan yolg'onchilardir. Ular o'zlarining yuklarini va uning qo'shib boshqa yuklarini, ya'ni o'zlarining gunohlarini va ozurg'onlarining gunohlarini ustiga oldi. Qiyomat kuni ular o'zlari o'ydirib chiqqan yolg'on so'zlari uchun so'roqqa tortiladi. Sura Ankabut 12-13-oyat to'g'risida. Kafirlarning boshqalarning gunohlarini ularning kufriga qaytish sharti bilan o'z ustunlariga elishga jur'at qilishi to'g'risida. Allah bu oyatda Quraysh kafirlaridan xabar qildi. Ular iymon etgan va to'g'ri yo'lga ergashganlarga dininglardan bizning dinimizga qaytinglar, bizning yo'limizga ergashinglar, sizlarning gunohinglarni biz ustimizga olamiz dedi. Ya'ni ular agar sizlar shunday qilsanglar, sizlarga gunoh bo'lgan bo'lsa, gunohinglarni bizning ustimizga, bizning gardinimizga yuklansin dedi. Ularning bu so'zi xuddi birovning bu ishni sen qilgan, uning ishining gunohi mening gardimga yuklansin deganga o'xshashdir. Alloh taolo ularning yolg'onchiligiga raddiya berib mundaq deydi: kafirlar mu'minlarning gunohlaridan ozroq ustiga ololmaydi. Ular haqiqatan yolg'onchilardir. Ya'ni ular ana shu mu'minlarning gunohlarini o'z ustimizga olamiz degan so'zlarida yolg'onchilardir. Chunki birovning gunohini yana birovning ustiga ololmaydi. Alloh bu vaqt mundaq deydi: gunohi ig'ir bir odam boshqa birovni o'z gunohini ustiga elishga chaqirsa, u yaqin tuqqani bo'lgan taqdirda uning gunohidan ozroq narsani ustiga elib ololmaydi. Fatir surasi 18-oyatning bir qismi. Har odam o'z holi bilan bo'lib qolganligi uchun do'stdan ko'rib turib hol so'ramaydi. Ma'arij surasi 10-11-oyatlar. Ular o'zlarining yuklarini va uning qo'shib boshqa yuklarini ustiga oladi. Bu qiyomat kuni kufrga va gumrohlikqa chaqiruvchilarning gunohlariga, ular sababidan gumroh bo'lgan kishilarning gunohlari va ergashuvchilarning gunohlariga ozroqmi kamaytirilmay,
qo'shilib yuklanganligi haqida qilingan xabardir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ular qiyomat kuni o'zlarining gunohlariga to'liq javobgar bo'lishlari va o'zlari tarafidan bilmasdan ozdirilganliklarining bir qism gunohlariga o'zlari javobgar bo'lishlari uchun yuqorqi bo'xton so'zlarini qildi. Nahl surasi 25-oyatning bir qismi. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: kimki hidoyat yo'liga da'vat qilsa, u yo'lga qiyomatgacha ergashgan kishilarning savobidan ozroqmi kemaytilmasdan u odamga ularning savobiga o'xshash savob berildi. Kimki gumrohlik yo'liga chaqirsa, u yo'lga qiyomatgacha ergashgan kishilarning gunohlaridan ozroqmi kemaytilmasdan u odamga ularning gunohlariga o'xshash gunohlar yuklandi. Imom Muslim ya'ni payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: bir odam nahaq o'ldirilsa, Adam alayhissalomning tunji o'g'li Qobilga bir kishilik gunoh yozildi. Chunki u odam o'ldirishni boshlab bergan odamdir. Qiyomat kuni ular o'zlari o'ydirib chiqqan yolg'on so'zlari uchun so'roqqa tortiladi. Ya'ni ular yolg'on so'zlari va o'ydirib chiqqan bo'xtonlaridan so'raladi. Bu yerda Ibn Abu Hatim Abu Umama radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom tabliq qilib oxirida mundaq degan: kishilarga zulm qilishdan saqlaninglar. Haqiqatan Alloh taolo qiyomat kuni mening izzatim va jalolatim bilan qasamki, bugun menga zulm qilish durust bo'lmaydi deydi. Andan bir jakarchi palonning o'g'li paloni qayerda deb nido qiladi. U odam tog'lardagi yaxshiliklarni elib keladi. Kishilar uni qarab ko'zlari chekchiyib ketadi. U odam oxiri g'olib, buyuk va shafqatli Allohning oldiga kelib to'xtaydi. Andan Alloh jakarchiga buyuradi: jakarchi palonning o'g'li paloni kimga yomonlik yoki zulm qilgan bo'lsa, bu yoqqa kelsin deb to'g'laydi. Undan yomonlik ko'rganlar, zulm tartqanlar Allohning oldiga kelib, yig'ilib o'rtirishadi. Andan Alloh: bu bandamga hukm qilinglar deydi. Barchalar uningga qanday hukm qilamiz deydi. Alloh uning yaxshiligidan ularga elib beringlar deydi. Barchalar uning yaxshiligini elishga boshlaydi. Taki uning yaxshiligidan hech narsa qolmay tugab ketib, zulm chekkanlar eshib qoladi. Andan Alloh: bu bandamga hukm qilinglar deydi. Farishtalar uning yaxshiliklaridan ozroq qolmadi deydi. Alloh zulm uchraganlarning gunohlaridan ilib uni ustiga yuklanglar deydi. Andan payg'ambar alayhissalom bu oyatni misol qilib so'zildi. Ular o'zlarining yuklarini va uning qo'shib boshqa yuklarni, ya'ni o'zlarining gunohlarini va ozurg'anliklarining gunohlarini ustiga oladi. Qiyomat kuni ular o'zlari o'ydirib chiqqan yolg'on so'zlari uchun so'roqqa tortiladi. Imom Muslim bu hadisni boshqa bir sanad bilan mundaq rivoyat qiladi: shak shubhisizki bir odam qiyomat kuni tog'lardek yaxshiliklarni elib keladi. Biroq u odam ba'zilarga zulm qilgan, ba'zilarning pul-mulini elib olgan, ba'zilarning obro'yini to'kkan bo'lib, bumi kelib uning yaxshiliklaridan oladi. Uning birim yaxshilik qolmaganda ularning gunohlaridan ilib uning ustiga yuklandi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan Nuhni qavmiga payg'ambar qilib avatdik. Nuh qavmini tavhidga da'vat qilib, ularning ichida 50 yil kam 1000 yil turdi. Nuh alayhissalomning qavmi butparast bo'lib, uning payg'ambarligiga chin bitmadi. Ular zolim bo'lganliklari, ya'ni kufrda va gumrohlikda chin turib, o'zlariga zulm qilganliklari uchun Alloh ularni to'pon balosi bilan halok qildi. Biz Nuhni va kemadagilarni g'arq bo'lib ketishdan qutqizdik. To'ponni butun ahli jahon uchun ibrat qildik. Ankabut surasi 14-15-oyat to'g'risida. Nuh alayhissalom va uning qavmining bayoni to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandasi va payg'ambari Muhammad alayhissalomga Nuh alayhissalomning o'z qavmi ichida uzun muddat turib, ularni Alloh taolo tarafga kecha-kunduz yoshirun va oshkora da'vat qilganligini, shundoq turug'li ularning haqdan texim qechib, uningdan yuz o'rganligini, Nuh alayhissalomni inkor qilganligi, ozg'in kishilardan boshqa odamlarning uningga iymon etmaganligi haqida xabar qilish orqali tasalli berdi. Nuh qavmini tavhidga da'vat qilib, ularning ichida 50 yil kam 1000 yil turdi. Nuh alayhissalomning qavmi butparast bo'lib, uning payg'ambarligiga chin bitmadi. Ular zolim bo'lganliklari, ya'ni kufrda va gumrohlikda chin turib, o'zlariga zulm qilganliklari uchun Alloh ularni to'pon balosi bilan halok qildi. Ya'ni bu uzun muddat ichida Nuh alayhissalomning ulardan tavhidga chaqirib qilgan tablig'i, yomon oqibatdan ogohlantirish ularga qilch ta'sir qilmadi. Ey Muhammad, sen qavmingdan seni inkor qilgan kishilarga afsuslanib ketma. Ular uchun qayg'urib ketma.
Shak shubhisizki Alloh xohlagan odamni to'g'ri yo'lga boshlaydi, xohlagan odamni gumroh qiladi. Ish Allohning ilkididir. Hamma ish Alloh taoloning dargohiga qaytariladi. Shubhisizki Parvardigorning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami qattiq azobni ko'rmaguncha iymon etmaydi. Yunus surasi 96-97-oyatlar. Ey Muhammad, bilginki Alloh seni g'olib qiladi, sana yordam va madad beradi, dushmaningni xor qiladi, ularni halok qiladi va do'zaxga mahkum qiladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu maning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Nuh alayhissalom 40 yoshda payg'ambar qilib avatildi. U qavm orasida 50 yil kam 1000 yil turdi. To'pon balasidan keyin 60 yil yashadi. İnsanlar tezlikda ko'payib yer yuziga taraldi. Biz Nuhni va kemadagilarni g'arq bo'lib ketishdan qutqizdik. Ya'ni Nuh alayhissalomga iymon etgan kishilarni uning bilan qo'shib qutqizdik. Bu qissaning tafsiloti Hud surasida yetarli so'zlangan bo'lib, bu yerda uni takrorlash hojatsiz. Biz to'ponni butun ahli jahon uchun ibrat qildik. Ya'ni shu kemaning o'zini ibrat uchun qoldirdik. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi. U kema islomning dastlabki davrigacha Judi tig'ining ustida qolgan edi. Yoki shu xildagi kemani insonlarning ularni to'pon balasidan qanday qutqizganligi ne'matlarini aslatish uchun ibrat qilib qoldirdi. Alloh bu haqda mundaq deydi. Ularga bizning kamoli qudratimizni ko'rsatgan alomat shuki, biz ularning ota-bobolarini Nuh alayhissalomning narsa kerak va hayvonotlar bilan toshqizilgan kemasiga tushirdik. Biz ular uchun shu kemaga o'xshash ular tushadigan narsalarni yaratdik. Agar biz xohlasak ularni g'arq qilib o'tamiz. Ularga yordam berguchi bo'lmaydi. Ularni qutuldirguchi bo'lmaydi. Faqat biz rahim qilganligimiz va ularni muayyan muddatgacha hayotdan bahramand qilganligimiz uchun ular qutuldiriladi. Yasin surasi 41-oyatdan 44-oyatgacha. Shubhisizki Nuhning zamonida cho'ng suv yomg'irab ketgan chog'da sizlarni, ya'ni ajdodlaringlarni biz kemaga soldik. Sizlarga uni ibrat qilish uchun tutib oladigan quloqlarning uni tutib olish uchun biz shunday qildik. Haqqa surasi 11-12-oyatlar. Alloh bu yerda mundaq deydi. Biz Nuhni va kemadagilarni g'arq bo'lib ketishdan qutqizdik. To'ponni butun ahli jahon uchun ibrat qildik. Bismillahirrohmanirrohim. İbrahimni qavmiga payg'ambar qilib avatdiq. O'z vaqtida u qavmiga aytdi: "Bir Allohga ibodat qilinglar va uningdan qo'rqinglar. Agar bilsanglar, mundaq qilish sizlar uchun yaxshidir. Sizlar Allohni qo'yib butlarga ibodat qilasizlar. Butlarni o'z qo'linglar bilan yasab olgansizlar. Butlarning qo'lidan foydajan kelmaydi va yolg'onni o'ydirsizlar. Sizlarning Allohni qo'yib cho'qinayotganinglar, ya'ni butlar sizlarga rizq berishga qodir emas. Rizqni Allohning dargohidan talab qilinglar. Rizq berishga faqat Allohning o'zi qodirdir. Allohga ibodat qilinglar va uningga shukr qilinglar. Allohning dargohiga qaytarilsizlar. Sizlar meni inkor qilsanglar, inkor qilganliginglar bilan men qilsa ziyon yetkazolmaysizlar. Faqat o'zinglarga ziyon yetkazasizlar. Sizlardan ilgirki nurg'un ummatlarmo payg'ambarlarini inkor qilgan. Shuning bilan ularga Allohning azobi nozil bo'lgan. Sizlarga mo shundoq azob nozil bo'ladi. Payg'ambarning mas'uliyati faqat Allohning amrini tushunishlik qilib yetkazishdir. Sura Ankabut 16-17-18-oyat to'g'risida. İbrahim alayhissalomning qavmiga vaz aytishi to'g'risida. Allah bu oyatda o'zining bandisi, payg'ambari, do'sti, to'g'ri yo'ldagilarning yo'lboshchisi İbrahim alayhissalomdan xabar berdi. U qavmini hech sheriki bo'lmagan yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga, Alloh taologa samimiy holda taqvodorlik qilishga, hech sherik bo'lmagan yolg'iz Allohdan samimiy holda rizq talab qilishga, Alloh taoloni bor va tanho deb bilib, Allohning bergan ne'matlariga shukr qilishga chaqirdi. Berilgan ne'matlar uchun Alloh taologa shukr qilish lozim. Alloh taolodan boshqa hech bir yaxshilik qiluvchi yo'qdir. İbrahim qavmiga mundaq dedi: "Bir Allohga ibodat qilinglar va uningdan qo'rqinglar." Ya'ni Alloh taologa ixlos bilan ibodat qilinglar, uningdan samimiy holda qo'rqinglar. Agar bilsanglar, bundaq qilish sizlar uchun yaxshidir. Agar sizlar shunday qilsanglar, dunyo va oxiratda yaxshilik erishsizlar. Sizlardan dunyo va oxiratda yomonlik dabiy qilindi. Ondan Allohning qo'lidan hech foydajan kelmaydigan butlarga ibodat qilayotganligini xabar qildi. Shak shubhisizki sizlar butlarga ismlarni o'ydirib chiqib, ularni iloh deb atib oldinglar.
Bu butlar haqiqatan sizlarga o'xshash maxluqdir. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhu mana mushunga o'xshash deganligini rivoyat qiladigan. Mujohid va Sudimo bu oyat haqida yuqoridagi o'xshash degan. Valbi ibn Abbasdan rivoyat qilib, sizlar yolg'onlar yasab chiqisizlar, ya'ni butlarni o'zinglar yasab chiqib iloh qilib olasizlar dedi. Butlar sizlarga rizq berishga qodir emas. Rizqni Allohning dargohidan talab qilinglar, ya'ni Allohning g'ayridan rizq talab qilmanglar. Chunki Alloh taoladan boshqasi hech narsa ega emas. Allohga ibodat qilinglar va uningga shukr qilinglar. Ya'ni Alloh taolo bergan rizqni yanglar. Tanha bir Alloh taologa ibodat qilinglar. Sizlarga bergan ne'matini uchun Alloh taologa shukr qilinglar. Alloh taoloning dargohiga qaytarilasizlar. Ya'ni qiyomat kuni Alloh taoloning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan Alloh har bir kishiga qilgan amaliga yarasha mukofot va jazo beradi. Sizlar meni inkor qilsanglar, inkor qilganliginglar bilan men qil ziyon yetkazolmaysizlar. Faqat o'zingizlarga ziyon yetkazsizlar. Sizlardan ilgirki nurg'un ummatlarmi payg'ambarlarini inkor qilgan. Ya'ni ularning payg'ambarlariga qarshilik qilganligi uchun ularga tushirilgan azob uqubat haqidagi xabar sizlarga yetkazildi. Payg'ambarning mas'uliyati faqat Allohning amrini tushunishli qilib yetkazishdir. Ya'ni payg'ambarning vazifasi Alloh buyurgan vahiyni yetkazishdir. Allah xalqan adamni gumroh qiladi, xalqan adamga hidoyat qiladi. Baxtli kishilardan bo'lish uchun o'zingizlarga kuyimchan bo'linglar. Qatada Alloh taolaning sizlar meni inkor qilsanglar, sizlardan ilgirki nurg'un ummatlarmi payg'ambarlarini inkor qilgan degan oyati payg'ambar alayhissalomga mansub dedi. Qatadaning bu so'zi İbrahim alayhissalomning so'zining bu yerda uzilib Alloh taolaning İbrahimning qavmining javobi degan oyatigacha araliqdagi so'zlarning qistirma jumla ekanligini bildirdi. Buni Ibn Jarirmo shundoq tafsir qildi. Biroq bu oyatning sirtqi mazmuniga qaraganda bu so'zlarning hammasi Alloh taolaning do'sti İbrahim alayhissalomning so'zlari ekanligi chiqib turdi. İbrahim alayhissalom Alloh taolaning İbrahimning qavmining javobi degan oyatgacha araliqdagi barliq so'zlarni qiyomatni isbotlash uchun qavmi bilan munozara qilganda aytgan so'zlardir dedi. Allah haqiqatni bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni inkor qiluvchilar Allohning maxluqotini dastlabda yo'qdan qandoqmi borliqqa keltirganligini, ondan uni o'lgandan keyin tirildirganligini ko'rmadimi? Bu Allohga haqiqatan osondir. Ular buni qandoqmi inkor qiladi? Dastlabda yaratishga qodir bo'lgan zot qayta asliga keltirishga albatta qodirdir. Aytganki, zaminda sayr qilinglar. Allohning maxluqotini qandoq qilib yo'qdan bor qilganligiga qaranglar. Ondan Alloh ularni qiyomatda qayta paydo qiladi. Alloh haqiqatan hamma narsaga qodirdir. Alloh xalqan odamni jazolaydi. Xalqan odamga rahmat qiladi. Qiyomatda Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Sizlar mayli zaminda bo'lsin, mayli osmonda bo'lsin, Allohning azobidan qochib qutulolmaysizlar. Sizlarga Allohdan bo'lak do'stmi yo'q, madadkormi yo'q? Allohning oyatlarini va uningga muloqot bo'lishni, ya'ni oxiratni inkor qilganlar ana shular mening rahmatimdan na'mat bo'ldi. Ana shular qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Ankabut 19, 20, 21, 22, 23-oyat to'g'risida. O'lgandan keyingi hayotlikning dalillari to'g'risida. Allah bu oyatda İbrahim alayhissalomdan xabar berdi. U qavmini ular qiyomatni inkor qilganligi uchun qiyomatni isbotlashda ularni Alloh taolaning o'zlarini qandoq yaratganlik qudratini ko'rsatadigan o'zlarida bor bo'lgan dalillarga qarashga tavsiya qildi. Ular tilga ilinadigan mavjud narsa emas edi. Keyin Alloh ularni yo'qlikdan bor qildi. Ular quloqlari bilan anglaydigan, ko'zlari bilan ko'radigan insonlarga aylandi. Dastlabda bu insonni yo'qdan bor qilgan Alloh uni qayta tirildirishga qodirdir. U haqiqatan Alloh taologa osondir. Ondan İbrahim alayhissalom ularni Alloh taoloning atrofidagi qudratini oshkora ko'rsatadigan alomatlarga, Alloh yaratgan shaylarga, osmonlarga, osmondagi turg'un va harakatchan yorug'liq yulduzlarga,
ziminlarga va uningdagi tuzlanliklarga, tog'lar, o'ymonliqlar, sahrolar, cho'llar, o'rmonliqlar, daryolar, mevalik daraxtlar va dengiz okeanlarga ibrat ko'z bilan qarashga tavsiya qildi. Bularning hammasi yo'qdan paydo bo'lganligini, uning yaratquchisi mavjud ekanligini, u xohlagan narsani yaratquchi Alloh ekanligini ko'rsatib turadi. Alloh taolo biror narsani vujudga kel desa, u shu hamon vujudga keladi. Shuning uchun Alloh taolo bunday deydi. Ular, ya'ni inkor qiluvchilar, Allohning maxluqotini dastlabda yo'qdan qandoq borliqqa keltirganligini, ondan uni o'lgandan keyin tirildirganligini ko'rmadim. Bu Allohga haqiqatan osondir. Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi. Maxluqotni dastlabda yo'qdan bor qildigan, ondan uni o'lgandan keyin tirildirgan Alloh ana shudir. U, ya'ni maxluqotni tirildirish Allohga uni dastlabda yo'qdan bor qilgan qaraganda o'ng'aydir. Rum surasi 27-oyatning bir qismi. Aytqinki, zaminda sayr qilinglar, Allohning maxluqotini qanday qilib yo'qdan bor qilganligiga qaranglar. Ondan Alloh ularni qayta paydo qiladi. Alloh haqiqatan hamma narsaga qodirdir. Alloh xohlagan odamni jazolaydi, xohlagan odamga rahmat qiladi. Ya'ni Alloh taolo mutlaq hokimdir. Xohlagancha tasarruf qiluvchidir, xohlaganini qiladi. Iroda qilgan narsaga hukm qiladi. Qilgan hukmi uchun hisobga tortilmaydi. Qilgan ishidan savol so'roqmi qilinmaydi. Balki ularni savol so'roq qiladi. Yaratish, amr qilish Allohga mansubdir. U nima ish qilsa adolat bilan qiladi. Chunki Alloh taolo zarrachilikmi zulm qilmaydigan podshohdir. Abu Davud va Ibn Majah payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubhisizki, agar Alloh osmonlar va zamin ahliini jazolashni xohlasa, ularni albatta jazolaydi. Halbuki Alloh ularga zulm qilmaydi. Alloh xohlagan odamni jazolaydi, xohlagan odamga rahmat qiladi. Sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ya'ni qiyomat kuni Alloh taolaning dargohiga qaytarilasizlar. Sizlar mayli zaminda bo'lsin, mayli osmonda bo'lsin, Allohdan qochib qutulolmaysizlar. Ya'ni osmonlar va zamin ahlidan bir odam qochib qutulolmaydi. Balki Alloh bandalarining ustidan hukmronlik qiluvchidir. Har narsa Alloh taoladan qo'rqib turuvchidir. Alloh taolaga muhtojdir. Alloh taolo o'zidan boshqa har qanday narsadan behojatdir. Sizlarga Allohdan bo'lak do'stmi yo'q, madadkormi yo'q. Alloh taolaning oyatlarini va uningga muloqot bo'lishni inkor qilganlar, ya'ni Alloh taolaning oyatlaridan tanganlar, qiyomatni inkor qilganlar, ana shular mening rahmatimdan noumid bo'ldi. Ya'ni ularga mening rahmatimdan nasibi yo'q. Ana shular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ya'ni ular dunyo va oxiratda qattiqcha xorlovchi azobga duchor bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. İbrahimning qavmining javobi Ibrohimni o'ltiringlar yoki ko'ydiringlar deyishdan iborat bo'ldi. Alloh uni o'tdan qutuldirdi. Ular Ibrohim alayhissalomni o'tga tashlaganda Alloh uningga o'tni so'rin va omon joy qilib berdi. Haqiqatan buningda iymon etgan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatgan nurg'un dalillar bor. Ibrohim aytdi: Bu dunyoda butlarga cho'qinish maqsadida yig'ilishinglarning aranglardagi do'stlikqa sabab bo'lishi uchun Allohni qo'yib butlarni ma'bud qilib oldinglar. Ondan qiyomat kuni ba'zanlar inkor qilasizlar. Ba'zanlarga ba'zanlar la'nat o'qiysizlar. Ya'ni qiyomat kuni mazkur do'stlik dushmanlikka aylandi. Agashturguchilar agashkuchilardan ado-judo bo'ladi. Agashkuchilar agashturguchilarga la'nat o'qiydi. Chunki ularning dunyodagi do'stligi Alloh uchun bo'lgan emas. Sizlarning joyinglar do'zax bo'ladi. Sizlarni do'zaxdan qutuldiradigan hech qanday yordamchi bo'lmaydi. Sura Ankabut 24-25-oyat to'g'risida. İbrahim alayhissalomning qavmining uningga bergan javobi Alloh taolaning o'tqa tadbir qo'llanishi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Ibrohim alayhissalomning qavmining kufrlik qilganligi va haddidan oshganligi, cho'ngchilik qilganligi va haqni botil bilan rad qilganligi haqida xabar qildi. Ularning Ibrohim alayhissalomning to'g'ri yo'lni va haqiqatni bayon qilgan hammaga ma'lumlik bu so'zini anglagandan keyin uningga bergan javobi Ibrohimni o'ltiringlar yoki ko'ydiringlar deyishdan iborat bo'ldi. Bu shuning uchunki ularga paket turg'izilgan dalil ko'rsatilgandan keyin dalil paketda yangilik qolganligi uchun ular yuz obro'yini qo'g'dashda podshohning kuchidan foydalanmoqchi bo'ldi. Ular Ibrohim uchun bir bino silinglar, uni o'tin bilan to'ldirib o't yiqinglar, o't yonganda uni o'tga tashlanglar dedi. Ular Ibrohimni o'tga tashlash bilan uningga suiqasd qilmoqchi bo'ldi. Biz Ibrohimni o'tdan sog' salomat qutqizish bilan ularni mag'lub qildik.
Saffat surasi 97, 98, 98, 99 oyat. Ular uzun vaqt sarf qilib cho'ng bir o'tin dövüsü hasil qildi. O'tinlarning atrofiga tam so'qdi. Ondan uninga o't yoqdi. Uningdan chiqqan o't yolqini osmon palak ko'tarildi. Buningdan burun bundoq cho'ng o't yiqilib boqmagan edi. Ular Ibrohimni tutib kelib, qo'llarini orqa bog'lab, manchanoqqa silib o'tga tashladi. Alloh taolo o'tni Ibrohimga salqin va amonlik qilib berdi. Ibrohim o'tning ichida bir qancha kun turgandan keyin uningdan salomat chiqdi. Bu ish va buningga o'xshagan misollar orqali Alloh Ibrohimni insonlarga ulgu qildi. U o'zini Alloh taolo atab o'tga tashlanishga rozi bo'ldi. O'g'lini qurbonlik uchun otadi, boyliqini mehmonlar uchun otadi. Shuning uchun barliq dinlarning ahli Ibrohimni yaxshi ko'rdi. Allah uni o'tdan qutuldirdi. Ya'ni o'tni uningga salqin va amonlik qilib, uni o'tdan salomat chiqardi. Haqiqatan buningda iymon etgan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. İbrahim alayhissalomning qavmiga butlarning ojizligini bayon qilganligi to'g'risida. İbrahim alayhissalom aytdi: "Bu dunyoda butlarga cho'qinish maqsadida yig'ilishinglarning aranglardagi do'stlikka sabab bo'lish uchun Allohni qo'yib butlarni ma'bud qilib oldinglar." İbrahim qavmini ogohlantirib va ularning butlarga ibodat qilishdagi yomon qilmishlarini ayblab mundaq deydi: "Bu dunyoda butlarga cho'qinish maqsadida yig'ilishinglarning dunyo tirikchiligida aranglardagi bir-biringlarga bo'lgan do'stlik va sadoqatga sabab bo'lishi uchun bu butlarni iloh qilib oldinglar." Ondan qiyomat kuni bu holat dal aksi bo'ladi. Bu sadoqat va do'stlik g'azab nafratga, dushmanlikka aylandi. Ba'zanlar inkor qilasizlar. Ya'ni aranglardagi do'stlikdan tanisizlar. Ba'zanlar la'nat o'qiysizlar. Ya'ni qiyomat kuni mazkur do'stlik dushmanlikka aylandi. Agashtiruvchilar agashuvchilardan juda bo'ladi. Agashtiruvchilarga la'nat o'qiydi. Chunki ularning dunyodagi do'stligi Alloh uchun emas. Ya'ni agashuvchilar agashganlarga la'nat o'qiydi. Har qachon bir ummat do'zaxga kirdikan, u o'zidan ilgirki ummatga uningga agishib gumroh bo'lganlik uchun la'nat o'qiydi. A'rof surasi 38-oyatning bir qismi. Bu kunda do'stlar bir-biriga dushman bo'ladi. Faqat xudolik uchun do'stlashgan taqvodorlar undaq emasdir. Zuhruf surasi 67-oyat. Ondan qiyomat kuni ba'zanlar inkor qilasizlar. Ba'zanlar la'nat o'qiysizlar. Ya'ni qiyomat kuni mazkur do'stlik dushmanlikka aylandi. Agashtiruvchilar agashuvchilardan juda bo'ladi. Agashtiruvchilarga la'nat o'qiydi. Chunki ularning dunyodagi do'stligi Alloh uchun bo'lgan emas. Sizlarning joyinglar do'zax bo'ladi. Ya'ni qiyomat maydonidan keyin barar joyinglar qayta o'rninglar do'zaxdir. Sizlarga yordam qiladigan hech yordamchi bo'lmaydi. Sizlarni Alloh taolaning azobidan qutqizadigan hech qutqizuvchi bo'lmaydi. Mana bu kofirlarning holidir. Ammo mu'minlarning holi buning dal aksichi bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Lut Ibrohimga iymon etdi. Ibrohim aytdi: "Men cho'qim Parvardigorim tarafiga hijrat qilaman." Ya'ni Allohning roziligini izlash yo'lidan vatanimni tark etib, Alloh amr qilgan joyga hijrat qilib boraman. Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. İbrahimga İshaqni, Yaqubni ato qildik. Ya'ni İbrahim alayhissalom xudolik uchun qavmidan ayrilgandan keyin yaxshi farzand İshaqni berdik va İshaqning o'g'li bo'lgan navrisi Yaqubni berdik. Uningdan keyin payg'ambarlikni, kitobni, ya'ni samoviy kitoblarni uning avlodiga xos qildik. Dunyodagi mukofotni uningga ato qildik. Ya'ni jam'iy dinlarda uni yaxshi nomga ega qildik. U haqiqatan oxiratda yaxshi bandalardandir. Sura Ankabut 26-27-oyat to'g'risida. Lut alayhissalomning iymon etishi va uning Ibrohim alayhissalom bilan birga hijrat qilishi to'g'risida. Alloh bu oyatda Lut alayhissalomning Ibrohim alayhissalomga iymon etganligini xabar qiladi. Aytilishicha, Lut Ibrohimning qarindishining o'g'li ekan. Ular Lut Harunning o'g'lidir, Harun Azarning o'g'lidir deydi.
Ya'ni İbrahimning qavmidan Lut va İbrahimning ayoli Saradan boshqa hech kim Alloh taolaning do'sti İbrahimga iymon etmadi. Lekin bu oyatning ma'nosi bilan Sahih Buxoriyda kelgan İbrahim heliqi zolim podshohning yiniga kelganda u İbrahimdan Saraning kim ekanligi haqida so'rganligi, İbrahimning uni hamshiram deganligi. Ondan İbrahim Saraning yiniga kelib, "Men haqiqatan seni uningga hamshiram dedim. Meni yolg'onchi qilib qo'yma. Yer yuzida men va sendan boshqa iymon etganlar yo'q. Sen mening diniy hamshiram" deganligi haqida bu hadisning ma'nosini qandoq bildirish mumkin bo'ladi degan savol qo'yilsa, buningga haqiqiy ahvolni Alloh bilguchidir. Bu hadisda ko'zda tutilgani yer yuzida men va sendan boshqa iymon etgan xotin yo'q degandan iboratdir. Uning qavmidan Lut alayhissalom haqiqatan İbrahimga iymon etdi va uning bilan Sham zaminiga hijrat qildi. Ondan u İbrahim alayhissalomning hayot vaqtida Sadum ahliga va Shurayndagi kishilarga payg'ambar qilib avatildi deb javob berishga bo'ladi. Ular ustida yuz bergan ishlar ilgari so'zlangan edi. Oldimizdami yana so'zlandi. İbrahim aytdi: "Men cho'qim Parvardigorim tarbiyaga hijrat qilaman." Bu oyatda Alloh Taala İbrahimning o'z dinini oshkora qilish va uni ustunlikka erishtirish maqsadida qavmidan ayrilib hijrat yo'lini tanlaganligidan xabar qiladi. Shunga İbrahim undaq deydi: "Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir." Ya'ni g'alaba Alloh Taolaga, Alloh Taolaning payg'ambariga va mu'minlarga mansubdir. Allah so'zlarida, ishlarida oldin ola belgilagan va shariat qilib ko'rsatgan hukmlarida hikmat bilan ish qiluvchidir. Qatada Lut va İbrahim birga Kufaning Musul degan yerida Shamga hijrat qildi dedi. Alloh Taala İbrahim alayhissalomga Ishoq va Yaqubni ato qilganligi va payg'ambarlikni uning avlodiga xos qilganligi to'g'risida. İbrahimga Ishoqni, Yaqubni ato qildik. Allah bu vaqt mundaq deydi: İbrahim ulardan va ularning Allohni qo'yib cho'qinayotgan narsalaridan yiroqlashdi. Uningga biz Ishoq bilan Yaqubni ato qildik. O ikkisini har birisini payg'ambar qildik. Maryam surasi 49-oyat. Ya'ni İbrahim qavmidan ayrilganda Allah uning ko'nglini payg'ambar bo'ladigan yaxshi bir o'g'ilning, ya'ni Ishoqning dunyoga kelganligi bilan xursand qildi. U hayot vaqtida Ishoqning o'g'li, ya'ni payg'ambar bo'ladigan yaxshi farzand Yaqub tug'di. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: "Biz uningga, ya'ni İbrahimga Ishoqni berdik. O Parvardigordan so'ramasmi, Yaqubni o'shib berdik." Ya'ni Yaqub alayhissalomni navra qilib yoki İbrahim alayhissalomning talabidan ziyoda qilib berdik. Anbiya surasi 72-oyatning bir qismi. Biz uningga, ya'ni Saraga Ishoq otliq bolasi bo'lganligi bilan va Ishoqdan keyin kelgan Yaqub otliq navrasi bo'lganligi bilan xush xabar berdik. Hud surasi 71-oyatning bir qismi. Ya'ni sizlar hayot chog'da o'g'linglar Ishoqqa bir o'g'il beriladi. Navranglarni ko'rib ko'nglinglar xursand bo'ladi. Uningdan keyin payg'ambarlikni, kitobni, ya'ni samoviy kitoblarni uning avlodiga xos qildik. Alloh taolaning uning do'sti bo'lib, do'st tutishi uningga ato qilingan buyuk yaxshilikdir. Alloh taolo payg'ambarlikni va kitobni uning avlodiga xos qilish bilan uni insonlarga yo'lboshchi qildi. İbrahim alayhissalomdan keyin faqat uning naslidan payg'ambar keldi. İsrail avlodidan kelgan barliq payg'ambarlar İbrahimning o'g'li Ishoq, Ishoqning o'g'li Yaqubning naslidan bo'ldi. İsrail avlodidan kelgan eng oxirgi payg'ambar Hazrati Maryamning o'g'li Isa edi. Isa o'z qavmiga Quraysh qabilasining Hashim jamiyatidan kelgan barliq payg'ambarlarning eng oxirgisi, dunyo va oxiratda odam bolasining eng sharafli bo'lgan payg'ambar alayhissalom bilan xush xabar berdi. Alloh taolo uni İbrahimning o'g'li İsmoilning naslidan kelgan sob arablarning ichidan payg'ambar qilib tanladi. İsmoil alayhissalomning naslidan Muhammad alayhissalomdan boshqa payg'ambar kelmagan edi. Dunyodagi mukofotni unga ato qildik. Ya'ni jam'iy dinlarda uni yaxshi nomga ega qildik. U haqiqatan oxiratda yaxshi bandalardandir. Ya'ni Allah İbrahimga dunyodagi baxt saodatni oxiratdagi baxt saodatga birlashtirib berdi.
Dünyada onunğa sığınışlıq, kən rızıq, azadlı turalğı joy, tatlıq su, çiraylıq və yaxşı ayol, gözəl mədiyyə və yaxşı namlar berildi. Hər qandaq adam onu yaxşı gördü və dost tutudu. İbn Abbas raziyallahu anhuma, Mücahid, Qatada və başqalar şundaq boluşdiki səbəb İbrahimnin həmmə cəhətdə Allah Taalaga boysundağanlığını bildirganligi dedi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. İbrahim vafadar kişi idi. Necm suresi 37. ayet. Yani o Allah buyurgan barlıq işlerini bəca keltirdi. Perverdigarıga kıldığan ibadetini kamil ada kıldı. Şuna Allah Taala mundaq deydi. Dünyadaki mükafatını onunğa ata kıldık. Yani cem'i dinlerde onu yaxşı namga ega kıldık. O hakikaten ahirette yaxşı bendilerdendir. Allah bu vaqtda mundaq deydi. İbrahim hakikaten yaxşı xisletlerini özleştirgücü, pişva, Allah'a itaatmen, batıl dinlerden haq diniga buralgıcı, yani haq diniga itiqad kılgıcı idi. O Allah'a şerik keltirgücülerden emas idi. İbrahim Allah'ın nimetiga şükür kılgıcı idi. Allah onu peygamberlikке tanladı ve onu doğru yolga başladı. Onunğa dünyada yaxşılıq ata kıldık, şek şübhesiz ki ahirette o yaxşılar qatarında boludu. Bismillahirrahmanirrahim. Lutni qavmiga payg'ambar qilib avatdiq. Ayni vaqtda u qavmiga aytdi: "Sizlar haqiqatan qabih ish qilyapsizlar. Sizlardan ilgari jahon ahlidan birimi bunda qabih ishni qilgan emas. Sizlar haqiqatan livata qilamsizlar, yo'llarni to'sib bulonchilik qilamsizlar. So'rinlaringlarda u puchuq yomon ishlarni qilaveramsizlar." Uning qavmining javobi: "Agar sen rasullardan bo'lsang, bizga Allohning azobini keltirgin" deyishdan iborat bo'ldi. Lut Parvardigarim buzg'unchi qavmga qarshi menga yordam bergin. Ya'ni ularni halok qilib menga yordam bergin. Ular buzg'unchi ahmoqlar bo'lib, ularning tuzilishi umid qilinmaydi. Ular gumrohlikqa, buzg'unchilikqa cho'mib ketgan dedi. Sura Ankabut 28-29-30 oyat to'g'risida. Lut alayhissalomning nasihat qilishi va qavmi bilan uning o'ttirisida yuz bergan jidal to'g'risida. Allah Taala bu ayette Peygamber Lut aleyhisselamdan xabar berdi. Lut aleyhisselam qavmining yomon qilmishlarini qattiq aybladi. Chunki ular ahli jahon ichidan livata qilishdek qabih qilmishlarni qiladi. Bu qabih qilmishlarni ulardan ilgari Adam avlodidan hech kim qilmagan edi. Bunun bilan birga ular Allah Taalaga kafir bo'ldi. Allah Taalaning payg'ambarini inkor qildi. Uning amriga qarshi chiqdi. Yo'llarni to'sib bulonchilik qildi. Ya'ni ular kishilarning o'tadigan yo'lini to'sib ularni o'ltirdi. Mol mulkini bo'ldi. So'rinlaringlarda o'pochoq yomon ishlarni qilaveramsizlar. Ya'ni ular yig'ilishi so'rinlarda inson axloqiga mos kelmaydigan yomon so'zlarni, qabih qilmishlarni qiladi. Ular bu yomon qilmishlarni o'zaro yomon ko'rmaydi. Mücahid mundaq deydi. Ular ko'pchilikning orasida bir-biri bilan livata qilishadi. Aisha va Qasim raziyallohu anhumalar mundaq deydi. Ular o'zaro urishadi va qaqoqlab kulishadi. Ba'zilarining aytishicha ular qo'chqorlarni so'qishtiradi, xo'rozlarni so'qishtiradi. Bundaq yomon ishlarning hammasi ulardan sodir bo'ladi. Texi ular buningdan yomon ishlarni qiladi. Uning qavmining javobi: "Agar sizlar rasullardan bo'lsang, bizga Allohning azobini keltirgin" deyishdan iborat bo'ldi. Bu so'zni qilishi ularning kafir bo'lganligi, Lutni masxir qilganligi va haddidan oshganligi uchundir. Shuning uchun Alloh taolo payg'ambari Lut alayhissalom ularga qarshi yordam tilab mundaq dedi: "Parvardigorim, buzg'unchi qavmga qarshi menga yordam bergin." Bismillahirrohmanirrohim. Elçilerimiz yani periştiler İbrahim'e farzand berishdan iborat xushxabar elib kelgan chaqda ular biz bu shahar aholisini cho'qim halok qilamiz. Uni aholisi haqiqatan zolim edi dedi. İbrahim o shaharda Lut borg'o, ya'ni Lutga o'xshash bir yaxshi payg'ambar turayotgan shahar aholisini qandoqmi halok qilasizlar dedi. Farishtalar aytdi: "Bu shaharda bor kishilarni biz, ya'ni Lutni va uningga ergashgan mu'minlarni obdan bilamiz. Uni va uning ayolidan boshqa kishilarini albatta qutuldiramiz. Faqat ayoli kufrida qavmiga hamnafas bo'lganligi uchun qilib halok bo'lg'uvchilardan bo'ladi. Bizning elchilarimiz Lutga kelgan chaqda Lut ularni qo'g'dab qololmaydiganligidan ansirab qayg'urdi va yuragi siqildi.
Ular aytdi: "Sen qo'rqmagin va qayg'urmagin. Biz cho'qim seni va ayolingdan bo'lak kishilaringni cho'qim qutuldiramiz. Faqat u qilib halok bo'luvchilardan bo'ladi. Bu shaharning aholisi Allohning itoatidan chiqqanliklari uchun ularga biz cho'qim osmondan azob tushiramiz." Tushundigan qavm uchun ibrat qilib uningdan, ya'ni shahar xarobisining izlaridan ro'shan nishonni haqiqatan qoldirdik. Sura Ankabut 31, 32, 33, 34, 35-oyat to'g'risida. Farishtalarning oldi bilan İbrahim alayhissalomning, ondan Lut alayhissalomning yiniga kelganligi to'g'risida. Lut alayhissalom qavmiga qarshi g'olib va hammadan izzatli Alloh taoladan yordam talab qilgandan keyin Allah onunğa yardım qilish uchun farishtalarni avatdi. Farishtalar İbrahim alayhissalomning qishig'iga mehmon sifatida keldi. U ularni mehmonga loyiq narsalar bilan kutib oldi. İbrahim ularning tamoqqa qiziqmaganligini ko'rib, ularning qandoq odamlar ekanligini bilolmadi. Ko'nglida ulardan qo'rqdi. Farishtalar uni xotirjam qilishga, ayoli Saradan bir yaxshi o'g'il farzand tug'ilganligi bilan xushxabar berishga boshladi. Bu xabar yetkazilganda ayoli uning yonida edi. Sara buningdan ajablandi. Bu haqda Hud surasi va Hijr surasida tafsiliy bayon qilingan. Farishtalar İbrahimning farzand berilishdan iborat xushxabarni elib kelib, uningga o'zlarining Lutning qavmini halok qilish uchun avatilgan ekanligini aytganda, İbrahim ularga muhlat berishni, Alloh taolaning ularni hidoyat qilib qilishni umid qilib, qavmni mudofaa qilishga boshladi. Farishtalar biz cho'qim bu shahar aholisini halok qilamiz degan chaqda İbrahim u shaharlarda Lut borg'o, ya'ni Lutga o'xshash bir yaxshi payg'ambar turayotgan shahar aholisini qandoqmi halok qilasizlar dedi. Farishtalar aytdi: "Bu shaharda bor kishilarni biz, ya'ni Lutni va uning ergashgan mu'minlarni obdan bilamiz. Uni va uning ayolidan boshqa kishilarni albatta qutuldiramiz. Faqat ayoli kufrda qavmiga hamnafas bo'lganlik uchun qilib halok bo'luvchilardan bo'ladi. Chunki u ayol ularning kufrlik qilishiga, haddidan eshib livata qilishiga yordamlashganligi uchun halok bo'luvchilardan bo'ldi." Ondan farishtalar İbrahimning yenidan ayrilib yurib ketdi. Ular Lut alayhissalomning yeniga chiroyli yoshlar sifatida kirib keldi. Lut ularni bu holatda ko'rganda, ularni qo'g'dab qololmaydiganligidan ansirab qayg'urdi va yuragi siqildi. Ya'ni Lut ularning g'amini qilib beshiga qotdi. Agar u ularni mehmon qilsa, qavmning ularga ziyonkashlik qilishidan qo'rqdi. Agar u ularni mehmon qilmasa, yana qavmning ularga chaqilib qo'yishidan qo'rqdi. Lut ularning bu halqaliq paytda nimish bilan kelganligini bilmaydi. Ular aytdi: "Sen qo'rqmagin va qayg'urmagin. Biz cho'qim seni va ayolingdan bo'lak kishilaringni cho'qim qutuldiramiz. Faqat u qilib halok bo'luvchilardan bo'ladi. Bu shaharning aholisi Allohning itoatidan chiqqanligi uchun ularga biz cho'qim osmondan azob tushiramiz." Ahvol bo'ldi. Jibril ularning shaharlarini va tavranmas zamindan yulib osmonning qahri kelib chiqib, ondan ularning ustiga dum ko'mtirib tashladi. Allah ularning ustiga ustlab sopol toshlarni yog'dirdi. O sopol toshlarga Parvardigorning dargohida belgi silingan edi. O shaharlar Makka zolimlaridan ancha yiroq emas. Allah ularning yashagan o'rnini paskina va sesiq suv ko'liga aylantirdi va ularni ibrat aldiganlar uchun qiyomat kunigacha ibrat qildi. Ular qiyomat kuni eng ashaddiy azobga duchor bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: "Tushundigan qavm uchun ibrat qilib, uningdan, ya'ni shahar xarobisining izlaridan ro'shan, ya'ni oshkora nishonni haqiqatan qoldirdik." Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey ahli Makka, sizlar ularning yerlaridan adigan oqshomda o'tib tursizlar. Sizlar tushunmamsizlar?" Saffat surasi 137-138-oyat to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim. Madian aholisiga ularning qarindoshi Shuaybni payg'ambar qilib avatdiq. Shuayb: "Ey qavmim, bir Allohga ibodat qilinglar, oxirat kunidan qo'rqinglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilib fitna fasod termanglar" dedi. Ular Shuaybni inkor qildi. Shuning bilan ularga qattiq zilzila yuzlandi. Da ular uylarida o'ltirgan peti qaytib kelishdi. Sura Ankabut 36-37-oyat to'g'risida. Shuayb alayhissalom va uning qavmining bayoni to'g'risida. Allah bu oyatda bandisi va payg'ambari Shuayb alayhissalomning ahvolidan xabar qildi. Shuayb o'z qavmi bo'lgan Madian aholisini ogohlantirdi. Ularni hech sheriki bo'lmagan yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga, qiyomat kuni Alloh taoloning azob uqubatiga va g'azabiga duchor bo'lib qolishdan qo'rqishga buyurib mundaq dedi: "Ey qavmim, bir Alloh
Alloh'a ibodat qilinglar, oxirat kunidan qo'rqinglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilib fitna fasod termanglar. Shuayb ularni yer yuzida buzg'unchilik qilishga harakat qilib fitna fasod terishdan, zamin ahliga zulm qilishdan to'sdi. Chunki ular o'lchamni, tarozini kam tutadi. Kishilarning yo'lini to'sib bulonchilik qiladi. Ular Alloh taologa kufrlik qilganligi va payg'ambarini inkor qilganligi uchun Allah ularni qattiq ovoz bilan halok qildi. Bir ovoz bilan tang ularning yurtlarini nihoyat kuchli bir zilzila qoplab ketdi. Qattiq ovoz bilan ularning yuraklari, eg'izlari qoplashib qoldi. Bu dahshatli kunning azobi ularning jonlarini tanlaridan juda qildi. U haqiqatan buyuk bir kunning azobi edi. Ularning qissasi A'rof, Hud va Shuara suralarida keng doirada so'zlandi. Alloh taolo mundaq deydi: ular uylarida o'ltirgan peti qetib qilishdi. Qatada ular o'lib shu peti qetib qilishdi dedi. Boshqalar ularning ba'zilarining ustiga yiqilgan peti qetib qilishdi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Adni va Samudni halok qildik. Ey ahli Makka, sizlarga haqiqatan ularning Hijozdagi, Yamandagi turli joylaridan ularning halok bo'lganligi ma'lum bo'ldi. Shayton ularga kufrdan va gunohlardan iborat amallarini chiroyli ko'rsatdi. Ular to'g'ri yo'ldan to'sdi. Ularni to'g'ri yo'ldan to'sdi. Ular aql egalari edi, lekin ular takabburlik yuzidan aqlni joyiga ishlatmadi. Dunyo debnisi nurg'un ya'ni Qarunni, Firavunni va uning zulmda yordamchi bo'lgan vazir Hamanni halok qildik. Shubhisizki Musa ularga ro'shan mo'jizalarni olib keldi. Ular zaminda cho'ngchilik qildi. Ya'ni Allohga ibodat qilishdan, payg'ambarga itoat qilishdan bo'yintovlik qildi. Ular azobimizdan qochib ketolmadi. Bu gunohkorlarning har birini gunohi tufaylidan jazoladik. Ularning ba'zisiga tosh yog'dirdik. Ularning ba'zisini qattiq tovush halok qildi. Ularning ba'zisini mol-mulk bilan qo'shib yerga o'tkazdik. Ularning ba'zisini suvda g'arq qildik. Alloh ularga zulm qilmadi, lekin ular o'zlari zulm qildi. Sur Ankabut 38-39-40 oyat to'g'risida. Payg'ambarlarni inkor qilgan qavmlarni halok qilishning bayoni to'g'risida. Alloh bu oyatlarda ana shu payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlarni har turli azob bilan qanday yo'qotganligi haqida xabar berdi. Alloh ulardan intiqom oldi. Hud alayhissalomning qavmi Ad, Yaman yurtlarining Hazvarmavt degan joyiga tava, Aqob degan shaharlarda o'ltiraqlashgan edi. Salih alayhissalomning qavmi Samud Makka vodilariga yaqin bo'lgan Hijr degan yerda o'ltiraqlashgan edi. Arablar u ikki qavmning turli joylarini besh qo'ldek biladi va ularning yurtlaridan ko'p o'tadi. Qarun bo'lsa ko'p boylikning, nurg'un xazinalarning ochqishlarining egisi edi. Firavun bo'lsa Musaning zamonasida Misrning podshohi edi. Firavun va uning vaziri Haman Qibti qabilasidan bo'lib, ular Alloh taoloni va payg'ambari Musa alayhissalomni inkor qilgan edi. Bu gunohkorlarning har birini gunohi tufaylidan jazoladik. Ya'ni bularning har biriga munosib jazo berildi. Ularning ba'zisiga tosh yog'dirdik. Tosh yog'dirilganlar Ad qavmidir, chunki ular kim bizdan kuchli degan edi. Nihoyat shiddatli sovuq bo'ron chiqib, yer yuzining tashlarini uchirib kelib, ularning ustiga yog'dirdi. Bo'ron ularni yer yuzidan yulib ketdi. Ulardan bir odamni yulib ketsa, uni yerdan osmonga qarab ko'tarib, ondan beshini tuvan qilib tashlab, beshini ezib ketdi. Ularning tanlari go'yo qo'mirtilgan xorma ko'taklaridek boshsiz holatda qilishdi. Ularning ba'zisi qattiq tovush halok qildi. Ular Samud qavmidir. Ularga dalil paket ko'rsatildi. Ular Salih alayhissalomni yuzma-yuz turib talab qilgani bo'yicha toshdan tugi chiqarilib, ularga mo'jiza qilib ko'rsatildi. Ular mushundaq shonliq mo'jizani ko'rib turib iymon etmasdan, balki asiylikda, kufrlikda davom qilaverdi. Ular Alloh taolaning payg'ambari Salihga va uning iymon etganlarga tahdid soldi. Ularni yurtdan qovlab chiqaramiz, chalma-kesak qilamiz deb qo'rqitdi. Ondan qattiq bir tovush kelib, ularning ovozlarini va harakatlarini jimiqtirib etdi. Ularning ba'zisini mol-mulk bilan qo'shib yerga o'tkazdik. U qorin bo'lib chekidan oshdi. Boshqalarga zulm qildi, haq bilan qarshilashdi. Yuksak Parvardigoriga asiylik qildi. Zamonda takabburlik qilib g'adib mangdi. U o'zicha xushal bo'lib g'adib o'zini qaltis chaldi. O'zini hamma narsadan ustun deb e'tiqod qildi. Mangish turishida to'liq makavurlik qildi. Shuning bilan Alloh uni uyi bilan qo'shib yerga o'tkazdi. U qiyomat kunigacha shu holatda yerga cho'kib turdi.
Ularning ba'zisini suvda g'arq qildik. O Firavun, vazir Haman va u ikkisining barliq qo'shini bo'lib, ular etganlikda suv g'arq qilindi. Ulardan xabar berganidek biror kishi qutulib qolmadi. Ularni jazolashda Alloh ularga zulm qilmadi, lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Ya'ni Alloh faqat ularga ularning qilmishlariga qarta muvofiq jazo berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohni qo'yib butlarni ma'bud qilib olganlarning misoli uy yasagan o'mchikning misoliga o'xshaydi. Ya'ni o'mchikning uyi uni issiq sovuqdan qo'g'day olmagandek, ularning cho'qinayotgan butlarimi ularga hech qanday foyda ziyon yetkazolmaydi. Uylarning eng ojizi o'mchikning uyidir. Agar ular bu haqiqatni bilsa edi, butlarga cho'qinmaydi. Ular Allohni tashlab ibodat qilayotgan narsasini obdan biladi. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Biz insonlarga Qur'onda ularning zehniga yaqinlashtirish uchun bayon qilgan bu tamsillarni faqat olimlarla tushunalaydi. Sura Ankabut 41-43 to'g'risida. Mushriklarning ilohlarining o'mchikning to'riga o'xshatilganligi to'g'risida. Allah Taala bu misolni mushriklarga ularning Alloh Taolani qo'yib butlarni iloh qilib olganliklari, butlardan yordam va rizq va umid qilganliklari, ig'ir kunlarda ularga yepishib olganliklari uchun misol qilib ko'rsatdi. Butlari ularning kutganini berishda o'mchikning to'riga o'xshash, ojiz va zaifdir. Ularning ana shu ilohlari hech narsaga ega emasdir. Onunğa çoxunğan kişi faqat o'mchikning to'riga esilgan kishiga o'xshaydi. U haqiqatan onundan qilch manfaat ololmaydi. Agar mushriklar bu ahvolni bilsa edi, Alloh taolani qo'yib butlarni ma'bud qilib olmaydi. Alloh taologa chin dilidan ishongan musulmonning ahvoli buning dal aksicha bo'ladi. U Alloh taologa ishonib turib, shariatga ergashib, yaxshi amallarni qiladi. O chin va puxtligidan sunmaydigan mahkam tutquga eslab olgan bo'ladi. Ondan Alloh taolo o'zidan boshqaga ibodat qilgan va o'ziga shirik keltirgan mushrikni ogohlantirib bundoq deydi. Alloh ularning qandoq amallarni qilayotganligini, Alloh taologa nimalarni shirik qilayotganligini obdan biladi. Kelgusida ularga gunohlariga yarasha jazo beradi. Allah haqiqatan hikmat bilan ish qilg'uchidir, hamma narsani bilib turg'uchidir. Biz insonlarga Qur'onda ularning zehniga yaqinlashtirish uchun bayon qilgan bu tamsillarni faqat olimlarla tushunalaydi. Ya'ni bu tamsillarni faqat ilmda to'shqan va kamolatga yetgan olimlarla tushunalaydi va fikr yurgizalaydi. Ibn Abu Hatim Amr ibn Murrani mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taola'nın kitabidan men tushunilmaydigan biror oyatni uchratsam, o meni qayg'uga soladi. Chunki men haqiqatan Alloh Taola'ning biz insonlarga Qur'onda ularning zehniga yaqinlashtirish uchun bayon qilgan bu tamsillarni faqat olimlarla tushunalaydi deganligini angladim. Bismillahirrohmanirrohim. Allah osmonlarni va zaminni haq yaratdi. Haqiqatan buningda mu'minlar uchun Allohning birligini ko'rsatadigan dalil bor. Ey Muhammad, sana vahiy qilgan kitobni, ya'ni Qur'onni tilovat qilgin. Namozni ta'dil arkan bilan o'qigin. Namoz haqiqatan qabih ishlardan va gunohlardan to'sidi. Allohni yod etish hammadan, ya'ni uningdan boshqa hamma ibodatdan ulug'dir. Alloh qilayotgan hamma ishlarni bilib turdi. Sura Ankabut 44-45 to'g'risida. Allah bu oyatda o'zining buyuk qudratidan xabar qiladi. U osmonlarni va zaminni haq yaratdi. Ya'ni bekorg'ila o'yinchoq qilib yaratgani yo'q. Har odam o'zining amaliga yarasha mukofotlanish uchun yaratildi. Taha surasi 15-oyat. Allah yomonlik qilganlarni qilmishlariga qarab jazolaydi. Yaxshilik qilganlarga chiroyli mukofot beradi. Najm surasi 31-oyat. Haqiqatan buningda mu'minlar uchun Allohning birligini ko'rsatadigan dalil bor. Ya'ni buningda albatta Alloh taolaning mahluqotlarni o'zi tanha yaratganligini, ularni yolg'iz idora qilganligini, o'zining tanha iloh ekanligini ko'rsatadigan ro'shan dalil bor. Tabliq qilish, Qur'on o'qish va namozni ado qilishning buyurilganligi to'g'risida.
Allah payg'ambarini va mu'minlarni Qur'on o'qishga va uni insonlarga yetkazishga buyurdi. Namozni ta'dil arkan bilan o'qig'in. Namoz haqiqatan qabih ishlardan va gunohlardan to'sidi. Allohni yod etish hammadan, ya'ni uningdan boshqa hamma ibodatdan ulug'dir. Ya'ni namoz qabih ishlarni va gunohlarni tashlashdan iborat ikki narsani o'z ichiga oladi. Uni davomli o'qish shu yomon ishlarni tashlashga ilib bordi. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir odam payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, "Paloni haqiqatan kecha namoz o'qiydi, tong otsa o'g'irlik qildi" deganda payg'ambar alayhissalom namoz uni yaqinda sen da'vatgan ishdan cho'qim to'sidi dedi. Namoz o'qish Alloh taoloni yod etishdan iborat bo'lib, bir ulug' burchdir. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Allohni yod etish hammadan, ya'ni uningdan boshqa hamma ibodatdan ulug'dir. Ya'ni Alloh taoloni yod etish namozdanmi buyukdir. Allah qilayotgan ishlaringlarni bilib turadi. Ya'ni jimi ishinglarni va so'zlaringlarni bilib turadi. Abu Aliya Alloh taolaning namoz haqiqatan qabih ishlardan va gunohlardan to'sidi degan oyati haqida mundaq deydi. Namozda haqiqatan 3 xislat bor bo'lib, bu xislatlardan biri tepilmagan har qanday namoz emasdir. Bu xislatlar ixlos, qo'rqish va Alloh taoloni yod etishdan iboratdir. Ixlos insonni yaxshi ishga buyuradi. Alloh taoladan qo'rqadigan qilib, yomon ishdan to'sidi. Alloh taoloni yod etish Qur'on o'qishdan iboratdir. Qur'on insonni yaxshilikka buyuradi, yomon ishdan to'sidi. Ibn Avfi Ansari mundaq deydi: Sen namozga turgan chaqda yaxshilikning ichida turgan bo'lsan. Namoz haqiqatan seni qabih ishlardan va gunohlardan to'sdi. Sening namozda turib Alloh taoloni yod etishing hammadan ulug'dir. Bismillahirrohmanirrohim. Ahli kitob bilan faqat eng chiroyli ravishda munozaralashinglar. Ularning ichidagi zulm qilguvchilarga, ya'ni sizlarga qarshi urush qiluvchilar va fidya berishdan bosh tortquchilar bundan mustasno. Aytinglarki, bizga nozil qilingan kitobga va sizlarga nozil qilingan kitobga iymon etdik. Sizlarning ilohinglar va bizning ilohlarimiz birdir. Biz Allohga bo'ysunuvchilarmiz. Sura Ankabut 46-oyat to'g'risida. Ahli kitob bilan chiroyli ravishda munozaralashish to'g'risida. Bu oyatning ma'nosi ahli kitobdan kimki dinda o'ylanib beqishni iroda qilsa, uningga ta'sir qoldirish uchun uning bilan eng chiroyli ravishda munozara qilish talab qilindi deganlikdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Parvardigoringning yo'liga, ya'ni islom diniga hikmatli uslubda yaxshi va nasihat bilan da'vat qilgin. Ular ya'ni muxolifatchilik qiluvchilar bilan chiroyli ravishda munozaralashgin. Nahl surasi 125-oyatning bir qismi. Alloh taolo Musa bilan Harun alayhissalomlarni Fir'avnga payg'ambar qilib avatgan chaqda u ikkisiga mundaq dedi: Uningga yumshoq so'z qilinglar. U vaz nasihatni qabul qilishi yoki haddidan oshqanlikning oqibatidan qo'rqishi mumkin. Taha surasi 44-oyat. Ularning ichidagi zulm qilguvchilar buningdan mustasno. Ya'ni haqiqatdan burilib ketganlar, ro'shan yo'ldan ozg'unlikqa manganlar, haq bilan qarshilashganlar, yo'g'onchilik qilganlar buningdan mustasnodir. Bu chaqda chiroyli munozaralashishdan qamchiga yo'tkililadi. Ularni to'sish haqiqatga qaytarish uchun ularga qarshi urush ichiladi. G'olib va jalolatlik Alloh taolo mundaq deydi: Biz haqiqatan payg'ambarlarimizni ro'shan mo'jizalar bilan avatdik va ular bilan billa insonlar adolatni barpo qilsin deb kitobni, qonunni tushirdik. To'mirni yaratdik. To'mirdan urush qurollari yasaldiganligi uchun to'mir kuch-quvvatni o'z ichiga olgan. To'mirda insonlar uchun nurg'un manfaatlar bor. Allohni ko'rmay turib qurollarni ishlatib Allohga va payg'ambarlariga yordam berganlarni bilish, ma'lum qilish uchun to'mirni yaratdi. Allah haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Hadid surasi 25-oyat. Jabir mundaq deydi: Allah bizni Allohning kitobiga qarshilik qilganlarni qilich bilan chepishimizga amr qildi. Aytinglarki, bizga nozil qilingan kitobga va sizlarga nozil qilingan kitobga iymon etdik.
Ya'ni agar ahli kitob bizga rostliknimi, yolg'onliknimi bilmaydigan narsalarni xabar qilsa, biz buni inkor qilishga jur'at qila olmaymiz. Chunki u haq bo'lishi mumkin. Uni tasdiqmi qilmaymiz. Chunki u batil bo'lishi mumkin. Lekin biz uning osmondan nozil bo'lgan bo'lishi, o'zgartirilgan va burmalangan bo'lmasligi shart qilingan asosda umumiy ravishda iymon keltiramiz. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ahli kitob Tavrotni ibraniy tili bilan o'qib, uni islom ahliga arab tili bilan tafsir qiladi. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Ahli kitobni tasdiq qilmanglar, ularni inkormi qilmanglar. Aytinglarki, biz Alloh taologa, bizga nozil qilingan kitobga va sizlarga nozil qilingan kitobga iymon etdik. Sizlarning ilahinglar va bizning ilahlarimiz birdir. Biz Alloh taologa bo'ysunuvchilarmiz. İmam Buxoriy Ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom orqali sizlarga nozil qilingan kitobinglar eng yangi tursa, sizlar uni hech narsa aralashib qolmagan sof holatda o'qiydigan tursanglar. Qandaqmı ahli kitobdan masala so'raysizlar? Payg'ambar alayhissalom haqiqatan sizlarga ahli kitob to'g'riliq so'zlab bergan. Ular Alloh taolaning kitobini o'zgartdi, uningga o'zgartish kirgizdi. Ular kitobni o'z qo'llari bilan yozib, uni ozg'in pulga setish uchun bu Alloh taolaning dargohidan nozil qilingan kitob deyishdi. Bilinglarki, sizlarga kelgan ilm sizlarni ulardan masala so'rashdan to'smadimi? Allohning nomi bilan qasamki, ulardan birmi odamning sizlarga nozil qilingan kitobdan masala so'raganligini ko'rmadik. İmam Buxoriy Umayyid ibn Abdurrahmonning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Madinada Muaviyaning Quraysh qabilasidan bir qancha kishiga so'zlayotganligini angladim. Muaviya Ka'b ahbarni tilga olib mundaq da'vat etdi. Ka'b ahbar ahli kitobning ichida eng to'g'ri so'zlaydiganlardan bo'lsa-mu, biz uning rost yoki yolg'on so'zlaganligini tekshirishimiz kerak. Men, ya'ni Ibn Kasir mundaq deb qarayman. Til jihatda maqsadsiz holda uningdan yolg'on so'z sodir bo'ladi. Chunki u samoviy kitoblardan uni to'g'ri deb o'ylab so'zlaydi. U kitoblarda kirgizitilgan nurg'un yolg'onlar bor. Chunki ularning millati ichidan bu buyuk ummatga, ya'ni islom ummatiga o'xshash kitoblarini pishiq yodqa biladigan qarilar yo'q edi. İslam dinining dunyoga kelganiga ancha uzun bo'lmagan va islom ummatining ichida Qur'on va hadisni pishiq yodqa biladigan qarilar turuqliq nurg'un hadislar yolg'ondan to'qib chiqildi. Uni faqat g'olib va buyuk Alloh taolo biladi. Bu sohada Alloh ilm bergan har bir kishi o'zining iqtidor yetgan ravishda biladi. Madiha va go'zal maqtashlar Alloh taologa xosdir. Bismillahirrohmanirrohim.